güçlendirdik. Eğer Allah xalıgan bolsaydı, ulardan keyin kelgen ümmetler ularga roşan daliller kelgenden keyin özara uruşmas edi. Lekin ular ixtilop qilishdi. Ba'zisi iman etdi, ba'zisi kafir bo'ldi. Agar Allah xalıgan bolsaydı, ular özara uruşmas edi. Lekin Allah xalıgınını qiladi. Ey müminler, savdo setiq, dostluq ve Allah'ın iznisiz şafaat bolmaydigan kuni, yani qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llarga sarf qilinglar. Kufrani ne'mat qilguvchilar o'zlariga zulm qilguvchilardir. Bir Allah'tan başka hiç ilah yoktur. Allah hamisha tirikdir. Hammani idora qilib turguchidir. O mügdep qalmaydi. Uni uyqu basmaydi. Osmonlardagi va zimindagi hamma narsa Allah'ның mulkidir. Allah'ның ruxsatisiz kimmi Allah'ның aldida şafaat qila olsin? Allah ularning oldidagi, yani dunyoda qilgan, keynidagi, yani ular uchun oxiratda tayyorlagan ishlarning hammasini bilib turadi. Ular Allah'ның ma'lumotidan, Allah ularga bildirishni xohlagan narsalardan, yani payg'ambarlarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Allah'ның kursi, ma'lumoti osmonlarni va zaminni o'z ichiga oladi. Osmon zaminni saqlash uningga eg'ir kelmaydi. O yuqori martabalikdir. Hammadan ulug'dir. Dinda uningga kirishga zo'rlash yo'qdir. Hidoyat gumrohlikdan aniq ayrildi. Kimiki tağut, yani Allah'tan başka barcha ma'budni inkar qilib, Allah'a iman etadigan, o sunmas, mahkam tutqini tutqan bo'ladi. Allah bandalarning so'zlarini anglab turguchidir. İşlerini bilib turguchidir. Allah müminlarning egisidir. Ularni kufrning zulmatidan imanning yo'riqligiga chiqaradi. Kafirlarning egisi şeytandır. Ularni imanning yo'riqligidan gumrohlikning qorong'uligiga chiqaradi. Ana shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Parvardigori to'g'risida İbrahim bilan munozirlashgan, Allah'ның ata qilgan padişahlığı uni İbrahim bilan munozirlashishga elib kelgan odam, yani Nemrutni ko'rmadingmi? Ayni zamanda İbrahim Allah'ның barligiga dalil ko'rsatib, mening Parvardigorim o'likni tirildiraydi, tirikni o'ltiraydi dedi. O menmi o'likni tirildirayman, tirikni o'ltirayman dedi. Nemrut ölümge hüküm kılıngan iki adamni çağırtıp gelip birini öldürdü. Birini koyup verdi. İbrahim Nemrut'un bundak hamakatlikini görüp Allah hakikaten günni şerikten çıkıralaydı. Xudalık davası kılıdığan bolsan sen onu garipten çıkırıp bakın dedi. Bundak paket aldı da kafir ağız açalmay kaldı. Allah zalim kavimni hidayet kılmaydı. Ya ki sen tam ögüzleri yıkılıp veyran bolgan harabi şehir, yani Beytul Mukaddes'tin ötken kişini, yani Üzeyir'ini görmedin mi? O eceplenip Allah bu şehirnin
o'lgan aholisini qandoq tirildire dedi. Allah uni 100 yil o'lik holatida turg'izib, ondan kamoli qudratini ko'rsatish uchun tirildirdi. Allah farishta orqali uningdan bu holatda qanchalik turding deb so'radi. O bir kun yoki bir kunga yetmaydigan vaqt turdim dedi. Allah aytdi. Undaq emas. To'liq 100 yil turding. Yemek içmekinge qarg'in ki buzulmagan. Eshkinge qarg'in ki onun so'maklari chirib ketgan. Sana yuqorqidek odatdan tashqari ishlarni qilganligimiz seni biz kishilarga qudratimizning dalili qilish uchundir. Bu so'maklarga qarg'in ki uni qandoq qurashtiramiz? Ondan uningga go'sh qo'ndiramiz. Yuqorqi ishlar uningga aniq bo'lgan chaqda, ya'ni u ro'shan mo'jizlarni ko'rgan chaqda, u men Allohning hamma narsaga qodir ekanligini bildim dedi. O'z vaqtida İbrahim Parvardigorim o'liklarni qandoq tirildirganligini men ko'rsatgin dedi. Allah o'liklarni tirildirganligimga ishonmadingmi dedi. İbrahim ishondim. Lekin ko'nglim texmi qaror topsin uchun ko'rishni tilayman dedi. Allah aytdi. Qushdan to'tni olg'in. Ularni o'zingga to'plag'in. Ya'ni ularni parchalab, go'shtlari bilan paylarini aralashtirg'in. Ondan her bir taqqa ulardan bir bölükni qo'yg'in. Ondan ularni chaqirg'in. Sening oldinga ular chapsan keladi. Bilgin ki Allah g'olibdir. Hikmet bilan ish qilg'uchidir. Allah'ның yo'lida pul melini sarf qilganlarning sarf qilgan narsasi yerga terilib 7 boshaq chiqargan. Her boshqada 100 dan tutgan bir danğı o'xshaydi. Allah xoligan bandisiga hassilab savob beradi. Allah'ның merhameti cheklik emas, kengdir. Allah mal sarf qilg'uchining niyatini bilguchidir. Pul melini Allah yo'lida sarf qiladigan, orqasidan uningga minnat qilmaydigan va xayri saxovatiga erishganlarni ranjitmaydigan kishilar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga qiyomat kuni qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yaxshi so'z va kechirish keyin arziyat yetkazadigan sadiqidan afzaldir. Allah bandalarining sadiqasidan behojatdir. Halimidir. Ya'ni amriga xiloflik qilganlarni jazolashga oldirab ketmaydi. Ey mu'minlar, pul melini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan, Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilib o'xshash, bergan sadiqanglarni minnat qilish va aziyat yetkazish bilan bekor qilib atmanglar. Bundoq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan odam xuddi ustiga to'pchon qo'nib qolgan, qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan siliq toshga o'xshaydi. Ular qilgan amallari uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'lolmaydi. Allah kafir qavmni hidoyat qilmaydi. Mollarini Allohning roziligini tilash va nafslarini sadiqa ihsonga odatlantirish yuzidan sarf qiladiganlar egizlikka joylashgan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lsa, mevasi 2 has ko'p bo'ladigan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lmasa, shabnam bilanmi qanadigan, ya'ni qaysi holda bo'lsin, meva beradigan bir boqqa o'xshaydi. Demak, bunda xayri saxovatlik odam meli ko'p bo'lsa, ko'pga yarasha, oz bo'lsa, ozga yarasha beradi. Allah
qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Aranglarda kimmi yoqtursunki, uning xormuluq üzümlük, ostidan eriqla eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir buyg'i bo'lsin. Uning o'zi qerib qolgan, bolalari ushoq bo'lib, bu bog' o't ilib kelgan bir qora bo'ronda kuyib ketsin. Sizlarning o'yinishinglar uchun Allah sizlarga oyatlarini shundoq go'zal misol bilan bayon qiladi. Ya'ni pul milini riyo uchun sarf qilgan yoki boshqalarga ranjitish, minnat qilish bilan sarf qilgan odam savobini eng muhtoj turg'uliq yo'qitib qo'ygan bo'ladi. Ey mo'minlar, sizlar erishgan narsalarning va biz sizlarga zimindan chiqarib bergan narsalar, ya'ni ochliqlar, mevalarning yaxshilaridan sadiqa qilinglar. O'zinglarmi faqat ko'zinglarni yumib turib oladigan nacharlarni ilg'ab sadiqa qilmanglar. Bilinglarki, Allah bundaq sadiqanglardan bihojatdir. Hamdiga loyiqdir. Shayton sizlarni fiqirlikdan qo'rqitadi. Yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa zakat bermaslikka buyuruydi. Allah sizlarga o'z mag'firatini va fazilini va'da qiladi. Allah'ning merhameti kengdir. O hammani bilib turg'uchidir. Hikmetni, ya'ni yaxshi amalga yetaklaydigan foydali ilmni xohlagan bandasiga ato qiladi. Hikmet ato qilingan odamga ko'p yaxshilik ato qilingan bo'ladi. Faqat aqlli odamlarla buningdan pand nasihat oladi. Nimini xayri ihson qilmanglar, ya'ni Allah'ning yo'lida nimini va'da qilmanglar, Allah uni haqiqatan bilib turadi. Zolimlar, ya'ni zakatni ma'ni qilg'uvchilar yoki pul milini gunoh ishlarga sarf qilg'uvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi. Sadiqini oshkora bersanglar, bu yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsullarga bersanglar, texmi yaxshidir. Bu sizlarning ba'zi gunohlaringlarga kaforat bo'ladi. Allah sizlarning qilgan amallaringlardan xabardordir. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiyisini yetkazishdir. Lekin Allah xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, o o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchunla xayr ihson qilasizlar. Ya'ni xayr ihsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'zda tutmanglar. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kemaytilmaydi. O'zini Allah yo'liga atgan, tirikchilik qilish uchun yiroq joylarga boranmaydigan yo'qsullarga xayri ihson qilinishi kerak. Ahvolni uqmaganlar ularning narsa tilmaganliklariga qarab, ularni boy deb gumon qiladi. Ularning chiroyidan toniysan. Ular kishilarga chaplashib edib, tilamchilik qilmaydi. Melinglardan nimani xayri ihson qilmanglar, Allah haqiqatan uni bilguchidir. Mollarini kech-kunduz, ya'ni hamma vaqt yo'shirin va oshkora yo'sinda xayri ihson qiladiganlar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlardan jin chipilib qolgan sarang odamlardek qo'pidi. Bu shuning uchunki ular Allah harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq
jazoniga o'xshash jazoni nimishqa harom bo'ladi dedi. Allah savdo setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganligi shaxsga va jamiyatga ziyonliq bo'lganligi uchun harom qildi. Kimiki Parvardigori tarafidan vaz nasihat kelgandan keyin, ya'ni jazoni ma'ni qilingandan keyin uningdan yansa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Allah xolisa uni kechiradi. Xolisa jazolaydi. Qayta jazoni qilganlar ahli do'zax bo'lib, do'zaxda mangu qoladi. Allah jazonining barkitini o'chirib sadiqining barkitini ziyoda qiladi. Allah har bir noshukr, ya'ni jazonini halol sanug'uchi gunohkorni do'st tutmaydi. Iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, namoz o'qigan, zakot bergan kishilar Parvardigorning dargohida cho'ng savobga erishadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Ey iymon etgan kishilar, haqiqiy mu'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Kishilarning zimmasida qilib qolgan jazonini, ya'ni o'simni olmanglar. Agar undoq qilsanglar, bilinglarki, Allah va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi. Agar jazoni qilishdan tavba qilsanglar, qarz bergan sarmoyanglar o'zinglarga qaytadi. Boshqalarni ziyon tatqizmaysizlar. O'zinglarmi ziyon tatmaysizlar. Agar qarzdorning qo'li qisqa bo'lsa, uning holi yaxshilang'icha kutinglar. Agar xayrlik ish ekanligini bilsanglar, qiyinchilikda qolgan qarzdordan oladigan qarzini uningga sadiqa qilib berayotganinglar sizlar uchun texmi yaxshidir. Sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilsizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kemaytilib, yomon amali ko'paytilmaydi. Ey mu'minlar, muddat belgilab o'zaro qarz berishsanglar, uni hujjat qilib yezib qo'yinglar. Oranglardagi xat biladigan kishi uni kam ziyoda qilmay, odillik bilan yozsin. Xat biladigan kishi Allah uningga bildirgandek to'g'rilik bilan yezishni rad qilmasin. U yozsin. Zimmisida boshqalarning haqqi bo'lgan odam yozilgan kishiga aytib bersin. Qarzdor Parvardigori Allohdan qo'rqsin. Qarz olgan narsasidan hech nimani kemaytib etmasin. Agar qarz olg'uchi odam ahmaq, ya'ni xudbin, aqlsiz, isrofxo'r yoki ojiz, ya'ni kichik bola yoki bekmi qeri bo'lsa, yoki gap qilolmasligi, gachiligi, kekeshligi tufaylidan o'zi aytib beranmasa, uning ishlarini boshqurg'uchi odam odillik bilan aytib bersin. Sizlar er kishinglardan 2 kishini guvohlikka taklif qilinglar. Agar 2 er kishi yo'q bo'lsa, sizlar adolatiga, diyonatiga rozi bo'ladigan kishilardan bir er, 2 ayolni guvohlikka taklif qilinglar. Bu 2 ayolning birisi unutib qolsa, ikkinchisi esiga soladi. Guvohchilar guvohlikka chaqirilgan vaqtda guvoh bo'lishdan bosh tortmasin. Qarz mayli oz bo'lsin, mayli ko'p bo'lsin, uni qaytirish vaqti bilan qo'shib yezishdan erinmanglar. Allohning nazarida, ya'ni hukmida bu eng odillik va eng isbotliqdir. Ya'ni guvohlikning unutilmasligini eng isbotlag'uchidir.
gumonlanmasliqinglarga eng yaqindir. Lekin aranglarda qilishgan qo'lmu-qo'l sodida hujjat yozmasanglarmi hech gunoh bo'lmaydi. O'zaro soda qilishgan vaqtinglarda guvohchi taklif qilinglar. Putukchigimi, guvohchigimi ziyon yetkazilmasin. Agar ziyon yetkazsanglar, gunoh o'tkazgan bo'lasizlar. Allohning amriga va nahiysiga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Allah sizlarga o'g'itadi. Ya'ni sizlarga ikkili dunyoda foydali bo'lgan ilmni beradi. Allah hamma narsani bilguchidir. Agar sizlar safar ustida bo'lib, xat yoza oladigan odamni topolmasanglar, bu chaqda qarz hujjati yezib berishning o'rniga go'ri qo'ydigan narsani topshirsanglar bo'ladi. Aranglarda biringlarga ishinib omonat qo'ysa, u chaqda omonatni olg'uchi odam omonatni topshirsin. Ya'ni qarz berguchi qarz olg'uchiga ishinib, uningdan bir narsani go'ri olmasa, qarzdor qarzini deyishgan vaqtida qaytarsin. Qarzdor omonatga rioya qilishda Parvardigoridan qo'rqsin. Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimiki uni yo'shirdi ekan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Allah qilmishinglarni tamoman bilguchidir. Osmonlardagi, zimindagi shaylar igdorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin, Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkor qilinglar, mayli yo'shiringlar, uning uchun Allah sizlardan hisob oladi. Allah xohlagan kishiga mag'firat qiladi. Xohlagan kishiga azob beradi. Allah hamma narsaga qodirdir. Payg'ambar Parvardigori tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Mu'minlarmi iymon keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishtalariga, kitoblarga va payg'ambarlarga iymon keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisiga iymon etmay qolmaymiz deydi. Ular biz da'vatingni angladik va amringga itoat qildik. Parvardigorimiz, mag'firatingni tilaymiz. Oxiri yanadigan joyimiz sening dargohingdir deydi. Allah hech kimni toqati yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir. Yomonligining jazosimi o'zigidir. Ular Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolassak, ya'ni biz unutish yoki savanlik sababidan amringni to'liq o'rlayolmasak, bizni jazoga tortmag'in. Parvardigorimiz, bizdan ilgirikilarga yukliginingga o'xshash bizga og'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmag'in. Parvardigorimiz, kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmag'in. Bizni kechirgin. Bizga mag'firat qilgin. Bizga rahim qilgin. Sen bizning egimizsan. Kafir qavmga qarshi bizga yordam bergin deydi. Sura Al-Imron 200 oyat. Madinadan nozil bo'lgan. Nihoyatda shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah hamisha tirikdir. Mahluqotni idora qilib turg'uchidir. Ey Muhammad, o'zidan ilgiriki kitoblarni tasdiq qilg'uchi haq kitobni, ya'ni Qur'onni Allah sana nozil qildi. İlgiri
kishilarga yo'l ko'rsatguchi qilib Tavrat bilan Injilni nozil qilgan edi. Haq bilan botilni ayirg'uvchi kitobni, ya'ni barliq samoviy kitoblarni nozil qildi. Shubhisizki Allohning oyatlarini inkor qilganlar oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Allah g'olibdir. Yamanlarni jazolovchidir. Shubhisizki osmon va zimindagi hech narsa Allohga maxfiy emas. U sizlarni bachidonlarda, ya'ni onanglarning qursug'idagi chig'inglarda o'zi xohlagan shaklga kirgizadi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ey Muhammad, u Allah sana kitobni, ya'ni Qur'onni nozil qildi. Uningda mahkam, ya'ni ma'nisi ochiq oyatlar borki, ular kitobning, ya'ni butun Qur'onning asosidir. Yana boshqa mutashabih, ya'ni ma'nisi muayyan emas oyatlar bordir. Dillarda agirlik bor, ya'ni gumrohlikqa moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ro'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga ergashadi. Ya'ni mutashabih oyatlarni o'z nafsi xohishi bo'yicha tushundiradi. Bundaq oyatlarning haqiqiy ma'nisini faqat Alloh biladi. İlimde toşqanlar aytidi. Onunğa işendik. Hammasi Parvardigarimiz tarafidan nozil bo'lgan. Buni faqat aql egilarla tushunadi. Parvardigarimiz bizni hidoyat qilganingdan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib etmagin. Bizga dargohingdan rahmat beg'ishlagin. Shubhisizki sen bandalaringa atalarni bekmu beg'ishlag'uchisan. Parvardigarimiz shubhisizki kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni hisob elinadigan qiyomat kunida kishilarni to'plag'uchisan. Shubhisizki Allah va'dasiga xiloflik qilmaydi. Kafirlarning mollari, bolalari Allohning azobi oldida haqiqatan hech narsaga dal bo'lanmaydi. Ular, ya'ni kuffarlar do'zaxning yiqilg'usidir. Bu kuffarlarning holi Firavun tavallarining va ularning ilgirkilarning holiga o'xshaydi. Ular bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqardi. Gunohi tufaylidan Allah ularni jazoladi. Allah'ның cazası qattiqdir. Ey Muhammed, kafirlarga aytqin ki, sizlar dunyoda mag'lub qilinsizlar va oxiratda jahannamga to'planinsizlar. Jahannam nima degan yomon to'shak? Ey Yahudilar jamoasi, Badrda jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Biri Allah yolida urushayotgan guruhdir. Yani bir musulmonlarni sonini o'zdiridek ikki barobar ochiq ko'rgan kafirlar guruhidir. Yani Allah kafirlarga qo'rqinch selish bilan ularni urushdan qo'l yig'dirish uchun kafirlarga musulmonlarning sonini jiq ko'rsatdi. Allah xohlagan kishiga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egilari uchun ibrat bor. Ayollar, o'g'illar, oltin kumushdan to'plangan ko'p mollar, arg'umoqlar, chorvalar va ekinlardan iborat ko'ngil tortadigan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ular dunyo tirikchiligida
manfaatlanadigan baqası yo'q şeylerdir. Allah'ның dergahida bo'lsa, qaytadigan güzel joy, ya'ni cennet bardır. Şunun üçün başqaga emas, cennetki qiziqish kerak. Ey Muhammed, qavminga aytqin ki, sizlarga ulardanmı, ya'ni dunyoning zibu zinnatlari va ne'matlardanmı yaxshi bo'lgan narsalarni aytib beraymi? Taqvodorlar uchun Parvardigori huzurida ostidan o'stangni eqib turadigan jannatlar bo'lib, ular jannatlarda mangu qoladi. Jannatlarda pok juftilar bor. Taqvodorlar uchun yana Allohning rizosi bor. Allah bandalarini, ya'ni ularning hamma ishlarini ko'rib turguchidir. Ular, ya'ni taqvodorlar, Parvardigorimiz, biz shubhasiz iymon etdik. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin, bizni do'zax azobidan saqlagin deydi. Ular, ya'ni taqvodorlar sabr qilguvchilardir, rostchillardir, Allohga itoat qilguvchilardir, yaxshilik yo'llarga pul mollarini sarf qilguvchilardir va saharlarda istig'for etquchilardir. Allah adolatni barpo qilgan holda guvohlik berdiki, uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Farishtalarmi, ilm ahillarmi shundoq guvohlik berdi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U g'olibdir, hikmat bilan ish qilguchidir. Haqiqatan Allohning nazarida maqbul din islom dinidir. Kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat o'zlariga ilm kelgandan keyinla o'zaro hasad qilishib, ixtilof qilishdi. Ya'ni islomning haqligini, Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini ro'shan paketlar orqali bilib turib, ko'ralmaslikdan inkor qilishdi. Kimiki Allohning oyatlarini inkor qiladi ekan, Allah uni yaqinda jazolaydi. Allah tez hisob olguchidir. Ey Muhammad, agar ular sen bilan din borasida munozirlashsa, manga agashganlar bilan birlikda men o'zimni Allohga topshirdim. Ya'ni Allohning amirlariga bo'ysung'uchimiz degin. Kitob berilganlarga, ya'ni Yahudilar va Nasaralarga va ummilarga, ya'ni Arab mushriklarga musulmon bo'ldinglarmi degin. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular yuz o'risa, sana hech ziyni yo'q. Sening faqat tabliğ qilish mas'uliyating bor. Allah bandalarini, ya'ni hamma ahvolini ko'rib turguchidir. Allohning oyatlarini inkor qiladiganlar, payg'ambarlarni nahaq o'ltiradiganlar, kishilarning ichidagi adolatga buyuradiganlar, ya'ni Allohga da'vat qilguvchilarni o'ltiradiganlarga cho'qim qattiq azob bilan xush xabar bergin. Ani shularning dunyo va oxiratdagi amallari bekor bo'ldi. Ularga hech yordam qilguvchi yo'qdir. Kitobdan nasibi berilganlar, ya'ni Yahudilarning o'limalarini ko'rmadingmi? Ular o'z orasida datalash qilishgan ishlar to'g'risida Allohning kitobi bo'yicha hukm chiqarishga chaqirilsa, ularning bir turkumi buningdan, ya'ni Allohning hukmini qabul qilishdan yuz o'riydi. Ular haqdan yuz o'rgichilardir. Ya'ni haqdan yuz o'rish ularning tabiatiga singib ketgan. Bu ularning do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni
mo'zayga cho'qingan 40 kunlik vaqtli ko'ydirdi deganliklari va dinni jihatda o'ydirib chiqargan narsalarining o'zlarini oldiganligi uchundir. Kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'playmiz. Har bir kishining qilgan ishining jazosi va mukofoti to'liq beriladigan, ularga azobni ziyoda qilib etish yoki savobni kamaytirib etish bilan zulm qilinmaydigan shu chaqda ularning holi qandoq bo'ladi? Aytqinki, padişahlıqning egisi bo'lgan ey Allah, xohlagan odamga padişahlıqni berasan, xohlagan odamdan padişahlıqni tortib olasan, xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilikning xazinasi yolg'iz sening qo'lingdadir. Sen haqiqatan hammaga qodirsan. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechiga kirgizsan. Shuning bilan kech kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turadi. Jonliqni, ya'ni tirik bo'lgan insonni, hayvonni jonsizdan, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanidan chiqarsan. Jonsizni, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanini jonliqdan, ya'ni jonliq bo'lgan insondan, hayvondan chiqarsan. O'zing xohlagan kishiga hisobsiz rizq berasan. Müminler müminlerini qo'yib, kafirlarni do'st tutmasin. Kimiki shunda qiladigan, u Allohning do'stligiga erishamaydi. Ulardan qo'rqib do'stlik izhor qilishinglar buningdan mustasno. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Oxir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Aniqki dilinglardagini mayli yoshiringlar, mayli oshkorlanglar, Allah onu bilib turdi. Allah osmonlardagi va zimindagi narsalarni mo bilib turdi. Allah her narsaga qodirdir. U kunda, ya'ni qiyomat kunida her odamning qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ular yomon ishlarini ko'rmaslikni o'z bilan yomon ishlarining orasida mashriq bilan mag'ribning orasidek uzun musofa bo'lishini orzu qiladi. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Allah bandalarga mehribondir. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergishinglar ki Allah sizlarni do'st tutadi. O'tganki gunohinglarni mag'firat qiladi. Allah nihoyatda mag'firat qilg'uchidir. Nihoyatda mehribondir. Aytqinki, Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Agar ular itoat qilishdan yuz o'risa, Allah kafirlarni, ya'ni Allah'ның ayetlerini inkar qilganlarni do'st tutmaydi. Allah hakikaten Ademni, Nuhni, İbrahim evladını, İmran evladını peygamberlikki tanlab, ularni özlerinin zamanidagi jahon ahlidan ortiq qildi. U evlatlar bir-biri bilan qondoshdir. Allah bendilerinin sözlerini anlap durgucudur. Bendilerinin niyetlerini bilip durgucudur. Öz vaxtida İmran'ın ayalı eğitti. Perverdigarım, men qorsuqumdaki perzentimni dünya işlerden azat kılıngan halda çoqum senin hizmetinge atıdım. Bu nezremni qabul qilgin. Sen hakikaten duayımni anlap turguçsan, niyetimni bilip turguçsan.
u qiz tuqqan vaqtida, "Ey Parvardigorim, qiz tug'dim" dedi. Uning nima tuqqanligini Alloh obdan biladi. U talab qilgan o'g'il ata qilingan qizga o'xshash emas, balki bu qiz ortiqdir. İmranning ayoli aytdiki, "Men uni Maryam atadim. Men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun sana seg'inib, qo'g'landi shaytondan panoh tilayman." Uni Parvardigori chiroyliqcha qabul qildi. Uni obdan o'stirdi. Uningga Zakariyani kepil qildi. Ya'ni uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi. Zakariya har qitim uning ibodatgohiga uni ko'gili kirsa, uning yonida biror yemaklik uchirtatdi. U, "Ey Maryam, bu sana qayerdan keldi?" deydi. Maryam, "U Alloh tarafidan keldi" deydi. Alloh haqiqatan xohlagan odamga jafo mushaqqatsizla hisobsiz rizq berdi. Shu vaqtda, ya'ni Maryamning karomatini ko'rgan chaqda, Zakariya Parvardigoriga duo qilib, "Ey Parvardigorim, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin. Haqiqatan duoni eshitguchisan" dedi. U ibodatgohida namoz o'qiyotganda farishtalar uningga, "Sana Allohning kalimasi, ya'ni Isoni tasdiq qilguvchi, Sayyid, parhezkor va yaxshilardan bo'lgan Yahyo ismli bir payg'ambar bilan xush xabar berdi" deb nido qildi. U, "Parvardigorim, men qerib qolgan tursam, ayolim tug'utdan qolgan tursa, qandoqmi mening o'g'lim bo'lsin" dedi. Farishtalar, "Alloh shuningdek xolig'ini qiladi. Ya'ni qudrati ilohiya hech narsadan ojiz emas" dedi. U, "Parvardigorim, menga ayolimning homildor bo'lganligiga bir nishona ato qilgin" dedi. Alloh, "Sana bo'ladigan nishoni shuki, 3 kungacha kishilarga so'z qilolmaysan. Ya'ni zikr tasbih etishdan boshqa so'zga tiling kelmaydi. Faqat ishoratli qilasan. Nimatimga shukr qilish yuzsidan Parvardigoringni ko'p yod et. Kechda atiganda tasbih et" dedi. Farishtalar aytdi, "Ey Maryam, Alloh haqiqatan seni bütün ayollar ichidan tanladi. Seni pok qildi. Seni bütün jahon ayollaridan ortiq qildi. Ey Maryam, Parvardigoringga itoat qil, sajda qil va ruku qilguvchilar bilan birga ruku qil. Ey Muhammad, bu sana vahiy qilayotganimiz g'ayib xabarlardandir." Maryamni ularning qaysi tarbiyasiga elish masalasida chek tashlash yuzidan qalamlarini suvga tashlagan chaqda sen ularning yenida yo'q eding. Maryamning kimning tarbiyasida bo'lishini o'zaro janjal qilishganlarida sen ularning yenida yo'q eding. O'z vaqtida farishtalar aytdi, "Ey Maryam, Alloh sana otining vositasiz Allohning bir kalimasidan to'ralgan bir buvoq bilan xush xabar berdi-ki, uning ismi Masih Maryam o'g'li Isodir. U dunyo va oxiratda obro'yliq va Allohga yaqinlardan bo'ladi. U bo'shikdimi, ya'ni buvoqliq chig'idimi, o'ttir yosh bo'lgandimi, kishilarga payg'ambarlarning so'zini so'zlaydi.
va taqvodorlikda komil yaxshi odamlardan bo'ladi. Maryam, Parvardigorim, menga insonning qo'li tegmagan tursa, ya'ni erlik bo'lmasam qandoq bolam bo'ladi dedi. Farishta Allah xoliqini shundoq yaratdi. Ya'ni ota-ona orqaliqmi va uningsizmi yaratdi. Biror ishning bo'lishini iroda qilsa, vujudga kel deydi-da. Vujudga keladi dedi. Allah uningga xatni, hikmatni, ya'ni söz harakatda to'g'ri bo'lishni, Tavratni, İncilni o'rgatdi. Uni Bani İsroilga payg'ambar qilib avatdi. U deydi: "Shubhisizki, sizlarga men Rabbinglar tarafidan bo'lgan payg'ambarlikimning rostligini ko'rsatadigan bir mo'jiza ilib keldim. Men sizlarga loydin qushning shaklidek bir narsa yasayman. Ondan uningga puvlayman-da, Allah'ның izni bilen u qush bo'ladi. Tug'mi ko'rni, beres kesilini saqaytıman. Allah'ның izni bilen o'liklarni tirildirman. Sizlar yeydigan va uyinglarda saqlaydigan yemekliklardan xabar berman. Ya'ni sizlarning yo'shirun ahvolinglarni aytib beralayman. Shubhisizki, agar sizlar Allah'ның mo'jizalariga ishonguchi bo'lsanglar, buningda, ya'ni men keltirgan mo'jizalarda sizlar uchun albatta mening rostligimni ko'rsatadigan ro'shan alomat bor. Men ilgari kelgan Tavratni tasdiq qilgan holda keldim. Sizlarga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan dalil elib keldim. Allohdan qo'rqinglar va mening amrimga itoat qilinglar. Allah haqiqatan mening Parvardigorimdir. Sizlarningmi Parvardigoringlardir. Uningga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir. İsa ularni, ya'ni Yahudilardan kufrda ching turib, uni o'ltirish niyatiga kelganligini sezgan chaqda Allah uchun Allohga da'vat qilish yo'lida men kimlar yordam berdi dedi. Havarilar, ya'ni uning tavalaridan haqiqiy mu'minlar aytdi: Allah uchun sana biz yordam beramiz. Allah'a iman ettik. Guvoh bo'lgun ki biz payg'ambarliginga bo'ysunguchilarmiz. Parvardigorimiz, sen nozil qilgan kitobga ishondik. Payg'ambarga ergashdik. Bizni hidoyatingga shohid bo'lganlar qatorida qilgin. Ular mikr ishlatdi, ya'ni İsa aleyhisselamni öldürmekçi bo'ldi. Allah ularning mikrini berbat qildi. İsa aleyhisselamni qutqizib osmonga elib chiqib ketdi. Allah mikr qilg'uvchilarning jazosini obdan berguchidir. O'z vaqtida Allah aytdi: "Ey İsa, men seni ajling yetganda qabzi ruh qilaman. Seni dergahimga kötürmen. Yani osmonga ilib chiqaman. Seni kafirlardan pak qilman. Yani seni öldürmekçi bo'lgan yamanlarning sharridan saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomatgacha kafirlardan ustun qilaman. Ondan mening dergahimga qaytsizlar. Sizlar ixtilof qilishgan ish, yani İsa'nın işi üstüde aranglarda men hüküm çıkarman. Kapırlarga bolsa dünya ve ahirette qattiq azap qilman. Ulardan Allah'ın azabını tosuduğan hiç medetkar bo'lmaydi. İman etkan ve
yaxshi amal qilganlarga kelsak, Allah ularning qilgan yaxshi amallarining ajrini to'liq berdi. Allah zolimlarni do'st tutmaydi. Zolimlarni do'st tutmaydigan zot qandoqmi bandalarga zulm qilsin? Ey Muhammad, bu bo'lsa sana biz o'qib berayotgan oyatlardir va hikmatlik Qur'ondir. Shubhisizki Allah'ның nazarida İsa'nın misali u adsiz yaratılganlıqdan Adem'nin yani Adem aleyhisselam'ның misaliga o'xshaydi. Ademni Allah ata-onasiz tuproqdan yaratdi. Ondan uningga vujudga kel dedi-de, u vujudga keldi. İsa'nın işi Adem'nin işidan ajablanarlik emas. İsa haqqidagi bu söz Allah tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Sen shak qilg'uchilardan bo'lmag'in. Sen İsa to'g'riliq, haqiqiy ma'lumotga ega bo'lganingdan keyin kimlarki sen bilan munozirlashsa, sen ularga kelinglar. O'g'illarimizni va o'g'illaringlarni, ayollarimizni va ayollaringlarni, o'zlarimizni va o'zlaringlarni yig'ib Allah'ның la'nati yolg'onchilarga bo'lsin deb Allah'ga yol urib duo qilayli degin. Shubhisizki bu albatta rost qissasidir. Bir Allah'tan boshqa hech iloh yo'qdir. Allah haqiqatan g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Agar ular imondan yuz o'risa, ular buzg'unchilardir. Shubhisizki Allah buzg'unchilarni bilib turadi. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat Allah'a ibadet qilish, Allah'a hech narsani sherik keltirmaslik, Allah'ni qo'yib bir-birimizni Xudo qilolmaslikdek, hammamizga o'rtaq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilayli degin. Agar ular yuz o'risa, ya'ni buni qabul qilmasa, ey Yahudilar va Nasaralar jamoasi, bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar nima uchun İbrahim to'g'risida munozirlashsizlar? İbrahimni o'zinglarning dinida deb gumon qilasizlar. Holbuki Tavrat bilan Injil İbrahimdan keyin nozil bo'ldi. Sözünlərinin asassız ekanligini tushunmamsizlar? Ey Yahudilar va Nasaralar jamoasi, sizlar shundoq kishilarsizlarki, biladigan narsanglar İsa ustida munozirlashdinglar. Endi sizlar bilmaydigan narsanglar İbrahim va uning dini ustida nimishqa munozirlashsizlar? İbrahimning ishidagi haqiqatni Allah biladi. Sizlar bilmaysizlar denglar. İbrahim Yahudimu emas, Nasaramu emas, va lekin to'g'ri dinga e'tiqod qilg'uvchi, Allah'ga bo'ysung'uchi edi. Mushriklardan emas edi. İbrahimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki İbrahimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan mu'minlardir. Allah mu'minlarning madadkoridir. Ahli kitobdan bir turkum kishilar sizlarni ozdirishni umid qiladi. Ular faqat o'zlarini ozdiradi.
buning vaboli ularga hassilab azob qilinish bilan o'zlariga qaytadi. Lekin ular buni tuymaydi. Ey ahli kitob, Allohning oyatlarini, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan Qur'onning haqligini bilib turib, nimishqa inkor qilasizlar? Ey ahli kitob, nima uchun haqni botilga aralashtirsizlar va bilib turib haqni, ya'ni Muhammad alayhissalomning kitobinglardagi sifatini yo'shirsizlar? Ahli kitobdan bir turkumi müminlarga nozil qilingan vahiyga atdiganda iymon aytinglar. Kashqurunlikni yenib olinglar. Shunda qilsanglar, ular iymondan qaytishi mumkin. Faqat sizlarning dininglarga agashganlarga ishoninglar dedi. Ey Muhammad, aytqinki, to'g'ri yo'l Allohning yo'lidir. Yahudilar bir-biriga aytadi. Birarsiga sizlarga berilganga o'xshash vahiy berilishdan yoki ularning, ya'ni musulmonlarning qiyomat kuni Parvardigoringlarning dargohida sizlar bilan munozirlashishdan, ya'ni munozirlashib sizlarni yengib qo'yishidan qo'rqib, faqat dininglarga agashgan odamga ishoninglar. Dininglarda bo'lmagan hech odamning payg'ambarligini e'tirof qilmanglar. Agar sizlar Muhammadning payg'ambarligini iqror qilib, uning diniga kirmasanglar, bu qiyomat kuni sizlarga qarshi pokit bo'ladi. Ey Muhammad, aytqinki, fazl karam, ya'ni payg'ambarlik Allohning ilkidir. Allah uni xohlagan kishiga berdi. Allohning fazli kengdir. Allah hammani bilguchidir. Allah rahmatini o'zi xohlagan kishiga xos qiladi. Allah ulug' fazl egasidir. Ahli kitobdan ba'zi kishilar borki, uningda ko'p mol omonat qo'ysangmi, sana uni qaytirib beradi. Ulardan yana ba'zi kishilarmi borki, uningda 1 dinar omonat qo'ysangmi, uning beshida turmag'icha, ya'ni qayta suylimigicha uni sana qaytirib bermaydi. Bu shuning uchunki, ular ummilarning meliga xiyonat qilsak, bizga gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga harom emas dedi. Ular bilib turib Allah nomidan yolg'onni to'qiydi. Undaq emas. Ya'ni ular boshqa dindikilarga zulm qilsa gunoh bo'ladi. Ahdiga vafo qilgan va gunohdan saqlanganlar Allah do'st tutgan kishilardir. Chunki Allah taqvodorlarni haqiqatan do'st tutadi. Allohga bergan ahdini va qasamlarini ozg'ini badalga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erishamaydi. Qiyomat kuni Allah ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'zi bilan qaramaydi. Ularni gunohlardan poklamaydi. Ular qattiq azobga qoladi. Ulardan, ya'ni Yahudilardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini agir-bugir qilib o'qiydi va uni Alloh tarafidan nozil bo'lgan deydi. Holbuki u Alloh tarafidan nozil bo'lgan emas. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Allah birər insonga kitobni, hikmatni, payg'ambarlikni bergandan keyin uning kishilarga Allohni qo'yib, "Menga banda bo'linglar" deyishi loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambardan mundaq gapning sodir bo'lishini tasavvur qilg'ilib bo'lmaydi. Va lekin
u kitobni o'rganganliginglar, o'qiganliginglar uchun Rabbani bo'linglar deydi. Shuningdek, uning farishtalarini, payg'ambarlarni Rabb qilib olishiga buyurishi loyiq bo'lmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambaringlar sizlarni kufrga buyurumdi. O'z vaqtida Allah payg'ambarlardan chin ahd elib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlardagi narsalarni, ya'ni kitob bilan hikmatni e'tirof qilguvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak dedi. Allah bu ahdini iqror, ya'ni e'tirof qildinglarmi? Shuning, ya'ni bu ish uchun mening ahdimni qabul qildinglarmi? dedi. Ular e'tirof qildik dedi. Allah o'zinglarning va tavallaringlarning e'tirof qilganligiga guvoh bo'linglar. Menmu sizlar bilan birga guvoh bo'lg'uchilardandurman dedi. Kimiki shuningdan keyin yuz o'risa, ya'ni ahdini buzsa, ular Allohning itoatidan chiquvchilardir. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasoralar Allohning dinidan, ya'ni islom dinidan boshqa dinni tilamdi. Halbuki osmonlardagilar va zamindagilar ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda Allohga bo'ysungan tursa, ular qiyomat kuni Alloh tarafiga qaytariladi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, biz Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilinganga, ya'ni Qur'onga, Ibrohimga, Ismoilga, Isoqqa, Yaqubqa va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musoga berilganga, ya'ni Tavratga, Isoga berilganga, ya'ni Injilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilganga, ya'ni kitoblarga iymon etdik. Ularning hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. Kimiki islom dinidan g'ayri dinni tilaydi ekan, hargiz u, ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchidir. İman etqandın, payg'ambarning haq ekanligiga shohid bo'lgandan va o'zlariga ro'shan dalillar kelgandan keyin kafir bo'lgan qavmni Allah qandoqmi hidoyat qilsin? Allah zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Allahning farishtlarning va insonlarning hammasining la'natiga uchrash ularga berilgan jazodir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ulardan azob yenitilmaydi, kechiktirilmaydi. Faqat tavba qilganlar va buzuq amallarni tuzatganlar buningdan mustasno. Allah mundaqlarga mag'firat qilguchidir va mehribondir. Shubhisizki, iymon etgandan keyin kafir bo'lganlar, ondan kufrni texmi oshirganlarning tavbasi hargizmi qabul qilinmaydi. Ani shular gumrohlardir. Shubhisizki, kafir bo'lib tavba qilmasdan kufr bilan o'lganlarning hech biridan yer yuziga bir keladigan oltin fidya bersimi qabul qilinmaydi. Ani shular qattiq azobga qoladi. Ularni Allah'ның azabıdan qutuldirdigan hech bir madadkor bo'lmaydi. Avlod ovozliq asarlari. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ana shu payg'ambarlarning ba'zisini ba'zisidan ustun qildik. Allah ularning ba'zisi, ya'ni Musa alayhissalom bilan so'zlashdi va ba'zisining, ya'ni Muhammad alayhissalomning darajasini yuqori ko'tardi. Maryam o'g'li İsa'ga o'liklarni tirildirish, gachilarni, baras kesilini saqaytishga o'xshash ro'shan mo'jizalarni ato qildik. Uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril alayhissalom bilan kuchlantirdik. Agar Alloh xohlagan bo'lsaydi, ulardan keyin kelgan ummatlar ularga ro'shan dalillar kelgandan keyin o'zaro urushmas edi. Lekin ular ixtilof qilishdi. Ba'zisi iymon etdi, ba'zisi kafir bo'ldi. Agar Alloh xohlagan bo'lsaydi, ular o'zaro urushmas edi. Lekin Alloh xohlaganini qiladi. Ey mu'minlar, savdo setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kuni, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llarga sarf qilinglar. Kufrani ne'mat qilg'uchilar o'zlariga zulm qilg'uchilardir. Bir Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Allah hamisha tirikdir. Hammani idora qilib turg'uchidir. U mugdab qolmaydi. Uni uyqu bosmaydi. Osmonlardagi va zimindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Allohning ruxsatisiz kimmi Allohning oldida shafaat qila olsin? Allah ularning oldidagi, ya'ni dunyoda qilgan, keynidagi, ya'ni ular uchun oxiratda tayyorlagan ishlarning hammasini bilib turadi. Ular Allohning ma'lumotidan, Allah ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni payg'ambarlarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Allohning kursi, ma'lumoti osmonlarni va zaminni o'z ichiga oladi. Osmon zaminni saqlash uningga eg'ir kelmaydi. U yuqori martabalikdir. Hammadan ulug'dir. Dinda uningga kirishga zo'rlash yo'qdir. Hidoyat gumrohlikdan aniq ayrildi. Kimiki tağut, ya'ni Allohdan boshqa barcha ma'budni inkor qilib, Allohga iymon etadigan, u sunmas, mahkam tutqini tutgan bo'ladi. Allah bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. İşlerini bilib turg'uchidir. Allah müminlarning egisidir. Ularni kufrning zulmatidan imonning yo'riqligiga chiqardi. Kafirlarning egisi shaytondir. Ularni imonning yo'riqligidan, gumrohlikning qorong'uligiga chiqardi. Ana shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Parvardigori to'g'risida İbrahim bilan munozirlashgan, Allohning ato qilgan podshohligi uni İbrahim bilan munozirlashishga elib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'rmadingmi? Ayni zamonda İbrahim Allohning borligiga dalil ko'rsatib, mening Parvardigorim o'likni tirildiraydi, tirikni o'ltiraydi dedi. O, menmi o'likni tirildirayman, tirikni o'ltirayman dedi. Namrud o'limga hukm qilingan ikki odamni chaqirtib kelib, birini o'ltirdi, birini qo'yib berdi. İbrahim
Namrudning bundaq hamoqatligini ko'rib, Allah haqiqatan kunni sharqdan chiqara oladi. Xudolik da'vosi qiladigan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqin dedi. Bundaq pakit oldida kafir eg'iz ocholmay qoldi. Allah zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Yoki sen tam o'gizlari yiqilib vayron bo'lgan xarobi shahar, ya'ni Baytul Muqaddasdan o'tgan kishini, ya'ni Uzayrini ko'rmadingmi? U ajablanib, Allah bu shaharning o'lgan aholisini qandoq tirildira dedi. Allah uni 100 yil o'lik holatida turg'izib, ondan kamoli qudratini ko'rsatish uchun tirildirdi. Allah farishta orqali uningdan bu holatda qanchalik turding deb so'radi. O bir kun yoki bir kunga yetmaydigan vaqt turdim dedi. Allah aytdi: Undaq emas. To'liq 100 yil turding. Yemek içmekinge qarg'in ki buzulmagan. Eshkinge qarg'in ki onun so'maklari chirib ketgan. Sana yuqorqidek odatdan tashqari ishlarni qilganligimiz seni biz kishilarga qudratimizning dalili qilish uchundir. Bu so'maklarga qarg'in ki uni qandoq qurashtiramiz? Ondan uningga go'sht qo'ndiramiz. Yuqorqi ishlar uningga aniq bo'lgan chaqda, ya'ni u ro'shan mo'jizalarni ko'rgan chaqda, u men Allohning hamma narsaga qodir ekanligini bildim dedi. O'z vaqtida İbrahim, Parvardigorim, o'liklarni qandoq tirildirganligini men ko'rsatgin dedi. Allah o'liklarni tirildirganligimga ishonmadingmi dedi. İbrahim, ishondim. Lekin ko'nglim texmi qaror topsin uchun ko'rishni tilayman dedi. Allah aytdi: Qushdan to'tni olg'in. Ularni o'zingga to'plag'in. Ya'ni ularni parchalab, go'shtlari bilan paylarini aralashtirg'in. Ondan her bir taqqa ulardan bir bölükni qo'yg'in. Ondan ularni chaqirg'in. Sening oldinga ular chapsan keladi. Bilgin ki Allah g'olibdir. Hikmet bilan ish qilg'uchidir. Allah'ның yo'lida pul melini sarf qilganlarning sarf qilgan narsasi yerga terilib 7 boshaq chiqargan. Her boshqada 100 dan tutgan bir dang'i o'xshaydi. Allah xohlagan bandisiga hassilab savob beradi. Allah'ның merhameti cheklik emas, kengdir. Allah mal sarf qilguvchining niyatini bilguchidir. Pul melini Allah yo'lida sarf qiladigan, orqasidan uningga minnat qilmaydigan va xayri saxovatiga erishganlarni ranjitmaydigan kishilar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga qiyomat kuni qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yaxshi so'z va kechirish keyin arziyat yetkazadigan sadiqidan afzaldir. Allah bandalarining sadiqasidan behojatdir. Halimidir. Ya'ni amriga xiloflik qilganlarni jazolashga oldirab ketmaydi. Ey mu'minlar, pul melini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan, Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilayotganiga o'xshash bergan sadiqanglarni minnat qilish va aziyat yetkazish bilan bekor qilayotmanglar. Bundaq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan odam xuddi ustiga to'pchon qo'nib qolgan, qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan siliq toshga o'xshaydi. Ular qilgan amallari uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'lolmaydi. Allah kafir qavmni
hidoyat qilmaydi. Mollarini Allohning roziligini tilash va nafslarini sadiqi ihsonga odatlantirish yuzidan sarf qiladiganlar egizlikka joylashgan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lsa, mevasi 2 has ko'p bo'ladigan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lmasa, shabnam bilanmi qanadigan, ya'ni qaysi holda bo'lsin, meva beradigan bir boqqa o'xshaydi. Demak, bunda xayri saxovatlik odam meli ko'p bo'lsa, ko'pga yarasha, oz bo'lsa, ozga yarasha beradi. Allah qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Aranglarda kimmi yoqtirsinki, uning xormuluq, üzümlük, ostidan eriqlar eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir big'i bo'lsin. Uning o'zi qerib qolgan, bolalari ushoq bo'lib, bu bog' o't ilib kelgan bir qora bo'ronda kuyib ketsin. Sizlarning o'yinishinglar uchun Allah sizlarga oyatlarini shundoq go'zal misol bilan bayon qiladi. Ya'ni pul milini riyo uchun sarf qilgan yoki boshqalarga ranjitish, minnat qilish bilan sarf qilgan odam savobini eng muhtoj turg'uliq yo'qitib qo'ygan bo'ladi. Ey mu'minlar, sizlar erishgan narsalarning va biz sizlarga zimindan chiqarib bergan narsalar, ya'ni ochliqlar, mevalarning yaxshilaridan sadiqa qilinglar. O'zinglarmi faqat ko'zinglarni yumib turib, oladigan nacharlarni ilg'ab sadiqa qilmanglar. Bilinglarki, Allah bundaq sadiqanglardan bihojatdir. Hamdiga loyiqdir. Shayton sizlarni fiqirlikdan qo'rqitadi. Yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa zakat bermaslikka buyuruydi. Allah sizlarga o'z mag'firatini va fazilini va'da qiladi. Allohning marhamati kengdir. U hammani bilib turg'uchidir. Hikmatni, ya'ni yaxshi amalga yetaklaydigan foydali ilmni xohlagan bandasiga ato qiladi. Hikmat ato qilingan odamga ko'p yaxshilik ato qilingan bo'ladi. Faqat aqlli odamlarla buningdan pand nasihat oladi. Nimini xayri ihson qilmanglar, ya'ni Allohning yo'lida nimini va'da qilmanglar, Allah uni haqiqatan bilib turadi. Zolimlar, ya'ni zakatni ma'ni qilguvchilar yoki pul milini gunoh ishlarga sarf qilguvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi. Sadiqini oshkora bersanglar, bu yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsullarga bersanglar, texmi yaxshidir. Bu sizlarning ba'zi gunohlaringlarga kaforat bo'ladi. Allah sizlarning qilgan amallaringlardan xabardordir. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir. Lekin Allah xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchunla xayri ihson qilasizlar. Ya'ni xayri ihsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'zda tutmanglar. Melinglardan nimani xayri ihson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kemaytilmaydi. O'zini Allah yo'liga atgan, tirikchilik qilish uchun yiroq joylarga borolmaydigan yo'qsullarga xayri ihson qilinishi kerak. Ahvolni uqmaganlar, ularning narsa tilmaganliklariga qarab, ularni boy deb gumon qiladi. Ularning chiroyidan toniysan. Ular kishilarga chaplashib edib, tilamchilik qilmaydi.
melinglardan nimani xayri ehson qilmanglar. Allah haqiqatan uni bilguchidir. Mollarini kech kunduz, ya'ni hamma vaqt yo'shurun va oshkori yo'sinda xayri ehson qiladiganlar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlardan jin chipilib qolgan sarang odamlardek qo'pidi. Bu shuning uchunki ular Alloh harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq jazoniga o'xshash jazoni nimishqa harom bo'ladi dedi. Allah savdo setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganligi, shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganligi uchun harom qildi. Kimiki Parvardigori tarafidan vaz nasihat kelgandan keyin, ya'ni jazoni ma'ni qilingandan keyin uningdan yansa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshirildi. Ya'ni Allah xolisa uni kechiradi. Xolisa jazolaydi. Qayta jazoni qilganlar ahli do'zax bo'lib, do'zaxda mangu qoladi. Allah jazonining barkitini o'chirib etadi. Sadiqining barkitini ziyoda qiladi. Allah har bir noshukr, ya'ni jazonini halol sanug'uchi gunohkorni do'st tutmaydi. Iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, namoz o'qigan, zakot bergan kishilar Parvardigorining dargohida cho'ng savobga erishadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Ey iymon etgan kishilar, haqiqiy mu'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Kishilarning zimmasida qilib qolgan jazonini, ya'ni o'simni olmanglar. Agar unda qilsanglar, bilinglarki Alloh va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi. Agar jazoni qilishdan tavba qilsanglar, qarz bergan sarmoyanglar o'zingizga qaytadi. Boshqalarni ziyon tatqizmaysizlar. O'zingizmi ziyon tatmaysizlar. Agar qarzdorning qo'li qisqa bo'lsa, uning holi yaxshilang'icha kutinglar. Agar xayrlik ish ekanligini bilsanglar, qiyinchilikda qolgan qarzdordan oladigan qarzini uningga sadiqa qilib berayotganinglar sizlar uchun texmi yaxshidir. Sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kemaytilib, yomon amali ko'paytilmaydi. Ey mu'minlar, muddat belgilab o'zaro qarz berishsanglar, uni hujjat qilib yezib qo'yinglar. Oranglardagi xat biladigan kishi uni kam ziyoda qilmay, odillik bilan yozsin. Xat biladigan kishi Allah onunğa bildirgandek to'g'rilik bilan yezishni rad qilmasin. U yozsin. Zimmisida boshqalarning haqqi bo'lgan odam yozadigan kishiga aytib bersin. Qarzdor Parvardigori Allohdan qo'rqsin. Qarz olgan narsasidan hech nimani kemaytib etmasin. Agar qarz olg'uchi odam ahmaq, ya'ni xudbin, aqlsiz, isrofxo'r yoki ojiz, ya'ni kichik bola yoki bekmi qeri bo'lsa, yoki gap qila olmasligi, g'achiligi, kekeshligi tufaylidan o'zi aytib beranmasa, uning ishlarini boshqurg'uchi odam odillik bilan aytib bersin. Sizlar er kishinglardan 2 kishini guvohlikka taklif qilinglar. Agar 2 er kishi yo'q bo'lsa, sizlar
adolatiga, diyonatiga rozi bo'ladigan kishilardan bir ikki ayolni guvohlikqa taklif qilinglar. Bu ikki ayolning birisi unutib qolsa, ikkinchisi esiga soladi. Guvohchilar guvohlikqa chaqirilgan vaqtda guvoh bo'lishdan bosh tortmasin. Qarz mayli oz bo'lsin, mayli ko'p bo'lsin, uni qaytirish vaqti bilan qo'shib yezishdan erinmanglar. Allohning nazarida, ya'ni hukmida bu eng odillik va eng isbotliqdir. Ya'ni guvohlikning unutilmasligini eng isbotlag'uchidir. Gumonlanmasliqlarga eng yaqindir. Lekin oranglarda qilishgan qo'lmu-qo'l sodida hujjat yozmasanglarmi hech gunoh bo'lmaydi. O'zaro soda qilishgan vaqtinglarda guvohchi taklif qilinglar. Putukchigimi, guvohchigimi ziyon yetkazilmasin. Agar ziyon yetkazsanglar, gunoh o'tkazgan bo'lasizlar. Allohning amriga va nahiysiga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Allah sizlarga o'g'itadi. Ya'ni sizlarga ikkili dunyoda foydali bo'lgan ilmni beradi. Allah hamma narsani bilguchidir. Agar sizlar safar ustida bo'lib, xat yoza oladigan odamni topolmasanglar, bu chaqda qarz hujjati yezib berishning o'rniga go'ri qo'ydigan narsani topshirsanglar bo'ladi. Aranglarda biringlarga ishinib omonat qo'ysa, u chaqda omonatni olg'uchi odam omonatni topshirsin. Ya'ni qarz berguchi qarz olg'uchiga ishinib, uningdan bir narsani go'ri olmasa, qarzdor qarzini deyishgan vaqtida qaytarsin. Qarzdor omonatga rioya qilishda Parvardigoridan qo'rqsin. Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimiki uni yo'shirdikan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Allah qilmishinglarni tamoman bilguchidir. Osmonlardagi, zimindagi shaylar igdorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin, Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkor qilinglar, mayli yo'shiringlar, uning uchun Allah sizlardan hisob oladi. Allah xohlagan kishiga mag'firat qiladi. Xohlagan kishiga azob beradi. Allah hamma narsaga qodirdir. Payg'ambar Parvardigori tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Mu'minlarmi iymon keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishtalariga, kitoblarga va payg'ambarlarga iymon keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisiga iymon etmay qolmaymiz deydi. Ular biz da'vatingni angladik va amringga itoat qildik. Parvardigorimiz, mag'firatingni tilaymiz. Oxiri yonadigan joyimiz sening dargohingdir deydi. Allah hech kimni toqati yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir. Yomonligining jazosi mu o'zigidir. Ular Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolassak, ya'ni biz unutish yoki savanlik sababidan amringni to'liq o'rlayolmasak, bizni jazoga tortmag'in. Parvardigorimiz, bizdan ilgirikilarga yukliginingga o'xshash bizga og'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmag'in. Parvardigorimiz, kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmag'in. Bizni kechirgin. Bizga mag'firat qilgin. Bizga rahim qilgin. Sen bizning egimizsan. Kafir qavmga qarshi bizga yordam bergin deydi. Sura Al-Imron 200 oyat. Madinadan nozil bo'lgan.
nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif lam mim. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah hamisha tirikdir. Mahluqotni idora qilib turg'uchidir. Ey Muhammad, o'zidan ilgiriki kitoblarni tasdiq qilg'uchi haq kitobni, ya'ni Qur'onni Allah sana nozil qildi. Ilgiri kishilarga yo'l ko'rsatguchi qilib Tavrat bilan Injilni nozil qilgan edi. Haq bilan batilni ayirg'uchi kitobni, ya'ni barliq samaviy kitoblarni nozil qildi. Shubhisizki Allohning oyatlarini inkor qilganlar oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Allah g'olibdir. Yamonlarni jazolag'uchidir. Shubhisizki osmon va zimindagi hech narsa Allohga maxfiy emas. U sizlarni bachidonlarda, ya'ni onanglarning qursig'idagi chig'inglarda o'zi xohlagan shaklga kirgizadi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ey Muhammad, u Allah sana kitobni, ya'ni Qur'onni nozil qildi. Uningda mahkam, ya'ni ma'nisi ochiq oyatlar borki, ular kitobning, ya'ni bütün Qur'onning asosidir. Yana boshqa mutashabih, ya'ni ma'nisi muayyan emas oyatlar bordir. Dillarda agirlik bor, ya'ni gumrohlikqa moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ro'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga ergashidir. Ya'ni mutashabih oyatlarni o'z nafsi xohishi bo'yicha tushundirdi. Bundoq oyatlarning haqiqiy ma'nisini faqat Alloh biladi. Ilimni to'shqanlar aytadi. Uningga ishondik. Hammasi Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan. Buni faqat aql egilirlar tushunadi. Parvardigorimiz bizni hidoyat qilganingdan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib etmagin. Bizga dargohingdan rahmat beg'ishlagin. Shubhisizki sen bandalaringga atolarni bekmu beg'ishlag'uchisan. Parvardigorimiz shubhisizki kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni hisob elinadigan qiyomat kunida kishilarni to'plag'uchisan. Shubhisizki Allah va'dasiga xiloflik qilmaydi. Kafirlarning mollari, bolalari Allohning azobi oldida haqiqatan hech narsaga dal bo'lolmaydi. Ular, ya'ni kuffarlar do'zaxning yiqilg'usidir. Bu kuffarlarning holi Firavun tavallarining va ularning ilgirikilarining holiga o'xshaydi. Ular bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqardi. Gunohi tufaylidan Allah ularni jazoladi. Allah'ның jazosi qattiqdir. Ey Muhammad, kafirlarga aytqinki, sizlar dunyoda mag'lub qilinsizlar va oxiratda jahannamga to'planinsizlar. Jahannam nima degan yomon to'shak? Ey Yahudilar jamoasi, Badrda jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Biri Allah yo'lida urushayotgan guruhdir. Yana bir musulmonlarni sonini o'zlaridak ikki barobar ochiq ko'rgan kafirlar guruhidir. Ya'ni Allah kafirlarga
qo'rqinch selish bilan ularni urushdan qo'l yig'dirish uchun kofirlarga musulmonlarning sonini jiq ko'rsatdi. Allah xohlagan kishiga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egilari uchun ibrat bor. Ayollar, o'g'illar, oltin kumushdan to'plangan ko'p mollar, arg'umoqlar, chorvalar va ekinlardan iborat ko'ngil tortadigan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ular dunyo tirikchiligida manfaatlanadigan Baqası yo'q şeylerdir. Allah'ның dergahida bo'lsa, qaytadigan güzel joy, ya'ni cennet bardır. Shuning uchun boshqaga emas, jannatga qiziqish kerak. Ey Muhammad, qavmingga aytqinki, sizlarga ulardanmi, ya'ni dunyoning zibu zinnatlari va ne'matlardanmi yaxshi bo'lgan narsalarni aytib beraymi? Taqvodorlar uchun Parvardigori huzurida ostidan o'stangni eqib turadigan jannatlar bo'lib, ular jannatlarda mangu qoladi. Jannatlarda pok juftlar bor. Taqvodorlar uchun yana Allohning rizosi bor. Allah bandalarni, ya'ni ularning hamma ishlarini ko'rib turguchidir. Ular, ya'ni taqvodorlar, Parvardigorimiz, biz shubhasiz iymon etdik. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin. Bizni do'zax azobidan saqlag'in deydi. Ular, ya'ni taqvodorlar sabr qilguvchilardir. Rostchillardir. Allohga itoat qilguvchilardir. Yaxshilik yo'llarga pul mollarini sarf qilguvchilardir va saharlarda istig'for etquchilardir. Allah adolatni barpo qilgan holda guvohlik berdiki, uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Farishtalarmi, ilm ahillarmi shundoq guvohlik berdi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U g'olibdir. Hikmat bilan ish qilguchidir. Haqiqatan Allohning nazarida maqbul din islom dinidir. Kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat o'zlariga ilm kelgandan keyinla o'zaro hasad qilishib, ixtilof qilishdi. Ya'ni islomning haqligini, Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini ro'shan paketlar orqali bilib turib, ko'ralmaslikdan inkor qilishdi. Kimiki Allohning oyatlarini inkor qiladi ekan, Allah uni yaqinda jazolaydi. Allah tez hisob olguchidir. Ey Muhammad, agar ular sen bilan din borasida munozirlashsa, manga agashganlar bilan birlikda men o'zimni Allohga topshirdim. Ya'ni Allohning amrlariga bo'ysunguchimiz degin. Kitob berilganlarga, ya'ni Yahudilar va Nasaralarga va ummilarga, ya'ni Arab mushriklarga musulmon bo'ldinglarmi degin. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular yuz o'risa, sana hech ziyni yo'q. Sening faqat tabliğ qilish mas'uliyating bor. Allah bandalarini, ya'ni hamma ahvolini ko'rib turguchidir. Allohning oyatlarini inkor qiladiganlar, payg'ambarlarni nahaq o'ltiradiganlar, kishilarning ichidagi adolatga buyuradiganlar, ya'ni Allohga da'vat qilguvchilarni o'ltiradiganlarga cho'qim qattiq azob bilan xush xabar bergin. Ani shularning dunyo va oxiratdagi amallari bekor bo'ldi. Ularga
hech yordam qilg'uchi yo'qdir. Kitobdan nasibi berilganlar, ya'ni Yahudilarning o'limalarini ko'rmadingmi? Ular o'z orasida datalash qilishgan ishlar to'g'risida Allohning kitobi bo'yicha hukm chiqarishga chaqirilsa, ularning bir turkumi buningdan, ya'ni Allohning hukmini qabul qilishdan yuz o'riydi. Ular haqdan yuz o'rgichilardir. Ya'ni haqdan yuz o'rish ularning tabiatiga singib ketgan. Bu ularning do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zayga cho'qingan 40 kunlik vaqtli ko'ydirdi deganliklari va dinni jihatda o'ydirib chiqargan narsalarining o'zlarini oldiganligi uchundir. Kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'playmiz. Har bir kishining qilgan ishining jazosi va mukofoti to'liq beriladigan, ularga azobni ziyoda qilib etish yoki savobni kamaytirib etish bilan zulm qilinmaydigan shu chaqda ularning holi qandoq bo'ladi? Aytqinki, padişahlıqning egisi bo'lgan ey Allah, xohlagan odamga padişahlıqni berasan, xohlagan odamdan padişahlıqni tortib olasan, xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilikning xazinasi yolg'iz sening qo'lingdadir. Sen haqiqatan hammaga qodirsan. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechiga kirgizsan. Shuning bilan kech kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turadi. Jonliqni, ya'ni tirik bo'lgan insonni, hayvonni jonsizdan, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanidan chiqarsan. Jonsizni, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanini jonliqdan, ya'ni jonliq bo'lgan insondan, hayvondan chiqarsan. O'zing xohlagan kishiga hisobsiz rizq berasan. Müminler müminlerini qo'yib, kafirlarni do'st tutmasin. Kimiki shunda qiladigan, u Allohning do'stligiga erishamaydi. Ulardan qo'rqib, do'stlik izhor qilishinglar buningdan mustasno. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Oxir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Aniqki, dilinglardagini mayli yoshiringlar, mayli oshkorlanglar, Allah onu bilib turdi. Allah osmonlardagi va zimindagi narsalarni mo bilib turdi. Allah her narsaga qodirdir. O kunda, ya'ni qiyomat kunida her odamning qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ular yomon ishlarini ko'rmaslikni o'z bilan yomon ishlarining orasida mashriq bilan mag'ribning orasidek uzun musofa bo'lishini orzu qiladi. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Allah bandalarga mehribondir. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergishinglar ki Allah sizlarni do'st tutadi. O'tganki gunohinglarni mag'firat qiladi. Allah nihoyatda mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Aytqinki, Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Agar ular itoat qilishdan yuz o'risa, Allah kafirlarni, ya'ni Allah'ның ayetlerini inkar qilganlarni do'st tutmaydi. Allah hakikaten Ademni, Nuhni, İbrahim evladını, İmran evladını peygamberlikki tanlab, ularni
o'zlarining zamonidagi jahon ahlidan ortiq qildi. U avlodlar bir-biri bilan qondoshdir. Allah bandalarning so'zlarini anglab turg'uchidir. Bandalarning niyatlarini bilib turg'uchidir. O'z vaqtida İmronning ayoli aytdi: Parvardigorim, men qo'rsqimdagi farzandimni dunyo ishlaridan ozod qilingan holda cho'qim sening xizmatingga otidim. Bu nazramni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimni anglab turg'uchisan. Niyatimni bilib turg'uchisan. U qiz tuqqan vaqtida: "Ey Parvardigorim, qiz tug'dim" dedi. Uning nima tuqqanligini Allah obdan biladi. U talab qilgan o'g'il ata qilingan qizga o'xshash emas, balki bu qiz ortiqdir. İmronning ayoli aytdiki, men uni Maryam otadim. Men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun sana seg'inib, qo'g'landi shaytondan panoh tilayman. Uni Parvardigori chiroyliqcha qabul qildi. Uni obdan o'stirdi. Uningga Zakariyani kepil qildi. Ya'ni uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi. Zakariya har qitim uning ibodatgohiga uni ko'gili kirsa, uning yonida birer yemeklik uçurtatdı. O, "Ey Maryam, bu sana qayerdan keldi?" deydi. Maryam, "U Allah tarafidan keldi" deydi. Allah haqiqatan xohlagan odamga japa mushaqqatsizla hisobsiz rizq berdi. Shu vaqtda, ya'ni Maryamning karomatini ko'rgan chaqda Zakariya Parvardigorga duo qilib: "Ey Parvardigorim, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin. Haqiqatan duoni eshitguchisan" dedi. U ibodatgohida namoz o'qiyotganda farishtalar uningga: "Sana Allah'ның kalimasi, ya'ni İsa'ni tasdiq qilg'uchi, Sayyid, parhezkor va yaxshilardan bo'lgan Yahyo ismlik bir payg'ambar bilan xush xabar berdi" deb nido qildi. U: "Parvardigorim, men qerib qolgan tursam, ayolim tug'utdan qolgan tursa, qandoqmi mening o'g'lim bo'lsin" dedi. Farishtalar: "Allah shuningdek xolig'ini qiladi. Ya'ni qudrati ilohiya hech narsadan ojiz emas" dedi. O: "Parvardigorim, menga ayolimning homildor bo'lganligiga bir nishona ato qilgin" dedi. Allah: "Sana bo'ladigan nishoni shuki, 3 kungacha kishilarga so'z qilolmaysan. Ya'ni zikr tasbih etishdan boshqa so'zga tiling kelmaydi. Faqat ishoratli qilasan. Nimatimga shukr qilish yuzsidan Parvardigoringni ko'p yod et. Kechda atiganda tasbih et" dedi. Farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah haqiqatan seni bütün ayollar ichidan tanladi. Seni pok qildi. Seni bütün jahon ayollaridan ortiq qildi. Ey Maryam, Parvardigoringga itoat qil, sajda qil va ruku qilguvchilar bilan birga ruku qil. Ey Muhammad, bu sana vahiy qilayotganimiz g'ayib xabarlardandir." Maryamni ularning qaysisi tarbiyasiga elish masalasida chek tashlash yuzidan qalamlarini suvga tashlagan chaqda sen ularning yenida yo'q eding. Maryamning kimning tarbiyasida bo'lishini
o'zaro janjal qilishganlarida sen ularning yinida yo'q eding. O'z vaqtida farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah sana otining vasitasiz Allah'ның bir kalimasidan törelgen bir buvoq bilan xush xabar berdi ki, uning ismi Masih Maryam o'g'li İsa'dır. O dünya ve ahirette obro'yliq ve Allah'qa yaqinlardan bo'ladi. O böşükdimi, yani buvoqliq chig'idimi, o'ttir yosh bo'lgandimi, kishilarga payg'ambarlarning so'zini so'zlaydi va taqvodorlikda komil yaxshi odamlardan bo'ladi. Maryam, Parvardigorim, menga insonning qo'li tegmagan tursa, ya'ni erlik bo'lmasam qandoq bolam bo'ladi dedi. Farishta Allah xoliqini shundoq yaratdi. Ya'ni ota-ona orqaliqmi va uningsizmi yaratdi. Biror ishning bo'lishini iroda qilsa, vujudga kel deydi-da. Vujudga keladi dedi. Allah uningga xatni, hikmatni, ya'ni so'z harakatda to'g'ri bo'lishni, Tavratni, İncilni o'rgatdi. Uni Bani İsroilga payg'ambar qilib avatdi. U deydi: "Shubhisizki, sizlarga men Rabbinglar tarafidan bo'lgan payg'ambarlikimning rostligini ko'rsatadigan bir mo'jiza ilib keldim. Men sizlarga loydin qushning shaklidek bir narsa yasayman. Ondan uningga puvlayman da Allah'ның izni bilan u qush bo'ladi. Tug'mi ko'rni, baras kesilini saqaytiman. Allah'ның izni bilan o'liklarni tirildirman. Sizlar yeydigan va uyinglarda saqlaydigan yemekliklardan xabar berman. Ya'ni sizlarning yo'shirin ahvolinglarni aytib beralayman. Shubhisizki, agar sizlar Allah'ның mo'jizalariga ishonguchi bo'lsanglar, buningda, ya'ni men keltirgan mo'jizalarda sizlar uchun albatta mening rostligimni ko'rsatadigan ro'shan alomat bor. Men ilgari kelgan Tavratni tasdiq qilgan holda keldim. Sizlarga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan dalil elib keldim. Allohdan qo'rqinglar va mening amrimga itoat qilinglar. Allah haqiqatan mening Parvardigorimdir. Sizlarningmi Parvardigoringlardir. Uningga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir. İsa ularni, ya'ni Yahudilardan kufrda ching turib, uni o'ltirish niyatiga kelganligini sezgan chaqda Allah uchun Allohga da'vat qilish yo'lida men kimlar yordam berdi dedi. Havarilar, ya'ni uning tavalaridan haqiqiy mu'minlar aytdi: Allah uchun sana biz yordam beramiz. Allah'a iman ettik. Guvoh bo'lgun ki biz payg'ambarlikingga bo'ysunguchilarmiz. Parvardigorimiz, sen nozil qilgan kitobga ishondik. Payg'ambarga ergashdik. Bizni hidoyatingga shohid bo'lganlar qatorida qilgin. Ular mikr ishlatdi, ya'ni İsa aleyhisselamni öldürmekçi bo'ldi. Allah ularning mikrini berbat qildi. İsa aleyhisselamni qutqizib osmonga elib chiqib ketdi. Allah mikr qilg'uvchilarning jazosini obdan berguchidir. O'z vaqtida Allah aytdi: "Ey İsa, men seni ajling yetganda qabzi ruh qilaman. Seni dergahimga kötürmen, yani osmanga ilip çıkımen.
seni kafirlardan pak qilman. Ya'ni seni o'ltirmoqchi bo'lgan yomonlarning sharridan saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomat kichik kafirlardan ustun qilaman. Ondan mening dargohimga qaytsizlar. Sizlar ixtilof qilishgan ish, ya'ni İsa'nın ishi ustida oranglarda men hukm chiqarman. Kafirlarga bo'lsa dunyo va oxiratda qattiq azob qilaman. Ulardan Allohning azobini to'sadigan hech madadkor bo'lmaydi. Iymon etgan va yaxshi amal qilganlarga kelsak, Allah ularning qilgan yaxshi amallarining ajrini to'liq berdi. Allah zolimlarni do'st tutmaydi. Zolimlarni do'st tutmaydigan zot qandoqmi bandalarga zulm qilsin? Ey Muhammad, bu bo'lsa sana biz o'qib berayotgan oyatlardir va hikmatlik Qur'ondir. Shubhisizki Allah'ın nazarida İsa'nın misali u adsiz yaratılganlıktan Adem'nin yani Adem aleyhisselam'ның misaliga o'xshaydi. Ademni Allah ata-onasiz tuproqdan yaratdi. Ondan uningga vujudga kel dedi-de, u vujudga keldi. İsa'nın ishi Adem'ning ishidan ajablanarlik emas. İsa haqidagi bu so'z Allah tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Sen shak qilg'uchilardan bo'lmag'in. Sen İsa to'g'riliq, haqiqiy ma'lumotga ega bo'lganingdan keyin kimlarki sen bilan munozirlashsa, sen ularga kelinglar. O'g'illarimizni va o'g'illaringlarni, ayollarimizni va ayollaringlarni, o'zlarimizni va o'zlaringlarni yig'ib Allah'ның la'nati yolg'onchilarga bo'lsin deb Allohga yol urib duo qilayli degin. Shubhisizki bu albatta rost qissasidir. Bir Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Allah haqiqatan g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Agar ular imandan yüz o'risa, ular buzg'unchilardir. Shubhisizki Allah buzg'unchilarni bilib turadi. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat Allohga ibodat qilish, Allohga hech narsani sherik keltirmaslik, Allohni qo'yib bir-birimizni Xudo qilib olmaslikdek, hammamizga o'rtoq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilayli degin. Agar ular yüz o'risa, ya'ni buni qabul qilmasa, ey Yahudilar va Nasaralar jamoasi, bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar nima uchun İbrahim to'g'risida munozirlashsizlar? İbrahimni o'zinglarning dinida deb gumon qilasizlar. Holbuki Tavrat bilan Injil İbrahimdan keyin nozil bo'ldi. Sözünlərinin asassız ekanligini tushunmamsizlar? Ey Yahudilar va Nasaralar jamoasi, sizlar shundoq kishilarsizlarki, biladigan narsanglar İsa ustida munozirlashdinglar. Endi sizlar bilmaydigan narsanglar İbrahim va uning dini ustida nemishqa munozirlashsizlar? İbrahimning ishidagi haqiqatni Allah biladi. Sizlar bilmaysizlar denglar. İbrahim Yahudimu emas, Nasaramu emas, va lekin to'g'ri dinga e'tiqod qilg'uvchi, Allohga bo'ysunguchi edi.
mushriklardan emas edi. İbrahimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki İbrahimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan müminlerdir. Allah müminlerning madadkoridir. Ahli kitobdan bir turkum kishilar sizlarni ozdirishni umid qiladi. Ular faqat o'zlarini ozdiradi. Buning vabali ularga hasilab azob qilinish bilan o'zlariga qaytadi. Lekin ular buni tuymaydi. Ey ahli kitob, Allah'ның oyatlarini, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan Qur'onning haqliqini bilib turib, nimishqa inkor qilasizlar? Ey ahli kitob, nima uchun haqni botilga aralashtirsizlar va bilib turib haqni, ya'ni Muhammad alayhissalomning kitobinglardagi sifatini yo'shirsizlar? Ahli kitobdan bir turkumi müminlerge nazil qilingan vahiyga atdiganda iman aytinglar. Kashqurunlikni yenib olinglar. Shunda qilsanglar, ular imondan qaytishi mumkin. Faqat sizlarning dininglarga ergashganlarga ishoninglar dedi. Ey Muhammad, aytqinki, to'g'ri yo'l Allohning yo'lidir. Yahudilar bir-biriga aytadi. Birarsiga sizlarga berilganga o'xshash vahiy berilishdan yoki ularning, ya'ni musulmonlarning qiyomat kuni Parvardigoringlarning dargohida sizlar bilan munozirlashishdan, ya'ni munozirlashib sizlarni yengib qo'yishidan qo'rqib, faqat dininglarga ergashgan odamga ishoninglar. Dininglarda bo'lmagan hech odamning payg'ambarligini e'tirof qilmanglar. Agar sizlar Muhammadning payg'ambarligini iqror qilib, uning diniga kirmasanglar, bu qiyomat kuni sizlarga qarshi pakit bo'ladi. Ey Muhammad, aytqinki, fazl karam, ya'ni payg'ambarlik Allohning ilkidir. Allah uni xohlagan kishiga berdi. Allohning fazli kengdir. Allah hammani bilguchidir. Allah rahmatini o'zi xohlagan kishiga xos qiladi. Allah ulug' fazl egasidir. Ahli kitobdan ba'zi kishilar borki, uningda ko'p mol omonat qo'ysangmi, sana uni qaytirib beradi. Ulardan yana ba'zi kishilarmi borki, uningda bir dinar omonat qo'ysangmi, uning beshida turmag'icha, ya'ni qayta suylimigicha uni sana qaytirib bermaydi. Bu shuning uchunki, ular ummilarning meliga xiyonat qilsak, bizga gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga harom emas dedi. Ular bilib turib Allah nomidan yolg'onni to'qiydi. Undaq emas. Ya'ni ular boshqa dindikilarga zulm qilsa gunoh bo'ladi. Ahdiga vafo qilgan va gunohdan saqlanganlar Allah do'st tutgan kishilardir. Chunki Allah taqvodorlarni haqiqatan do'st tutadi. Allohga bergan ahdini va qasamlarini ozg'ini badalga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erishamaydi. Qiyomat kuni Allah ularga ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'zi bilan qaramaydi. Ularni gunohlardan poklamaydi. Ular qattiq azobga qoladi. Ulardan, ya'ni Yahudilardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning
kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini agir-bugir qilib o'qiydi va uni Alloh tarafidan nozil bo'lgan deydi. Holbuki u Alloh tarafidan nozil bo'lgan emas. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Alloh biror insonga kitobni, hikmatni, payg'ambarlikni bergandan keyin uning kishilarga Allohni qo'yib, "Menga banda bo'linglar" deyishi loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambardan mundoq gapning sodir bo'lishini tasavvur qilg'ilib bo'lmaydi. Va lekin u kitobni o'rganganliginglar, o'qiganliginglar uchun Rabboniy bo'linglar deydi. Shuningdek, uning farishtalarni, payg'ambarlarni Rabb qilib olishiga buyurishi loyiq bo'lmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambaringlar sizlarni kufrga buyurumdi. O'z vaqtida Alloh payg'ambarlardan chin ahd elib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlardagi narsalarni, ya'ni kitob bilan hikmatni e'tirof qilguvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak dedi. Allah bu ahdini iqror, ya'ni e'tirof qildinglarmi? Shuning, ya'ni bu ish uchun mening ahdimni qabul qildinglarmi? dedi. Ular e'tirof qildik dedi. Allah o'zinglarning va tavalaringlarning e'tirof qilganligiga guvoh bo'linglar. Menmu sizlar bilan birga guvoh bo'lg'uchilardandirman dedi. Kimiki shuningdan keyin yuz o'risa, ya'ni ahdini buzsa, ular Allohning itoatidan chiquvchilardir. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasaralar Allohning dinidan, ya'ni islom dinidan boshqa dinni tilamdi. Halbuki osmonlardagilar va zamindagilar ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda Allohga bo'ysungan tursa, ular qiyomat kuni Alloh tarafiga qaytariladi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, biz Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilinganga, ya'ni Qur'onga, Ibrohimga, Ismoilga, Isoqqa, Yaqubqa va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musoga berilganga, ya'ni Tavratga, Isoga berilganga, ya'ni Injilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilganga, ya'ni kitoblarga iymon etdik. Ularning hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. Kimiki islom dinidan g'ayri dinni tilaydi ekan, hargiz u, ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchidir. İman etqandın, payg'ambarning haq ekanligiga shohid bo'lgandan va o'zlariga ro'shan dalillar kelgandan keyin kofir bo'lgan qavmni Alloh qandoqmi hidoyat qilsin? Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Allohning farishlarining va insonlarning hammasining la'natiga uchrash ularga berilgan jazodir. Ular dozoqda mangu qoladi. Ulardan azob yenikitilmaydi, kechiktirilmaydi. Faqat tavba qilganlar va buzuq amallarni tuzatganlar buningdan mustasno. Alloh mundaqlarga mag'firat qilguchidir va mehribondir. Shubhisizki, iymon etgandan keyin kofir bo'lganlar, ondan kufrni texmi oshirganlarning tavbasi hargizmi qabul qilinmaydi.
Ani shular gumrohlardir. Shubhisizki kofir bo'lib, tavba qilmasdan kufr bilan o'lganlarning hech biridan yer yuziga bir keladigan oltin fidya bersimu qabul qilinmaydi. Ani shular qattiq azobga qoladi. Ularni Allohning azobidan qutuldiradigan hech bir madadkor bo'lmaydi. Avlod ovozliq asarlari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ani shu payg'ambarlarning ba'zisini ba'zisidan ustun qildik. Allah ularning ba'zisi, ya'ni Musa alayhissalom bilan so'zlashdi va ba'zisining, ya'ni Muhammad alayhissalomning darajasini yuqori ko'tardi. Maryam o'g'li Isoga o'liklarni tirildirish, gachilarni, baras kesilini saqaytishga o'xshash ro'shan mo'jizalarni ato qildik. Uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril alayhissalom bilan kuchlantirdik. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ulardan keyin kelgan ummatlar ularga ro'shan dalillar kelgandan keyin o'zaro urushmas edi. Lekin ular ixtilof qilishdi. Ba'zisi iymon etdi, ba'zisi kofir bo'ldi. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ular o'zaro urushmas edi. Lekin Alloh xohlaganini qiladi. Ey müminler, savdo setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kuni, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llarga sarf qilinglar. Kufrani ne'mat qilg'uchilar o'zlariga zulm qilg'uchilardir. Bir Allohdan boshqa hiç ilah yoktur. Allah hamisha tirikdir. Hammani idora qilib turg'uchidir. U mugdab qolmaydi. Uni uyqu bosmaydi. Osmonlardagi va zimindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Allohning ruxsatisiz kimmi Allohning oldida shafaat qila olsin? Allah ularning oldidagi, ya'ni dunyoda qilgan, keynidagi, ya'ni ular uchun oxiratda tayyorlagan ishlarning hammasini bilib turadi. Ular Allohning ma'lumotidan, Allah ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni payg'ambarlarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Allohning kursi, ma'lumoti osmonlarni va zaminni o'z ichiga oladi. Osmon zaminni saqlash uningga eg'ir kelmaydi. U yuqori martabalikdir. Hammadan ulug'dir. Dinda uningga kirishga zo'rlash yo'qdir. Hidoyat gumrohlikdan aniq ayrildi. Kimiki tağut, ya'ni Allohdan boshqa barcha ma'budni inkor qilib, Allohga iymon etadigan, u sunmas, mahkam tutqini tutgan bo'ladi. Allah bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. İşlerini bilib turg'uchidir. Allah müminlarning egisidir. Ularni kufrning zulmatidan imonning yo'riqligiga chiqardi. Kafirlarning egisi shaytondir. Ularni imonning yo'riqligidan gumrohlikning qorong'uligiga chiqardi. Ana shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Parvardigori to'g'risida İbrahim bilan munozirlashgan
Allohning ato qilgan podshohligi uni İbrahim bilan munozirlashishga elib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'rmadingmi? Ayni zamonda İbrahim Allohning borligiga dalil ko'rsatib, mening Parvardigorim o'likni tirildiraydi, tirikni o'ltiraydi dedi. U menmi o'likni tirildirayman, tirikni o'ltirayman dedi. Namrud o'limga hukm qilingan ikki odamni chaqirtib kelib, birini o'ltirdi, birini qo'yib berdi. İbrahim Namrudning bundoq hamoqatligini ko'rib, Alloh haqiqatan kunni sharqdan chiqara oladi. Xudolik da'vosi qiladigan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqin dedi. Bundoq pakit oldida kafir eg'iz ocholmay qoldi. Allah zalim qavmni hidoyat qilmaydi. Yoki sen tam o'gizlari yiqilib vayron bo'lgan xarobi shahar, ya'ni Baytul Muqaddasdan o'tgan kishini, ya'ni Uzayrini ko'rmadingmi? U ajablanib, Allah bu shaharning o'lgan aholisini qandoq tirildira dedi. Allah uni 100 yil o'lik holatida turg'izib, ondan kamoli qudratini ko'rsatish uchun tirildirdi. Allah farishta orqali uningdan bu holatda qanchalik turding deb so'radi. O bir kun yoki bir kunga yetmaydigan vaqt turdim dedi. Allah aytdi, undaq emas. To'liq 100 yil turding. Yemek içmekinge qargın ki buzulmagan. Eşkinge qargın ki onun so'makları chirib ketgan. Sana yuqorqidek odatdan tashqari ishlarni qilganligimiz seni biz kishilarga qudratimizning dalili qilish uchundir. Bu so'maklarga qargın ki uni qandoq qurashtiramiz? Ondan uningga go'sht qo'ndiramiz. Yuqorqi ishlar onunğa aniq bo'lgan chaqda, ya'ni u ro'shan mo'jizalarni ko'rgan chaqda, u men Allohning hamma narsaga qodir ekanligini bildim dedi. O'z vaqtida İbrahim Parvardigorim o'liklarni qandoq tirildirganligini men ko'rsatgin dedi. Allah o'liklarni tirildirganligimga ishonmadingmi dedi. İbrahim, işendim. Lekin ko'nglim teximi qarar topsun uchun ko'rishni tilayman dedi. Allah aytdi. Qushdan to'tni olgin. Ularni o'zingga to'plagin. Ya'ni ularni parchalab, go'shtlari bilan paylarini aralashtirgin. Ondan har bir taqqa ulardan bir bo'lakni qo'ygin. Ondan ularni chaqirgin. Sening oldinga ular chapsan keladi. Bilgin ki Allah g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Allah'ning yo'lida pul melini sarf qilganlarning sarf qilgan narsasi yerga terilib 7 boshaq chiqargan. Har boshqada 100 don tutgan bir donga o'xshaydi. Allah xoligan bandisiga hassilab savob beradi. Allah'ning merhameti cheklik emas, kengdir. Allah mal sarf qilguvchining niyatini bilguchidir. Pul melini Allah yo'lida sarf qiladigan, orqasidan uningga minnat qilmaydigan va xayri saxovatiga erishganlarni ranjitmaydigan kishilar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga qiyomat kuni qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yaxshi so'z va kechirish keyin arziyat yetkazadigan sadiqidan afzaldir. Allah bandalarining sadiqasidan behojatdir. Halimidir. Ya'ni amriga xiloflik qilganlarni jazolashga oldirab ketmaydi. Ey mu'minlar, pul melini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan,
Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilayotganiga o'xshash bergan sadiqanglarni minnat qilish va aziyat yetkazish bilan bekor qilayotmanglar. Bundoq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan odam xuddi ustiga to'pchon qo'nib qolgan, qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan siliq toshga o'xshaydi. Ular qilgan amallari uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'lolmaydi. Allah kafir qavmni hidoyat qilmaydi. Mollarini Allohning roziligini tilash va nafslarini sadiqi ihsonga odatlantirish yuzidan sarf qiladiganlar egizlikka joylashgan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lsa, mevasi 2 has ko'p bo'ladigan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lmasa, shabnam bilanmi qanadigan, ya'ni qaysi holda bo'lsin, meva beradigan bir boqqa o'xshaydi. Demak, bunda xayri saxovatlik odam meli ko'p bo'lsa, ko'pga yarasha, oz bo'lsa, ozga yarasha beradi. Allah qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Aranglarda kimmi yoqtirsinki, uning xormuluq, üzümlük, ostidan eriqlar eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir big'i bo'lsin. Uning o'zi qerib qolgan, bolalari ushoq bo'lib, bu bog' o't ilib kelgan bir qora bo'ronda kuyib ketsin. Sizlarning o'yinishinglar uchun Allah sizlarga oyatlarini shundoq go'zal misol bilan bayon qiladi. Ya'ni pul milini riyo uchun sarf qilgan yoki boshqalarga ranjitish, minnat qilish bilan sarf qilgan odam savobini eng muhtoj turg'uliq yo'qitib qo'ygan bo'ladi. Ey mu'minlar, sizlar erishgan narsalarning va biz sizlarga zimindan chiqarib bergan narsalar, ya'ni ochliqlar, mevalarning yaxshilaridan sadiqa qilinglar. O'zinglarmi faqat ko'zinglarni yumib turib oladigan nacharlarni ilg'ab sadiqa qilmanglar. Bilinglarki, Allah bundaq sadiqanglardan bihojatdir. Hamdiga loyiqdir. Shayton sizlarni fiqrlikdan qo'rqitadi. Yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa zakat bermaslikka buyuruydi. Allah sizlarga o'z mag'firatini va fazilini va'da qiladi. Allohning marhamati kengdir. U hammani bilib turg'uchidir. Hikmatni, ya'ni yaxshi amalga yetaklaydigan foydali ilmni xohlagan bandasiga ato qiladi. Hikmat ato qilingan odamga ko'p yaxshilik ato qilingan bo'ladi. Faqat aqlli odamlarla buningdan pand nasihat oladi. Nimini xayri ihson qilmanglar, ya'ni Allohning yo'lida nimini va'da qilmanglar, Allah uni haqiqatan bilib turadi. Zolimlar, ya'ni zakatni ma'ni qilguvchilar yoki pul melini gunoh ishlarga sarf qilguvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi. Sadiqini oshkora bersanglar, bu yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsullarga bersanglar, texmi yaxshidir. Bu sizlarning ba'zi gunohlaringlarga kaforat bo'ladi. Allah sizlarning qilgan amallaringlardan xabardordir. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir. Lekin Allah xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchunla xayr ihson qilasizlar. Ya'ni xayr ihsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'zda tutmanglar. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, sizlarga
uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kemaytilmaydi. O'zini Alloh yo'liga atgan, tirikchilik qilish uchun yiroq joylarga borolmaydigan yo'qsullarga xayri ehson qilinishi kerak. Ahvolni uqmaganlar ularning narsa tilmaganliklariga qarab, ularni boy deb gumon qiladi. Ularning chiroyidan toniysan. Ular kishilarga chaplashib edib, tilamchilik qilmaydi. Melinglardan nimani xayri ehson qilmanglar, Alloh haqiqatan uni bilguchidir. Mollarini kech-kunduz, ya'ni hamma vaqt yo'shirin va oshkori yo'sinda xayri ehson qiladiganlar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlardan jin chipilib qolgan sarang odamlardek qo'pidi. Bu shuning uchunki ular Alloh harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq jazoniga o'xshash jazoni nimishqa harom bo'ladi dedi. Alloh savdo setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganligi shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganligi uchun harom qildi. Kimiki Parvardigori tarafidan vaz nasihat kelgandan keyin, ya'ni jazoni ma'ni qilingandan keyin uningdan yansa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechiradi. Xolisa jazolaydi. Qayta jazoni qilganlar ahli do'zax bo'lib, do'zaxda mangu qoladi. Alloh jazonining barkitini o'chirib etadi. Sadiqining barkitini ziyoda qiladi. Alloh har bir noshukr, ya'ni jazonini halol sanug'uchi gunohkorni do'st tutmaydi. Iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, namoz o'qigan, zakot bergan kishilar Parvardigorining dargohida cho'ng savobga erishadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Ey iymon etgan kishilar, haqiqiy mu'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Kishilarning zimmasida qilib qolgan jazonini, ya'ni o'simni olmanglar. Agar unda qilsanglar, bilinglarki Alloh va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi. Agar jazoni qilishdan tavba qilsanglar, qarz bergan sarmoyanglar o'zingizga qaytadi. Boshqalarni ziyon tatqizmaysizlar. O'zingizmu ziyon tatmaysizlar. Agar qarzdorning qo'li qisqa bo'lsa, uning holi yaxshilang'ichi kutinglar. Agar xayrlik ish ekanligini bilsanglar, qiyinchilikda qolgan qarzdordan oladigan qarzini uningga sadiqa qilib berayotganinglar sizlar uchun texmi yaxshidir. Sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kemaytilib, yomon amali ko'paytilmaydi. Ey mu'minlar, muddat belgilab o'zaro qarz berishsanglar, uni hujjat qilib yezib qo'yinglar. Oranglardagi xat biladigan kishi uni kam ziyoda qilmay, odillik bilan yozsin. Xat biladigan kishi Alloh uningga bildirgandek to'g'riliq bilan yezishni rad qilmasin. U yozsin. Zimmisida boshqalarning haqqi bo'lgan odam yozadigan kishiga aytib bersin. Qarzdor Parvardigori Allohdan qo'rqsin.
qarz olgan narsasidan hech nimani kamaytib etmasin. Agar qarz olg'uchi odam ahmaq, ya'ni xudbin, aqlsiz, isrofxo'r yoki ojiz, ya'ni kichik bola yoki bekmi qeri bo'lsa yoki gap qilolmasligi, gachiligi, kekeshligi tufaylidan o'zi aytib beranmasa, uning ishlarini boshqurg'uchi odam odillik bilan aytib bersin. Sizlar er kishinglardan 2 kishini guvohlikka taklif qilinglar. Agar 2 er kishi yo'q bo'lsa, sizlar adolatiga, diyonatiga rozi bo'ladigan kishilardan bir er, 2 ayolni guvohlikka taklif qilinglar. Bu 2 ayolning birisi unutib qolsa, ikkinchisi esiga soladi. Guvohchilar guvohlikka chaqirilgan vaqtda guvoh bo'lishdan bosh tortmasin. Qarz mayli oz bo'lsin, mayli ko'p bo'lsin, uni qaytirish vaqti bilan qo'shib yezishdan erinmanglar. Allohning nazarida, ya'ni hukmida bu eng odillik va eng isbotliqdir. Ya'ni guvohlikning unutilmasligini eng isbotlag'uchidir. Gumonlanmasliqlarga eng yaqindir. Lekin oranglarda qilishgan qo'lmu-qo'l sodida hujjat yozmasanglarmi hech gunoh bo'lmaydi. O'zaro soda qilishgan vaqtinglarda guvohchi taklif qilinglar. Putukchigimi, guvohchigimi ziyon yetkazilmasin. Agar ziyon yetkazsanglar, gunoh o'tkazgan bo'lasizlar. Allohning amriga va nahiysiga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Allah sizlarga o'g'itadi. Ya'ni sizlarga ikkili dunyoda foydali bo'lgan ilmni berdi. Allah hamma narsani bilguchidir. Agar sizlar safar ustida bo'lib, xat yoza oladigan odamni topolmasanglar, bu chaqda qarz hujjati yezib berishning o'rniga go'ri qo'ydigan narsani topshirsanglar bo'ladi. Aranglarda biringlarga ishinib omonat qo'ysa, u chaqda omonatni olg'uchi odam omonatni topshirsin. Ya'ni qarz berguchi qarz olg'uchiga ishinib, uningdan bir narsani go'ri olmasa, qarzdor qarzini deyishgan vaqtida qaytirsin. Qarzdor omonatga rioya qilishda Parvardigoridan qo'rqsin. Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimiki uni yo'shirdikan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Allah qilmishinglarni tamoman bilguchidir. Osmonlardagi, zimindagi shaylar igdorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin, Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkor qilinglar, mayli yo'shiringlar, uning uchun Allah sizlardan hisob oladi. Allah xohlagan kishiga mag'firat qiladi. Xohlagan kishiga azob beradi. Allah hamma narsaga qodirdir. Payg'ambar Parvardigori tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Müminlarmi iymon keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishtalariga, kitoblarga va payg'ambarlarga iymon keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisiga iymon etmay qolmaymiz deydi. Ular biz da'vatingni angladik va amringga itoat qildik. Parvardigorimiz, mag'firatingni tilaymiz. oxiri yonadigan joyimiz sening dargohingdir deydi. Allah hech kimni toqati yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir. Yomonligining jazosimi o'zigidir. Ular Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolatsak, ya'ni biz unutish yoki savanlik sababidan amringni to'liq o'rlayolmasak,
bizni jazoga tortmag'in. Parvardigorimiz, bizdan ilgirikilarga yukligininga o'xshash bizga og'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmag'in. Parvardigorimiz, kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmag'in. Bizni kechirgin. Bizga mag'firat qilgin. Bizga rahim qilgin. Sen bizning egimizsan. Kafir qavmga qarshi bizga yordam bergin deydi. Sura Al-Imron 200 oyat. Madinadan nozil bo'lgan. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah hamisha tirikdir. Mahluqotni idora qilib turg'uchidir. Ey Muhammad, o'zidan ilgiriki kitoblarni tasdiq qilg'uchi haq kitobni, ya'ni Qur'onni Allah sana nozil qildi. Ilgiri kishilarga yo'l ko'rsatguchi qilib Tavrat bilan Injilni nozil qilgan edi. Haq bilan botilni ayirg'uchi kitobni, ya'ni barliq samoviy kitoblarni nozil qildi. Shubhisizki Allohning oyatlarini inkor qilganlar oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Allah g'olibdir. Yamonlarni jazolag'uchidir. Shubhisizki osmon va zimindagi hech narsa Allohga maxfi emas. U sizlarni bachidonlarda, ya'ni onanglarning qursig'idagi chig'inlarda o'zi xohlagan shaklga kirgizadi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ey Muhammad, u Allah sana kitobni, ya'ni Qur'onni nozil qildi. Uningda mahkam, ya'ni ma'nisi ochiq oyatlar borki, ular kitobning, ya'ni bütün Qur'onning asosidir. Yana boshqa mutashabih, ya'ni ma'nisi muayyan emas oyatlar bordir. Dillarda agirlik bor, ya'ni gumrohlikqa moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ro'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga ergashidir. Ya'ni mutashabih oyatlarni o'z nafsi xohishi bo'yicha tushundirdi. Bundoq oyatlarning haqiqiy ma'nisini faqat Alloh biladi. Ilmni to'shqanlar aytadi. Uningga ishondik. Hammasi Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan. Buni faqat aql egilarlar tushunadi. Parvardigorimiz bizni hidoyat qilganingdan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib etmagin. Bizga dargohingdan rahmat beg'ishlagin. Shubhisizki sen bandalaringga atolarni bekmu beg'ishlag'uchisan. Parvardigorimiz, shubhisizki kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni hisob elinadigan qiyomat kunida kishilarni to'plag'uchisan. Shubhisizki Allah va'dasiga xiloflik qilmaydi. Kafirlarning mollari, bolalari Allohning azobi oldida haqiqatan hech narsaga dal bo'lolmaydi. Ular, ya'ni kuffarlar do'zaxning yiqilg'usidir. Bu kuffarlarning holi Firavun tavallarining va ularning ilgirikilarining holiga o'xshaydi. Ular bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqardi. Gunohi tufaylidan Allah ularni jazoladi. Allahning jazosi qattiqdir. Ey Muhammad,
kafirlarga aytqinki, sizlar dunyoda mag'lub qilinsizlar va oxiratda jahannamga to'planinsizlar. Jahannam nima degan yomon to'shak? Yahudilar jamoasi. Badrda jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Biri Allah yo'lida urushayotgan guruhdir. Yana bir musulmonlarni sonini o'zlaridak ikki barobar ochiq ko'rgan kafirlar guruhidir. Ya'ni Allah kafirlarga qo'rqinch selish bilan ularni urushdan qo'l yig'dirish uchun kafirlarga musulmonlarning sonini jiq ko'rsatdi. Allah xohlagan kishiga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egalari uchun ibrat bor. Ayollar, o'g'illar, oltin kumushdan to'plangan ko'p mollar, arg'umoqlar, chorvalar va ekinlardan iborat ko'ngil tortadigan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ular dunyo tirikchiligida manfaatlanadigan baqasi yo'q shaylardir. Allohning dargohida bo'lsa, qaytadigan go'zal joy, ya'ni jannat bordir. Shuning uchun boshqaga emas, jannatga qiziqish kerak. Ey Muhammad, qavmingga aytqinki, sizlarga ulardanmi, ya'ni dunyoning zibu zinnatlari va ne'matlardanmi yaxshi bo'lgan narsalarni aytib beraymi? Taqvodorlar uchun Parvardigori huzurida ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlar bo'lib, ular jannatlarda mangu qoladi. Jannatlarda pok juftilar bor. Taqvodorlar uchun yana Allohning rizosi bor. Allah bandalarni, ya'ni ularning hamma ishlarini ko'rib turguchidir. Ular, ya'ni taqvodorlar, Parvardigorimiz, biz shubhasiz iymon etdik. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin. Bizni do'zax azobidan saqlagin deydi. Ular, ya'ni taqvodorlar sabr qilguvchilardir. Rostchillardir. Allohga itoat qilguvchilardir. Yaxshilik yo'llarga pul mollarini sarf qilguvchilardir va saharlarda istig'for etquchilardir. Allah adolatni barpo qilgan holda guvohlik berdiki, uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Farishtalarmi, ilm ahillarmi shundoq guvohlik berdi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U g'olibdir. Hikmat bilan ish qilguchidir. Haqiqatan Allohning nazarida maqbul din islom dinidir. Kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat o'zlariga ilm kelgandan keyinla o'zaro hasad qilishib, ixtilof qilishdi. Ya'ni islomning haqligini, Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini ro'shan paketlar orqali bilib turib, ko'ralmaslikdan inkor qilishdi. Kimiki Allohning oyatlarini inkor qiladi ekan, Allah uni yaqinda jazolaydi. Allah tez hisob olguchidir. Ey Muhammad, agar ular sen bilan din borasida munozirlashsa, manga agashganlar bilan birlikda men o'zimni Allohga topshirdim. Ya'ni Allohning amrlariga bo'ysunguchimiz degin. Kitob berilganlarga, ya'ni Yahudilar va Nasaralarga va ummilarga, ya'ni Arab mushriklarga musulmon bo'ldinglarmi degin. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi.
Agar ular yuz o'risa, sana hech ziyni yo'q. Sening faqat tabliğ qilish mas'uliyating bor. Allah bandalarini, ya'ni hamma ahvolini ko'rib turg'uchidir. Allah'ның oyatlarini inkar qiladiganlar, payg'ambarlarni nahaq o'ltirdiganlar, kishilarning ichidagi adolatga buyuradiganlar, ya'ni Allohga da'vat qilguvchilarni o'ltirdiganlarga cho'qim qattiq azob bilan xush xabar bergin. Ani shularning dunyo va oxiratdagi amallari bekor bo'ldi. Ularga hech yordam qilguvchi yo'qdir. Kitobdan nasibi berilganlar, ya'ni Yahudilarning o'limalarini ko'rmadingmi? Ular o'z orasida datalash qilishgan ishlar to'g'risida Allohning kitobi bo'yicha hukm chiqarishga chaqirilsa, ularning bir turkumi buningdan, ya'ni Allohning hukmini qabul qilishdan yuz o'riydi. Ular haqdan yuz o'rgichilardir. Ya'ni haqdan yuz o'rish ularning tabiatiga singib ketgan. Bu ularning do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zayga cho'qingan 40 kunlik vaqtli ko'ydirdi deganliklari va dinni jihatda o'ydirib chiqargan narsalarining o'zlarini oldiganligi uchundir. Kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'playmiz. Har bir kishining qilgan ishining jazosi va mukofoti to'liq beriladigan, ularga azobni ziyoda qilib etish yoki savobni kamaytirib etish bilan zulm qilinmaydigan shu chaqda ularning holi qandoq bo'ladi? Aytqinki, padişahlıqning egisi bo'lgan ey Allah, xohlagan odamga padişahlıqni berasan, xohlagan odamdan padişahlıqni tortib olasan, xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilikning xazinasi yolg'iz sening qo'lingdadir. Sen haqiqatan hammaga qodirsan. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechiga kirgizsan. Shuning bilan kech kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turadi. Jonliqni, ya'ni tirik bo'lgan insonni, hayvonni jonsizdan, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanidan chiqarsan. Jonsizni, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanini jonliqdan, ya'ni jonliq bo'lgan insondan, hayvondan chiqarsan. O'zing xohlagan kishiga hisobsiz rizq berasan. Müminler müminlerini qo'yib, kafirlarni do'st tutmasin. Kimiki shunda qiladigan, u Allohning do'stligiga erishamaydi. Ulardan qo'rqib, do'stlik izhor qilishinglar buningdan mustasno. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Oxir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Aniqki, dilinglardagini mayli yoshiringlar, mayli oshkorlanglar, Allah onu bilib turdi. Allah osmonlardagi va zimindagi narsalarni mo bilib turdi. Allah her narsaga qodirdir. U kunda, ya'ni qiyomat kunida her odamning qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ular yomon ishlarini ko'rmaslikni o'z bilan yomon ishlarining orasida mashriq bilan mag'ribning orasidek uzun musofa bo'lishini orzu qiladi. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Allah bandalarga mehribondir. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergishinglar ki Allah sizlarni do'st tutadi.
o'tganki gunohinglarni mag'firat qiladi. Allah nihoyatda mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Aytqinki, Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Agar ular itoat qilishdan yuz o'risa, Allah kofirlarni, ya'ni Allohning oyatlarini inkor qilganlarni do'st tutmaydi. Allah haqiqatan Odamni, Nuhni, İbrahim avlodini, İmron avlodini payg'ambarlikka tanlab, ularni o'zlarining zamonidagi jahon ahlidan ortiq qildi. U avlodlar bir-biri bilan qondoshdir. Allah bandalarning so'zlarini anglab turg'uchidir. Bandalarning niyatlarini bilib turg'uchidir. O'z vaqtida İmronning ayoli aytdi: Parvardigorim, men qo'rsqimdagi farzandimni dunyo ishlaridan ozod qilingan holda cho'qim sening xizmatingga otidim. Bu nazramni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimni anglab turg'uchisan. Niyatimni bilib turg'uchisan. U qiz tuqqan vaqtida: "Ey Parvardigorim, qiz tug'dim" dedi. Uning nima tuqqanligini Allah obdan biladi. U talab qilgan o'g'il ata qilingan qizga o'xshash emas, balki bu qiz ortiqdir. İmronning ayoli aytdiki, men uni Maryam otadim. Men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun sana seg'inib, qo'g'landi shaytondan panoh tilayman. Uni Parvardigori chiroyliqcha qabul qildi. Uni obdan o'stirdi. Uningga Zakariyani kepil qildi. Ya'ni uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi. Zakariya har qitim uning ibodatgohiga uni ko'gili kirsa, uning yonida biror yemaklik uchirtatdi. U: "Ey Maryam, bu sana qayerdan keldi?" deydi. Maryam: "U Alloh tarafidan keldi" deydi. Allah haqiqatan xohlagan odamga jafo mushaqqatsizla hisobsiz rizq berdi. Shu vaqtda, ya'ni Maryamning karomatini ko'rgan chaqda, Zakariya Parvardigoriga duo qilib: "Ey Parvardigorim, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin. Haqiqatan duoni eshitguchisan" dedi. U ibodatgohida namoz o'qiyotganda farishtalar uningga: "Sana Allohning kalimasi, ya'ni İsa'ni tasdiq qilguvchi, Sayyid, parhezkor va yaxshilardan bo'lgan Yahyo ismlik bir payg'ambar bilan xush xabar berdi" deb nido qildi. U: "Parvardigorim, men qerib qolgan tursam, ayolim tug'utdan qolgan tursa, qandoqmi mening o'g'lim bo'lsin" dedi. Farishtalar: "Allah shuningdek xolig'ini qiladi. Ya'ni qudrati ilohiya hech narsadan ojiz emas" dedi. U: "Parvardigorim, menga ayolimning homildor bo'lganligiga bir nishona ato qilgin" dedi. Allah: "Sana bo'ladigan nishoni shuki, 3 kungacha kishilarga so'z qilolmaysan. Ya'ni zikr tasbih etishdan boshqa so'zga tiling kelmaydi. Faqat ishoratli qilasan. Nimatimga shukr qilish yuzsidan Parvardigoringni ko'p yod et. Kechda atiganda tasbih et" dedi. Farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah haqiqatan seni butun ayollar ichidan tanladi.
seni pak qildi. Seni bütün jahon ayollardan ortiq qildi. Ey Maryam, Parvardigoringga itoat qil, sajda qil va ruku qilguvchilar bilan birga ruku qil. Ey Muhammad, bu sana vahiy qilayotganimiz g'ayib xabarlardandir. Maryamni ularning qaysi tarbiyasiga elish masalasida chek tashlash yuzidan qalamlarini suvga tashlagan chaqda sen ularning yenida yo'q eding. Maryamning kimning tarbiyasida bo'lishini o'zaro janjal qilishganlarida sen ularning yenida yo'q eding. O'z vaqtida farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah sana otining vasitasiz Allah'ның bir kalimasidan törelgen bir buvoq bilan xush xabar berdi ki, uning ismi Masih Maryam o'g'li İsa'dır. O dünya ve ahiretde obro'yliq ve Allah'a yaqinlardan bo'ladi. O böşüktümü, yani buvoqliq chig'idimi, o'ttir yosh bo'lgandimi, kishilarga payg'ambarlarning so'zini so'zlaydi va taqvodorlikda komil yaxshi odamlardan bo'ladi. Maryam, Parvardigorim, menga insonning qo'li tegmagan tursa, ya'ni erlik bo'lmasam qandoq balam bo'ladi dedi. Farishta Allah xoliqini shundoq yaratdi. Ya'ni ota-ona orqaliqmi va uningsizmi yaratdi. Biror ishning bo'lishini iroda qilsa, vujudga kel deydi-da, vujudga keladi dedi. Allah uningga xatni, hikmatni, ya'ni so'z harakatda to'g'ri bo'lishni, Tavratni, İncilni o'rgatdi. Uni Bani İsrailga payg'ambar qilib avatdi. U deydi: "Shubhisizki, sizlarga men Rabbinglar tarafidan bo'lgan payg'ambarligimning rostligini ko'rsatadigan bir mo'jiza ilib keldim. Men sizlarga loydin qushning shaklidek bir narsa yasayman. Ondan uningga puvlayman da Allah'ның izni bilan u qush bo'ladi. Tug'mi ko'rni, baras kesilini saqaytiman. Allah'ның izni bilan o'liklarni tirildirman. Sizlar yeydigan va uyinglarda saqlaydigan yemekliklardan xabar berman. Ya'ni sizlarning yo'shirin ahvolinglarni aytib beralayman. Shubhisizki, agar sizlar Allah'ның mo'jizalariga ishonguchi bo'lsanglar, buningda, ya'ni men keltirgan mo'jizalarda sizlar uchun albatta mening rostligimni ko'rsatadigan ro'shan alomat bor. Men ilgari kelgan Tavratni tasdiq qilgan holda keldim. Sizlarga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan dalil elib keldim. Allah'tan qo'rqinglar va mening amrimga itoat qilinglar. Allah haqiqatan mening Parvardigorimdir. Sizlarningmi Parvardigoringlardir. Uningga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir. İsa ularni, ya'ni Yahudilardan kufrda ching turib, uni o'ltirish niyatiga kelganligini sezgan chaqda Allah uchun Allohga da'vat qilish yo'lida men kimlar yordam berdi dedi. Havarilar, ya'ni uning tavalaridan haqiqiy mu'minlar aytdi: Allah uchun sana biz yordam beramiz. Allah'a iman ettik. Guvoh bo'lgun ki biz payg'ambarligingga bo'ysunguchilarmiz. Parvardigorimiz, sen nozil qilgan kitobga ishondik. Payg'ambarga ergashdik. Bizni hidoyatingga shohid bo'lganlar qatorida qilgin.
ular mikr ishlatdi, ya'ni İsa alayhissalomni o'ltirmoqchi bo'ldi. Allah ularning mikrini barbod qildi. İsa alayhissalomni qutqizib osmonga elib chiqib ketdi. Allah mikr qilg'uvchilarning jazosini obdan berguchidir. O'z vaqtida Allah aytdi: "Ey İsa, men seni ajling yetganda qabzi ruh qilaman. Seni dargohimga ko'tiraman, ya'ni osmonga elib chiqaman. Seni kofirlardan pok qilaman, ya'ni seni o'ltirmoqchi bo'lgan yomonlarning sharridan saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomat kichik kofirlardan ustun qilaman. Ondan mening dargohimga qaytsizlar. Sizlar ixtilof qilishgan ish, ya'ni İsa'nın işi ustida aranglarda men hukm chiqarman. Kofirlarga bo'lsa dunyo va oxiratda qattiq azob qilaman. Ulardan Allohning azobini to'sadigan hech madadkor bo'lmaydi. Iymon etgan va yaxshi amal qilganlarga kelsak, Allah ularning qilgan yaxshi amallarining ajrini to'liq berdi. Allah zolimlarni do'st tutmaydi. Zolimlarni do'st tutmaydigan zot qandoqmi bandalarga zulm qilsin? Ey Muhammad, bu bo'lsa sana biz o'qib berayotgan oyatlardir va hikmatlik Qur'ondir. Shubhisizki Allah'ın nazarida İsa'nın misali u adsiz yaratılganlıktan Adem'nin, yani Adem aleyhisselamның misaliga o'xshaydi. Ademni Allah ata-onasiz tuproqdan yaratdi. Ondan uningga vujudga kel dedi-de, u vujudga keldi. İsa'nın ishi Adem'nin ishidan ajablanarlik emas. İsa haqidagi bu so'z Allah tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Sen shak qilg'uvchilardan bo'lmag'in. Sen İsa to'g'riliq haqiqiy ma'lumotga ega bo'lganingdan keyin kimlarki sen bilan munozirlashsa, sen ularga kelinglar, o'g'illarimizni va o'g'illaringlarni, ayollarimizni va ayollaringlarni, o'zlarimizni va o'zlaringlarni yig'ib Allah'ның la'nati yolg'onchilarga bo'lsin deb Allohga yol urib duo qilayli degin. Shubhisizki bu albatta rost qissasidir. Bir Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Allah haqiqatan g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Agar ular imandan yüz o'risa, ular buzg'unchilardir. Shubhisizki Allah buzg'unchilarni bilib turadi. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat Allohga ibodat qilish, Allohga hech narsani sherik keltirmaslik, Allohni qo'yib bir-birimizni Xudo qilolmaslikdek hammamizga o'rtoq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilayli degin. Agar ular yüz o'risa, ya'ni buni qabul qilmasa, ey Yahudilar va Nasaralar jamoasi, bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar nima uchun İbrahim to'g'risida munozirlashsizlar? İbrahimni o'zinglarning dinida deb gumon qilisizlar. Holbuki Tavrat bilan Injil İbrahimdan keyin nozil bo'ldi. So'zinglarning asossiz ekanligini tushunmamsizlar?
Yahudilar ve Nasaralar camiasi. Sizlar shundoq kishilarsizlar ki, biladigan narsanglar İsa ustida munozirlashdinglar. Endi sizlar bilmaydigan narsanglar İbrahim ve onun dini ustida nemishqa munozirlashsizlar? İbrahimning ishidagi haqiqatni Allah biladi. Sizlar bilmaysizlar danglar. İbrahim Yahudimu emas, Nasaramu emas, ve lekin to'g'ri dinga e'tiqod qilg'uvchi, Allohga bo'ysunguchi edi. Mushriklardan emas edi. İbrahimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki İbrahimning zamonida ve uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammed aleyhisselam'dır. Bu peygamberinin ümmeti bo'lgan müminlerdir. Allah müminlerinin mededkarıdır. Ehli kitaptan bir türküm kişiler sizlarni ozdurishni umid qiladi. Ular faqat o'zlarini ozdiradi. Buning vabali ularga hassilab azob qilinish bilan o'zlariga qaytadi. Lekin ular buni tuymaydi. Ey ehli kitap, Allah'ның ayetlerini, yani Muhammed aleyhisselam'a nazil qilingan Kur'an'ның haqliqini bilib turib, nimishqa inkar qilasizlar? Ey ehli kitap, nima uchun haqni botilga aralashtirsizlar ve bilib turib haqni, yani Muhammed aleyhisselam'ның kitabınlardaki süptini yoşursizlar? Ehli kitaptan bir türkümü müminlerge nazil kılıngan vahiyge ettigende iman eytinglar. Keşkurunluqı yeni bilinglar. Şunda qısanglar, ula imandan qaytishi mumkin. Fakat sizlarning dininglarga ergashganlarga ishoninglar dedi. Ey Muhammed, aytqin ki, to'g'ri yo'l Allohning yo'lidir. Yahudilar bir-biriga aytadi. Birarsiga sizlarga berilganga o'xshash vahiy berilishdan yoki ularning, ya'ni musulmonlarning qiyomat kuni Parvardigoringlarning dargohida sizlar bilan munozirlashishdan, ya'ni munozirlashib sizlarni yengib qo'yishidan qo'rqib, faqat dininglarga ergashgan odamga ishoninglar. Dininglarda bo'lmagan hech odamning payg'ambarligini e'tirof qilmanglar. Agar sizlar Muhammadning payg'ambarligini iqror qilib, uning diniga kirmasanglar, bu qiyomat kuni sizlarga qarshi pakit bo'ladi. Ey Muhammad, aytqinki, fazl karam, ya'ni payg'ambarlik Allohning ilkidir. Allah uni xohlagan kishiga berdi. Allohning fazli kengdir. Allah hammani bilguchidir. Allah rahmatini o'zi xohlagan kishiga xos qiladi. Allah ulug' fazl egasidir. Ahli kitobdan ba'zi kishilar borki, uningda ko'p mol omonat qo'ysangmi, sana uni qaytirib beradi. Ulardan yana ba'zi kishilarmi borki, uningda bir dinar omonat qo'ysangmi, uning beshida turmag'icha, ya'ni qayta suylimigicha uni sana qaytirib bermaydi. Bu shuning uchunki, ular ummilarning meliga xiyonat qilsak, bizga gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga haram emas dedi. Ular bilib turib Allah nomidan yolg'onni to'qiydi. Undaq emas. Ya'ni ular boshqa dindikilarga zulm qilsa gunoh bo'ladi. Ahdiga vafo qilgan va gunohdan saqlanganlar Allah do'st tutgan kishilardir. Chunki
Allah taqvodorlarni haqiqatan do'st tutadi. Allohga bergan ahdini va qasamlarini ozg'ini badalga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erishamaydi. Qiyomat kuni Allah ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'zi bilan qaramaydi. Ularni gunohlardan poklamaydi. Ular qattiq azobga qoladi. Ulardan, ya'ni Yahudilardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini agir-bugir qilib o'qiydi va uni Alloh tarafidan nozil bo'lgan deydi. Holbuki u Alloh tarafidan nozil bo'lgan emas. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Allah birer insonga kitobni, hikmatni, payg'ambarlikni bergandan keyin uning kishilarga Allohni qo'yib, "Menga banda bo'linglar" deyishi loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambardan mundaq gapning sodir bo'lishini tasavvur qilg'ilib bo'lmaydi. Va lekin u kitobni o'rganganliginglar, o'qiganliginglar uchun Rabboniy bo'linglar deydi. Shuningdek, uning farishtalarni, payg'ambarlarni Rabb qilib olishiga buyurishi loyiq bo'lmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambaringlar sizlarni kufrga buyurumdi. O'z vaqtida Allah payg'ambarlardan chin ahd elib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlardagi narsalarni, ya'ni kitob bilan hikmatni e'tirof qilguvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak dedi. Allah bu ahdini iqror, ya'ni e'tirof qildinglarmi? Shuning, ya'ni bu ish uchun mening ahdimni qabul qildinglarmi dedi. Ular e'tirof qildik dedi. Allah o'zinglarning va tavalaringlarning e'tirof qilganligiga guvoh bo'linglar. Menmu sizlar bilan billa guvoh bo'lg'uchilardandirman dedi. Kimiki shuningdan keyin yuz o'risa, ya'ni ahdini buzsa, ular Allohning itoatidan chiquvchilardir. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasaralar Allohning dinidan, ya'ni islom dinidan boshqa dinni tilamdi. Halbuki osmonlardagilar va zamindagilar ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda Allohga bo'ysungan tursa, ular qiyomat kuni Alloh tarafiga qaytariladi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, biz Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilinganga, ya'ni Qur'onga, Ibrohimga, Ismoilga, Isoqqa, Yaqubqa va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musoga berilganga, ya'ni Tavratga, Isoga berilganga, ya'ni Injilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilganga, ya'ni kitoblarga iymon etdik. Ularning hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. Kimiki islom dinidan g'ayri dinni tilaydi ekan, hargiz u, ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchidir. İman etqandın, payg'ambarning haq ekanligiga shohid bo'lgandan va o'zlariga ro'shan dalillar kelgandan keyin kafir bo'lgan qavmni Allah qandoqmi hidoyat qilsin? Allah zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Allah'ning
farishtalarning va insonlarning hammasining la'natiga uchrash ularga berilgan jazodir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ulardan azob yenikitilmaydi, kechiktirilmaydi. Faqat tavba qilganlar va buzuq amallarni tuzatganlar buningdan mustasno. Allah mundaqlarga mag'firat qilguchidir va mehribondir. Shubhisizki, iymon etgandan keyin kofir bo'lganlar, ondan kufrni texmi oshirganlarning tavbasi hargizmi qabul qilinmaydi. Ani shular gumrohlardir. Shubhisizki, kofir bo'lib tavba qilmasdan kufr bilan o'lganlarning hech biridan yer yuziga bir keladigan oltin fidya bersimi qabul qilinmaydi. Ani shular qattiq azobga qoladi. Ularni Allah'ның azobidan qutuldiradigan hech bir madadkor bo'lmaydi. Avlod ovozliq asarlari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ana shu payg'ambarlarning ba'zisini ba'zisidan ustun qildik. Allah ularning ba'zisi, ya'ni Musa alayhissalom bilan so'zlashdi va ba'zisining, ya'ni Muhammad alayhissalomning darajasini yuqori ko'tardi. Maryam o'g'li Isoga o'liklarni tirildirish, gachilarni, baras kesilini saqaytishga o'xshash ro'shan mo'jizalarni ato qildik. Uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril alayhissalom bilan kuchlantirdik. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ulardan keyin kelgan ummatlar ularga ro'shan dalillar kelgandan keyin o'zaro urushmas edi. Lekin ular ixtilof qilishdi. Ba'zisi iymon etdi, ba'zisi kofir bo'ldi. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ular o'zaro urushmas edi. Lekin Alloh xohlaganini qiladi. Ey müminler, savdo setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kuni, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llarga sarf qilinglar. Kufrani ne'mat qilguvchilar o'zlariga zulm qilguvchilardir. Bir Allohdan boshqa hiç ilah yoktur. Allah hamisha tirikdir. Hammani idora qilib turguchidir. O mugdab qolmaydi. Uni uyqu bosmaydi. Osmonlardagi va zimindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Allohning ruxsatisiz kimmi Allohning oldida shafaat qila olsin? Allah ularning oldidagi, ya'ni dunyoda qilgan, keynidagi, ya'ni ular uchun oxiratda tayyorlagan ishlarning hammasini bilib turadi. Ular Allohning ma'lumotidan, Allah ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni payg'ambarlarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Allohning kursi, ma'lumoti osmonlarni va zaminni o'z ichiga oladi. Osmon zaminni saqlash uningga og'ir kelmaydi. U yuqori martabalikdir. Hammadan ulug'dir. Dinda uningga kirishga zo'rlash yo'qdir. Hidoyat gumrohlikdan aniq ayrildi. Kimiki tağut, ya'ni Allohdan boshqa barcha ma'budni inkor qilib, Allohga iymon etadigan, u sunmas,
mahkam tutqini tutqan bo'ladi. Allah bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. İşlerini bilib turg'uchidir. Allah müminlərinin egisidir. Ularni küfrning zulümetidan imanning yo'riqligiga chiqardi. Kafirlarning egisi şeytandır. Ularni imanning yo'riqligidan gumrohlikning qorong'uligiga chiqardi. Ani shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Parvardigori to'g'risida İbrahim bilan munozirlashgan, Allohning ato qilgan podshohligi uni İbrahim bilan munozirlashishga elib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'rmadingmi? Ayni zamonda İbrahim Allohning borligiga dalil ko'rsatib, mening Parvardigorim o'likni tirildiraydi, tirikni o'ltiraydi dedi. O, menmi o'likni tirildirayman, tirikni o'ltirayman dedi. Namrud o'limga hukm qilingan ikki odamni chaqirtib kelib, birini o'ltirdi, birini qo'yib berdi. İbrahim Namrudning bundoq hamoqatligini ko'rib, Allah haqiqatan kunni sharqdan chiqara oladi. Xudolik da'vosi qiladigan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqin dedi. Bundoq paket oldida kafir eg'iz ocholmay qoldi. Allah zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Yoki sen tam o'gizlari yiqilib vayron bo'lgan xarobi shahar, ya'ni Baytul Muqaddasdan o'tgan kishini, ya'ni Uzayrni ko'rmadingmi? U ajablanib, Allah bu shaharning o'lgan aholisini qandoq tirildira dedi. Allah uni 100 yil o'lik holatida turg'izib, ondan kamoli qudratini ko'rsatish uchun tirildirdi. Allah farishta orqali uningdan bu holatda qanchalik turding deb so'radi. O bir kun yoki bir kunga yetmaydigan vaqt turdim dedi. Allah aytdi: Undaq emas. To'liq 100 yil turding. Yemek içmekinge qarg'in ki buzulmagan. Eshkinge qarg'in ki onun so'maklari chirib ketgan. Sana yuqorqidek odatdan tashqari ishlarni qilganligimiz seni biz kishilarga qudratimizning dalili qilish uchundir. Bu so'maklarga qarg'in ki uni qandoq qurashtiramiz? Ondan uningga go'sh qo'ndiramiz. Yuqorqi ishlar uningga aniq bo'lgan chaqda, ya'ni u ro'shan mo'jizlarni ko'rgan chaqda, u men Allohning hamma narsaga qodir ekanligini bildim dedi. O'z vaqtida İbrahim, Parvardigorim, o'liklarni qandoq tirildirganligini men ko'rsatgin dedi. Allah o'liklarni tirildirganligimga ishonmadingmi dedi. İbrahim, ishondim. Lekin ko'nglim texmi qaror topsin uchun ko'rishni tilayman dedi. Allah aytdi: Qushdan to'tni olg'in. Ularni o'zingga to'plag'in. Ya'ni ularni parchalab, go'shtlari bilan paylarini aralashtirg'in. Ondan har bir taqqa ulardan bir bo'lakni qo'yg'in. Ondan ularni chaqirg'in. Sening oldinga ular chapsan keladi. Bilginki Allah g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Allah'ның yo'lida pul melini sarf qilganlarning sarf qilgan narsasi yerga terilib 7 boshaq chiqargan. Har boshqada 100 don tutgan bir donga o'xshaydi. Allah xohlagan bandisiga hassilab savob beradi. Allah'ның marhamati cheklik emas, kengdir. Allah mal sarf qilg'uchining niyatini bilguchidir. Pul melini
Allah yo'lida sarf qiladigan, orqasidan uningga minnat qilmaydigan va xayri saxovatiga erishganlarni ranjitmaydigan kishilar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga qiyomat kuni qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yaxshi so'z va kechirish keyin arziyat yetkazadigan sadiqidan afzaldir. Allah bandalarining sadiqasidan behojatdir. Halimidir. Ya'ni amriga xiloflik qilganlarni jazolashga oldirab ketmaydi. Ey mu'minlar, pul melini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan, Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilayotganiga o'xshash bergan sadiqanglarni minnat qilish va aziyat yetkazish bilan bekor qilayotmanglar. Bundoq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan odam xuddi ustiga to'pchang qo'nib qolgan, qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan siliq toshga o'xshaydi. Ular qilgan amallari uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'lolmaydi. Allah kofir qavmni hidoyat qilmaydi. Mollarini Allohning roziligini tilash va nafslarini sadiqa ihsonga odatlantirish yuzidan sarf qiladiganlar egizlikka joylashgan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lsa, mevasi 2 has ko'p bo'ladigan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lmasa, shabnam bilanmi qanadigan, ya'ni qaysi holda bo'lsin, meva beradigan bir boqqa o'xshaydi. Demak, bunda xayri saxovatlik odam meli ko'p bo'lsa, ko'pga yarasha, oz bo'lsa, ozga yarasha beradi. Allah qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Aranglarda kimmi yoqtirsinki, uning xormuluq, üzümlük, ostidan eriqlar eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir big'i bo'lsin. Uning o'zi qerib qolgan, bolalari ushoq bo'lib, bu bog' o't ilib kelgan bir qora bo'ronda kuyib ketsin. Sizlarning o'yinishinglar uchun Allah sizlarga oyatlarini shundoq go'zal misol bilan bayon qiladi. Ya'ni pul milini riyo uchun sarf qilgan yoki boshqalarga ranjitish, minnat qilish bilan sarf qilgan odam savobini eng muhtoj turg'uliq yo'qitib qo'ygan bo'ladi. Ey mu'minlar, sizlar erishgan narsalarning va biz sizlarga zimindan chiqarib bergan narsalar, ya'ni ochliqlar, mevalarning yaxshilaridan sadiqa qilinglar. O'zinglarmi faqat ko'zinglarni yumib turib oladigan nacharlarni ilg'ab sadiqa qilmanglar. Bilinglarki, Allah bundaq sadiqanglardan behojatdir. Hamdiga loyiqdir. Shayton sizlarni fiqrlikdan qo'rqitadi. Yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa zakat bermaslikka buyuruydi. Allah sizlarga o'z mag'firatini va fazilini va'da qiladi. Allohning marhamati kengdir. U hammani bilib turg'uchidir. Hikmatni, ya'ni yaxshi amalga yetaklaydigan foydali ilmni xohlagan bandasiga ato qiladi. Hikmat ato qilingan odamga ko'p yaxshilik ato qilingan bo'ladi. Faqat aqlli odamlarla buningdan pand nasihat oladi. Nimini xayri ihson qilmanglar, ya'ni Allohning yo'lida nimini va'da qilmanglar, Allah uni haqiqatan bilib turadi. Zolimlar, ya'ni zakatni ma'ni qilguvchilar yoki pul melini gunoh ishlarga sarf qilguvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi. Sadiqini oshkora bersanglar, bu yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsullarga bersanglar, texmi yaxshidir. Bu sizlarning ba'zi gunohlaringlarga kaforat bo'ladi. Allah sizlarning qilgan amallaringlardan xabardordir.
ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir. Lekin Alloh xohlagan bandisini hidoyat qiladi. Melinglardan nimani xayr ehson qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchunla xayri ehson qilasizlar. Ya'ni xayri ehsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'zda tutmanglar. Melinglardan nimani xayri ehson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kemaytilmaydi. O'zini Alloh yo'liga atgan, tirikchilik qilish uchun yiroq joylarga boranmaydigan yo'qsullarga xayri ehson qilinishi kerak. Ahvolni uqmaganlar ularning narsa tilmaganliklariga qarab, ularni boy deb gumon qiladi. Ularning chiroyidan toniysan. Ular kishilarga chaplashib edib, tilamchilik qilmaydi. Melinglardan nimani xayri ehson qilmanglar, Alloh haqiqatan uni bilguchidir. Mollarini kech-kunduz, ya'ni hamma vaqt yo'shirin va oshkori yo'sinda xayri ehson qiladiganlar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlardan jin chipilib qolgan sarang odamlardek qo'pidi. Bu shuning uchunki ular Alloh harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq jazoniga o'xshash jazoni nimishqa harom bo'ladi dedi. Alloh savdo setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganligi shaxsga va jamiyatga ziyonliq bo'lganligi uchun harom qildi. Kimiki Parvardigori tarafidan vaz nasihat kelgandan keyin, ya'ni jazoni ma'ni qilingandan keyin uningdan yansa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Alloh xolisa uni kechiradi. Xolisa jazolaydi. Qayta jazoni qilganlar ahli do'zax bo'lib, do'zaxda mangu qoladi. Alloh jazonining barkitini o'chirib etadi. Sadiqining barkitini ziyoda qiladi. Alloh har bir noshukr, ya'ni jazonini halol sanig'uchi gunohkorni do'st tutmaydi. Iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, namoz o'qigan, zakot bergan kishilar Parvardigorining dargohida cho'ng savobga erishadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Ey iymon etgan kishilar, haqiqiy mu'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Kishilarning zimmasida qilib qolgan jazonini, ya'ni o'simni olmanglar. Agar undoq qilsanglar, bilinglarki, Alloh va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi. Agar jazoni qilishdan tavba qilsanglar, qarz bergan sarmoyanglar o'zinglarga qaytadi. Boshqalarni ziyon tatqizmaysizlar. O'zinglarmi ziyon tatmaysizlar. Agar qarzdorning qo'li qisqa bo'lsa, uning holi yaxshilang'ichi kutinglar. Agar xayrlik ish ekanligini bilsanglar, qiyinchilikda qolgan qarzdordan oladigan qarzini uningga sadiqa qilib berayotganinglar sizlar uchun texmi yaxshidir. Sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kemaytilib,
yomon amali ko'paytilmaydi. Ey mu'minlar, muddat belgilab o'zaro qarz berishsanglar, uni hujjat qilib yezib qo'yinglar. Oranglardagi xat biladigan kishi uni kam ziyoda qilmay odillik bilan yozsin. Xat biladigan kishi Allah onunğa bildirgandek to'g'rilik bilan yezishni rad qilmasin. U yozsin. Zimmisida boshqalarning haqqi bo'lgan odam yozadigan kishiga aytib bersin. Qarzdor Parvardigori Allohdan qo'rqsin. Qarz olgan narsasidan hech nimani kemaytib etmasin. Agar qarz olg'uchi odam ahmaq, ya'ni xudbin, aqlsiz, isrofxo'r yoki ojiz, ya'ni kichik bola yoki bekmi qeri bo'lsa, yoki gap qilolmasligi, g'achiligi, kekeshligi tufaylidan o'zi aytib beranmasa, uning ishlarini boshqurg'uchi odam odillik bilan aytib bersin. Sizlar er kishinglardan 2 kishini guvohlikka taklif qilinglar. Agar 2 er kishi yo'q bo'lsa, sizlar adolatiga, diyonatiga rozi bo'ladigan kishilardan bir er, 2 ayolni guvohlikka taklif qilinglar. Bu 2 ayolning birisi unutib qolsa, ikkinchisi esiga soladi. Guvohchilar guvohlikka chaqirilgan vaqtda guvoh bo'lishdan bosh tortmasin. Qarz mayli oz bo'lsin, mayli ko'p bo'lsin, uni qaytirish vaqti bilan qo'shib yezishdan erinmanglar. Allohning nazarida, ya'ni hukmida bu eng odillik va eng isbotliqdir. Ya'ni guvohlikning unutilmasligini eng isbotlag'uchidir. Gumonlanmasliqlarga eng yaqindir. Lekin oranglarda qilishgan qo'lmu-qo'l sodida hujjat yozmasanglarmi hech gunoh bo'lmaydi. O'zaro soda qilishgan vaqtinglarda guvohchi taklif qilinglar. Putukchigimi, guvohchigimi ziyon yetkazilmasin. Agar ziyon yetkazsanglar, gunoh o'tkazgan bo'lasizlar. Allohning amriga va nahiysiga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Allah sizlarga o'g'itadi. Ya'ni sizlarga ikkili dunyoda foydali bo'lgan ilmni berdi. Allah hamma narsani bilguchidir. Agar sizlar safar ustida bo'lib, xat yoza oladigan odamni topolmasanglar, bu chaqda qarz hujjati yezib berishning o'rniga go'ri qo'ydigan narsani topshirsanglar bo'ladi. Oranglarda biringlarga ishinib omonat qo'ysa, u chaqda omonatni olg'uchi odam omonatni topshirsin. Ya'ni qarz berguchi qarz olg'uchiga ishinib, uningdan bir narsani go'ri olmasa, qarzdor qarzini deyishgan vaqtida qaytirsin. Qarzdor omonatga rioya qilishda Parvardigoridan qo'rqsin. Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimiki uni yo'shirdikan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Allah qilmishinglarni tamoman bilguchidir. Osmonlardagi, zimindagi shaylar igdorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin, Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkor qilinglar, mayli yo'shiringlar, uning uchun Allah sizlardan hisob oladi. Allah xohlagan kishiga mag'firat qiladi. Xohlagan kishiga azob beradi. Allah hamma narsaga qodirdir. Payg'ambar Parvardigori tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Mu'minlarmi iymon keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishtalariga, kitoblarga va payg'ambarlarga iymon keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisiga iymon etmay qolmaymiz deydi. Ular
biz da'vatingni angladik va amringga itoat qildik. Parvardigorimiz, mag'firatingni tilaymiz. Oxiri yonadigan joyimiz Sening dargoyingdir deydi. Allah hech kimni taqati yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir. Yomonligining jazosi mu o'zigidir. Ular Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolatsak, ya'ni biz unutish yoki savanlik sababidan amringni to'liq o'rlayolmasak, bizni jazoga tortmag'in. Parvardigorimiz, bizdan ilgirikilarga yukliginingga o'xshash bizga og'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmag'in. Parvardigorimiz, kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmag'in. Bizni kechirgin. Bizga mag'firat qilgin. Bizga rahim qilgin. Sen bizning egimizsan. Kafir qavmga qarshi bizga yordam bergin deydi. Sura Al-Imron 200 oyat. Madinadan nozil bo'lgan. Nihoyatda shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah hamisha tirikdir. Mahluqotni idora qilib turg'uchidir. Ey Muhammad, o'zidan ilgiriki kitoblarni tasdiq qilg'uchi haq kitobni, ya'ni Qur'onni Allah sana nozil qildi. Ilgiri kishilarga yo'l ko'rsatguchi qilib Tavrat bilan Injilni nozil qilgan edi. Haq bilan botilni ayirg'uchi kitobni, ya'ni barliq samoviy kitoblarni nozil qildi. Shubhisizki Allohning oyatlarini inkor qilganlar oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Allah g'olibdir. Yamonlarni jazolag'uchidir. Shubhisizki osmon va zimindagi hech narsa Allohga maxfiy emas. U sizlarni bachidonlarda, ya'ni onanglarning qursig'idagi chig'inglarda o'zi xohlagan shaklga kirgizadi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ey Muhammad, u Allah sana kitobni, ya'ni Qur'onni nozil qildi. Uningda mahkam, ya'ni ma'nisi ochiq oyatlar borki, ular kitobning, ya'ni bütün Qur'onning asosidir. Yana boshqa mutashabih, ya'ni ma'nisi muayyan emas oyatlar bordir. Dillarda agirlik bor, ya'ni gumrohlikqa moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ro'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga agishidi. Ya'ni mutashabih oyatlarni o'z nafsi xohishi bo'yicha tushundirdi. Bundaq oyatlarning haqiqiy ma'nisini faqat Alloh biladi. Ilimni to'shqanlar aytadi. Uningga ishondik. Hammasi Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan. Buni faqat aql egilirlar tushunadi. Parvardigorimiz, bizni hidoyat qilganingdan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib etmagin. Bizga dargohingdan rahmat beg'ishlag'in. Shubhisizki sen bandalaringga atolarni bekmu beg'ishlag'uchisan. Parvardigorimiz, shubhisizki kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni hisob elinadigan qiyomat kunida kishilarni to'plag'uchisan. Shubhisizki
Allah va'dasiga xiloflik qilmaydi. Kafirlarning mollari, bolalari Allohning azobi oldida haqiqatan hech narsaga dal bo'lolmaydi. Ular, ya'ni kuffarlar do'zaxning yiqilg'usidir. Bu kuffarlarning holi Piravin tavallarining va ularning ilgirikilarining holiga o'xshaydi. Ular bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqardi. Gunohi tufaylidan Allah ularni jazoladi. Allah'ның jazosi qattiqdir. Ey Muhammad, kafirlarga aytqinki, sizlar dunyoda mag'lub qilinsizlar va oxiratda jahannamga to'planinsizlar. Jahannam nima degan yomon to'shak? Ey Yahudilar jamoasi, Badrda jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Biri Allah yo'lida urushayotgan guruhdir. Yana bir musulmonlarni sonini o'zlaridak ikki barobar ochiq ko'rgan kafirlar guruhidir. Ya'ni Allah kafirlarga qo'rqinch selish bilan ularni urushdan qo'l yig'dirish uchun kafirlarga musulmonlarning sonini jiq ko'rsatdi. Allah xohlagan kishiga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egalari uchun ibrat bor. Ayollar, o'g'illar, oltin kumushdan to'plangan ko'p mollar, arg'umoqlar, chorvalar va ekinlardan iborat ko'ngil tortadigan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ular dunyo tirikchiligida manfaatlanadigan baqosi yo'q shaylardir. Allohning dargohida bo'lsa, qaytadigan go'zal joy, ya'ni jannat bordir. Shuning uchun boshqaga emas, jannatga qiziqish kerak. Ey Muhammad, qavmingga aytqinki, sizlarga ulardanmi, ya'ni dunyoning zibu zinatlari va ne'matlardanmi yaxshi bo'lgan narsalarni aytib beraymi? Taqvodorlar uchun Parvardigori huzurida ostidan o'stangni eqib turadigan jannatlar bo'lib, ular jannatlarda mangu qoladi. Jannatlarda pok juftilar bor. Taqvodorlar uchun yana Allohning rizosi bor. Allah bandalarni, ya'ni ularning hamma ishlarini ko'rib turguchidir. Ular, ya'ni taqvodorlar, Parvardigorimiz, biz shubhasiz iymon etdik. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin, bizni do'zax azobidan saqlag'in deydi. Ular, ya'ni taqvodorlar sabr qilg'uvchilardir, rostchillardir, Allohga itoat qilg'uvchilardir, yaxshilik yo'llarga pul mollarini sarf qilg'uvchilardir va saharlarda istig'for etquchilardir. Allah adolatni barpo qilgan holda guvohlik berdiki, uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Farishtalarmi, ilm ahillarmi shundoq guvohlik berdi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Haqiqatan Allohning nazarida maqbul din islom dinidir. Kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat o'zlariga ilm kelgandan keyinla o'zaro hasad qilishib, ixtilof qilishdi. Ya'ni islomning haqligini, Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini ro'shan paketlar orqali bilib turib, ko'ralmaslikdan inkor qilishdi. Kimiki Allohning oyatlarini inkor qiladi ekan, Allah uni yaqinda jazolaydi.
Allah tez hesap alğıçıdır. Ey Muhammed, agar ular sen bilan din barısida munozirlashsa, manga ergashganlar bilan birlikda men o'zimni Allohga topshirdim. Ya'ni Allohning amirlariga bo'ysunuvchimiz degin. Kitob berilganlarga, ya'ni Yahudilar va Nasaralarga va ummilarga, ya'ni Arab mushriklarga musulmon bo'ldinglarmi degin. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular yuz o'risa, sana hech ziyni yo'q. Sening faqat tabliğ qilish mas'uliyating bor. Allah bandalarini, ya'ni hamma ahvolini ko'rib turg'uchidir. Allah'ның oyatlarini inkar qiladiganlar, payg'ambarlarni nahaq o'ltirdiganlar, kishilarning ichidagi adolatga buyuradiganlar, ya'ni Allohga da'vat qilguvchilarni o'ltirdiganlarga cho'qim qattiq azob bilan xush xabar bergin. Ani shularning dunyo va oxiratdagi amallari bekor bo'ldi. Ularga hech yordam qilguvchi yo'qdir. Kitobdan nasibi berilganlar, ya'ni Yahudilarning o'limalarini ko'rmidingmi? Ular o'z orasida datalash qilishgan ishlar to'g'risida Allohning kitobi bo'yicha hukm chiqarishga chaqirilsa, ularning bir turkumi buningdan, ya'ni Allohning hukmini qabul qilishdan yuz o'riydi. Ular haqdan yuz o'rgichilardir. Ya'ni haqdan yuz o'rish ularning tabiatiga singib ketgan. Bu ularning do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zayga cho'qingan 40 kunlik vaqtli ko'ydirdi deganliklari va dinni jihatda o'ydirib chiqargan narsalarining o'zlarini oldiganligi uchundir. Kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'playmiz. Har bir kishining qilgan ishining jazosi va mukofoti to'liq beriladigan, ularga azobni ziyoda qilib etish yoki savobni kamaytirib etish bilan zulm qilinmaydigan shu chaqda ularning holi qandoq bo'ladi? Aytqinki, padişahlıqning egisi bo'lgan ey Allah, xohlagan odamga padişahlıqni berasan, xohlagan odamdan padişahlıqni tortib olasan, xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilikning xazinasi yolg'iz sening qo'lingdadir. Sen haqiqatan hammaga qodirsan. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechiga kirgizsan. Shuning bilan kech kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turadi. Jonliqni, ya'ni tirik bo'lgan insonni, hayvonni jonsizdan, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanidan chiqarsan. Jonsizni, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanini jonliqdan, ya'ni jonliq bo'lgan insondan, hayvondan chiqarsan. O'zing xohlagan kishiga hisobsiz rizq berasan. Müminler müminlerini qo'yib, kafirlarni do'st tutmasin. Kimiki shunda qiladigan, u Allohning do'stligiga erishamaydi. Ulardan qo'rqib do'stlik izhor qilishinglar buningdan mustasno. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Oxir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Aniqki dilinglardagini mayli yoshiringlar, mayli oshkorlanglar, Allah onu bilib turadi. Allah osmonlardagi va zimindagi narsalarni mo bilib turadi. Allah her narsaga qodirdir. U kunda, ya'ni qiyomat kunida her odamning qilgan yaxshi ishlari,
yaman ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ular yaman ishlarini ko'rmaslikni o'z bilan yaman ishlarining orasida mashriq bilan mag'ribning orasidek uzun musofa bo'lishini orzu qiladi. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Allah bandalarga mehribondir. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergishinglar ki Allah sizlarni do'st tutadi. O'tganki gunohinglarni mag'firat qiladi. Allah nihoyatda mag'firat qilg'uchidir. Nihoyatda mehribondir. Aytqinki, Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Agar ular itoat qilishdan yuz o'risa, Allah kofirlarni, ya'ni Allohning oyatlarini inkor qilganlarni do'st tutmaydi. Allah haqiqatan Odamni, Nuhni, İbrahim avlodini, İmron avlodini payg'ambarlikka tanlab, ularni o'zlarining zamonidagi jahon ahlidan ortiq qildi. U avlodlar bir-biri bilan qondoshdir. Allah bandalarning so'zlarini anglab turg'uchidir. Bandalarning niyatlarini bilib turg'uchidir. O'z vaqtida İmronning ayoli aytdi: Parvardigorim, men qo'rsqimdagi farzandimni dunyo ishlaridan ozod qilingan holda cho'qim sening xizmatingga otidim. Bu nazramni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimni anglab turg'uchisan. Niyatimni bilib turg'uchisan. U qiz tuqqan vaqtida: "Ey Parvardigorim, qiz tug'dim" dedi. Uning nima tuqqanligini Allah obdan biladi. U talab qilgan o'g'il ata qilingan qizga o'xshash emas, balki bu qiz ortiqdir. İmronning ayoli aytdiki, men uni Maryam otadim. Men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun sana seg'inib, qo'g'landi shaytondan panoh tilayman. Uni Parvardigori chiroyliqcha qabul qildi. Uni obdan o'stirdi. Uningga Zakariyani kepil qildi. Ya'ni uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi. Zakariya har qitim uning ibodatgohiga uni ko'gili kirsa, uning yonida biror yemeklik uchirtatdi. U: "Ey Maryam, bu sana qayerdan keldi?" deydi. Maryam: "U Allah tarafidan keldi" deydi. Allah haqiqatan xohlagan odamga jafo mushaqqatsizla hisobsiz rizq berdi. Shu vaqtda, ya'ni Maryamning karomatini ko'rgan chog'da, Zakariya Parvardigoriga duo qilib: "Ey Parvardigorim, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin. Haqiqatan duoni eshitguchisan" dedi. U ibodatgohida namoz o'qiyotganda farishtalar uningga: "Sana Allohning kalimasi, ya'ni İsa'ni tasdiq qilguvchi, Sayyid, parhezkor va yaxshilardan bo'lgan Yahyo ismli bir payg'ambar bilan xush xabar berdi" deb nido qildi. U: "Parvardigorim, men qerib qolgan tursam, ayolim tug'utdan qolgan tursa, qandoqmi mening o'g'lim bo'lsin" dedi. Farishtalar: "Allah shuningdek xolig'ini qiladi. Ya'ni qudrati ilohiya hech narsadan ojiz emas" dedi. U: "Parvardigorim,
Manga ayolimning homildor bo'lganligiga bir nishona ato qilgin, dedi. Allah sana bo'ladigan nishoni shuki, 3 kungacha kishilarga so'z qilolmaysan. Ya'ni zikr tasbih etishdan boshqa so'zga tiling kelmaydi. Faqat ishoratli qilasan. Nimetimga shukr qilish yuzidan Parvardigoringni ko'p yod et. Kechda atganda tasbih et, dedi. Farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah haqiqatan seni bütün ayollar ichidan tanladi. Seni pok qildi. Seni bütün jahon ayollaridan ortiq qildi. Ey Maryam, Parvardigoringga itoat qil, sajda qil va ruku qilguvchilar bilan birga ruku qil. Ey Muhammad, bu sana vahiy qilayotganimiz g'ayib xabarlardandir." Maryamni ularning qaysisi tarbiyasiga elish masalasida chek tashlash yuzidan qalamlarini suvga tashlagan chaqda sen ularning yenida yo'q eding. Maryamning kimning tarbiyasida bo'lishini o'zaro janjal qilishganlarida sen ularning yenida yo'q eding. O'z vaqtida farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah sana otining vasitasiz Allah'ның bir kalimasidan törelgen bir buvoq bilan xush xabar berdi ki, uning ismi Masih Maryam o'g'li İsa'dır. O dünya ve ahirette obro'yliq ve Allah'qa yaqinlardan bo'ladi. O böşükdimi, yani buvoqliq chig'idimi, o'ttir yosh bo'lgandimi, kishilarga payg'ambarlarning so'zini so'zlaydi va taqvodorlikda komil yaxshi odamlardan bo'ladi. Maryam, Parvardigorim, manga insonning qo'li tegmagan tursa, ya'ni erlik bo'lmasam qandoq bolam bo'ladi, dedi. Farishta Allah xoliqini shundoq yaratdi. Ya'ni ota-ona orqaliqmi va uningsizmi yaratdi. Biror ishning bo'lishini iroda qilsa, vujudga kel deydi-da. Vujudga keladi, dedi. Allah uningga xatni, hikmatni, ya'ni so'z harakatda to'g'ri bo'lishni, Tavratni, İncilni o'rgatdi. Uni Bani İsroilga payg'ambar qilib avatdi. U deydi: "Shubhisizki, sizlarga men Rabbinglar tarafidan bo'lgan payg'ambarlikimning rostligini ko'rsatadigan bir mo'jiza ilib keldim. Men sizlarga loydin qushning shaklidek bir narsa yasayman. Ondan uningga puvlayman da Allah'ның izni bilan u qush bo'ladi. Tug'mi ko'rni, baras kesilini saqaytaman. Allah'ның izni bilan o'liklarni tirildirman. Sizlar yeydigan va uyinglarda saqlaydigan yemekliklardan xabar berman. Ya'ni sizlarning yo'shirin ahvolinglarni aytib beralayman. Shubhisizki, agar sizlar Allah'ның mo'jizalariga ishonguchi bo'lsanglar, buningda, ya'ni men keltirgan mo'jizalarda sizlar uchun albatta mening rostligimni ko'rsatadigan ro'shan alomat bor. Men ilgari kelgan Tavratni tasdiq qilgan holda keldim. Sizlarga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan dalil elib keldim. Allah'tan qo'rqinglar va mening amrimga itoat qilinglar. Allah haqiqatan mening Parvardigorimdir. Sizlarningmi Parvardigoringlardir. Uningga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir. İsa ularni, ya'ni Yahudilardan kufrni, kufrda ching turib,
uni o'ltirish niyatiga kelganligini sezgan chaqda Allah uchun Allohga da'vat qilish yo'lida menga kimlar yordam berdi dedi. Havariylar, ya'ni uning tavalaridan haqiqiy mu'minlar aytdi. Allah uchun sana biz yordam beramiz. Allohga iymon etdik. Guvoh bo'lgunki, biz payg'ambarligingga bo'ysunguchilarmiz. Parvardigorimiz, sen nozil qilgan kitobga ishondik. Payg'ambarga ergashdik. Bizni hidoyatingga shohid bo'lganlar qatorida qilgin. Ular mikr ishlatdi, ya'ni İsa alayhissalomni o'ltirmoqchi bo'ldi. Allah ularning mikrini barbod qildi. İsa alayhissalomni qutqizib osmonga elib chiqib ketdi. Allah mikr qilguvchilarning jazosini obdan berguchidir. O'z vaqtida Allah aytdi: "Ey İsa, men seni ajling yetganda qabzi ruh qilaman. Seni dergahimga ko'tiraman, ya'ni osmonga elib chiqaman. Seni kofirlardan pok qilaman, ya'ni seni o'ltirmoqchi bo'lgan yomonlarning sharridan saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomatgacha kofirlardan ustun qilaman. Ondan mening dergahimga qaytsizlar. Sizlar ixtilof qilishgan ish, ya'ni İsa'nın işi ustida aranglarda men hukm chiqarman. Kofirlarga bo'lsa dunyo va oxiratda qattiq azob qilaman. Ulardan Allohning azobini to'sadigan hech madadkor bo'lmaydi. Iymon etgan va yaxshi amal qilganlarga kelsak, Allah ularning qilgan yaxshi amallarining ajrini to'liq berdi. Allah zolimlarni do'st tutmaydi. Zolimlarni do'st tutmaydigan zot qandoqmi bandalarga zulm qilsin? Ey Muhammad, bu bo'lsa sana biz o'qib berayotgan oyatlardir va hikmatli Qur'ondir. Shubhisizki Allah'ın nazarida İsa'nın misali u adsiz yaratılganlıktan Adem'nin, yani Adem aleyhisselam'ның misaliga o'xshaydi. Ademni Allah ata-onasiz tuproqdan yaratdi. Ondan uningga vujudga kel dedi-de, u vujudga keldi. İsa'nın işi Adem'nin işidan ajablanarlik emas. İsa haqqidagi bu söz Allah tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Sen shak qilguvchilardan bo'lmag'in. Sen İsa to'g'riliq haqiqiy ma'lumotga ega bo'lganingdan keyin kimlarki sen bilan munozirlashsa, sen ularga kelinglar, o'g'illarimizni va o'g'illaringlarni, ayollarimizni va ayollaringlarni, o'zlarimizni va o'zlaringlarni yig'ib Allohning la'nati yolg'onchilarga bo'lsin deb Allohga yol urib duo qilayli degin. Shubhisizki bu albatta rost qissasidir. Bir Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Allah haqiqatan g'olibdir. Hikmat bilan ish qilguchidir. Agar ular iymondan yuz o'risa, ular buzg'unchilardir. Shubhisizki Allah buzg'unchilarni bilib turadi. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat Allohga ibodat qilish, Allohga hech narsani sherik keltirmaslik, Allohni qo'yib bir-birimizni Xudo qilolmaslikdek, hammamizga o'rtaq bo'lgan bir so'zga, ya'ni
bir xil aqidaga amal qilayli degin. Agar ular yuz o'risa, ya'ni buni qabul qilmasa, Yahudilar va Nasaralar jamoasi bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar nima uchun İbrahim to'g'risida munozirlashsizlar? İbrahimni o'zinglarning dinida deb gumon qilasizlar. Holbuki Tavrat bilan Injil İbrahimdan keyin nozil bo'ldi. Sözünlərinin asassız ekanligini tushunmamsizlar? Yahudilar və Nasaralar jamoasi. Sizlar shundoq kishilarsizlar ki, biladigan narsanglar İsa ustida munozirlashdinglar. Endi sizlar bilmaydigan narsanglar İbrahim və onun dini ustida nemishqa munozirlashsizlar? İbrahimning ishidagi haqiqatni Allah biladi. Sizlar bilmaysizlar denglar. İbrahim Yahudimu emas, Nasaramu emas, va lekin to'g'ri dinga e'tiqod qilguvchi, Allohga bo'ysung'uchi edi. Mushriklardan emas edi. İbrahimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki İbrahimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan mu'minlardir. Allah mu'minlarning madadkoridir. Ahli kitobdan bir turkum kishilar sizlarni ozdirishni umid qiladi. Ular faqat o'zlarini ozdiradi. Buning vabali ularga hassilab azob qilinish bilan o'zlariga qaytadi. Lekin ular buni tuymaydi. Ahli kitob, Allohning oyatlarini, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan Qur'onning haqligini bilib turib, nimishqa inkor qilasizlar? Ahli kitob, nima uchun haqni botilga aralashtirsizlar va bilib turib haqni, ya'ni Muhammad alayhissalomning kitobinglardagi sifatini yo'shirsizlar? Ahli kitobdan bir turkumi müminlərə nazil qılınğan vəhiyyə ətdigəndə iman eytinglar. Kəşqurunluqı yeni bilinglar. Şunda qısanglar, ular imandan qaytishi mumkin. Faqat sizlərning dininglarga ergashganlarga ishoninglar dedi. Muhammad, aytqinki, to'g'ri yo'l Allohning yo'lidir. Yahudilar bir-biriga aytadi. Birarsiga sizlarga berilganga o'xshash vahiy berilishdan yoki ularning, ya'ni musulmonlarning qiyomat kuni Parvardigoringlarning dargohida sizlar bilan munozirlashishdan, ya'ni munozirlashib sizlarni yengib qo'yishidan qo'rqib, faqat dininglarga ergashgan odamga ishoninglar. Dininglarda bo'lmagan hech odamning payg'ambarligini e'tirof qilmanglar. Agar sizlar Muhammadning payg'ambarligini iqror qilib, uning diniga kirmasanglar, bu qiyomat kuni sizlarga qarshi pokit bo'ladi. Muhammad, aytqinki, fazl karam, ya'ni payg'ambarlik Allohning ilkidir. Allah uni xohlagan kishiga berdi. Allohning fazli kengdir. Allah hammani bilguchidir. Allah rahmatini o'zi xohlagan kishiga xos qiladi. Allah ulug' fazl egasidir. Ahli kitobdan ba'zi kishilar borki, uningda ko'p mol omonat qo'ysangmi, sana uni qaytirib beradi. Ulardan yana ba'zi kishilarmi borki,
uningda 1 dinar omonat qo'ysangmi, uning beshida turmig'icha, ya'ni qayta suylimigicha uni sana qaytarib bermaydi. Bu shuning uchunki, ular ummilarning meliga xiyonat qilsak, bizga gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga harom emas dedi. Ular bilib turib Allah nomidan yolg'onni to'qiydi. Undaq emas. Ya'ni ular boshqa dindikilarga zulm qilsa gunoh bo'ladi. Ahdiga vafo qilgan va gunohdan saqlanganlar Allah do'st tutgan kishilardir. Chunki Allah taqvodorlarni haqiqatan do'st tutadi. Allohga bergan ahdini va qasamlarini ozg'ini badalga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erishamaydi. Qiyomat kuni Allah ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'zi bilan qaramaydi. Ularni gunohlardan poklamaydi. Ular qattiq azobga qoladi. Ulardan, ya'ni Yahudilardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini agir-bugir qilib o'qiydi va uni Alloh tarafidan nozil bo'lgan deydi. Holbuki u Alloh tarafidan nozil bo'lgan emas. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Allah birər insonga kitobni, hikmatni, payg'ambarlikni bergandan keyin uning kishilarga Allohni qo'yib, "Menga banda bo'linglar" deyishi loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambardan mundaq gapning sodir bo'lishini tasavvur qilg'ilib bo'lmaydi. Va lekin u kitobni o'rganganliginglar, o'qiganliginglar uchun Rabbani bo'linglar deydi. Shuningdek, uning farishtalarni, payg'ambarlarni Rabb qilib olishiga buyurishi loyiq bo'lmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambaringlar sizlarni kufrga buyurumdi. O'z vaqtida Allah payg'ambarlardan chin ahd elib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlardagi narsalarni, ya'ni kitob bilan hikmatni e'tirof qilguvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak dedi. Allah bu ahdini iqror, ya'ni e'tirof qildinglarmi? Shuning, ya'ni bu ish uchun mening ahdimni qabul qildinglarmi dedi. Ular e'tirof qildik dedi. Allah o'zinglarning va tavallaringlarning e'tirof qilganligiga guvoh bo'linglar. Menmu sizlar bilan billa guvoh bo'lg'uchilardindurman dedi. Kimiki shuningdan keyin yuz o'risa, ya'ni ahdini buzsa, ular Allohning itoatidan chiquvchilardir. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasaralar Allohning dinidan, ya'ni islom dinidan boshqa dinni tilamdi. Halbuki osmonlardagilar va zamindagilar ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda Allohga bo'ysungan tursa, ular qiyomat kuni Alloh tarafiga qaytariladi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, biz Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilinganga, ya'ni Qur'onga, İbrahimga, İsmoilga, İsaqqa, Yaqubqa va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musoga berilganga, ya'ni Tavratga, İsoga berilganga, ya'ni İncilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilganga, ya'ni kitoblarga iymon etdik.
ularning hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. Kimiki islom dinidan g'ayri dinni tilaydigan, hargiz u, ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchidir. İman etqandan, payg'ambarning haq ekanligiga shohid bo'lgandan va o'zlariga ro'shan dalillar kelgandan keyin kofir bo'lgan qavmni Alloh qandoqmi hidoyat qilsin? Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Allohning farishtlarning va insonlarning hammasining la'natiga uchrash ularga berilgan jazodir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ulardan azob yenitilmaydi, kechiktirilmaydi. Faqat tavba qilganlar va buzuq amallarni tuzatganlar buningdan mustasno. Alloh mundaqlarga mag'firat qilguchidir va mehribondir. Shubhisizki, iymon etgandan keyin kofir bo'lganlar, ondan kufrni texmi oshirganlarning tavbasi hargizmi qabul qilinmaydi. Ani shular gumrohlardir. Shubhisizki, kofir bo'lib tavba qilmasdan kufr bilan o'lganlarning hech biridan yer yuziga bir keladigan oltin fidya bersimi qabul qilinmaydi. Ani shular qattiq azobga qoladi. Ularni Allohning azobidan qutuldiradigan hech bir madadkor bo'lmaydi. Avlod ovozliq asarlari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ani shu payg'ambarlarning ba'zisini ba'zisidan ustun qildik. Alloh ularning ba'zisi, ya'ni Musa alayhissalom bilan so'zlashdi va ba'zisining, ya'ni Muhammad alayhissalomning darajasini yuqori ko'tardi. Maryam o'g'li Isoga o'liklarni tirildirish, gachilarni, baras kesilini saqaytishga o'xshash ro'shan mo'jizalarni ato qildik. Uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril alayhissalom bilan kuchlantirdik. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ulardan keyin kelgan ummatlar ularga ro'shan dalillar kelgandan keyin o'zaro urushmas edi. Lekin ular ixtilof qilishdi. Ba'zisi iymon etdi, ba'zisi kofir bo'ldi. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ular o'zaro urushmas edi. Lekin Alloh xohlaganini qiladi. Ey müminler, savdo setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kuni, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llarga sarf qilinglar. Kufrani ne'mat qilguvchilar o'zlariga zulm qilguvchilardir. Bir Allohdan boshqa hiç ilah yoktur. Allah hamisha tirikdir. Hammani idora qilib turguchidir. U mugdab qolmaydi. Uni uyqu bosmaydi. Osmonlardagi va zimindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Allohning ruxsatisiz kimmi Allohning oldida shafaat qila olsin? Allah ularning oldidagi, ya'ni dunyoda qilgan, keynidagi, ya'ni ular uchun oxiratda tayyorlagan ishlarning hammasini bilib turadi. Ular Allohning ma'lumotidan, Alloh ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni
payg'ambarlarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Allohning kursi, ma'lumoti osmonlarni va zaminni o'z ichiga oladi. Osmon zaminni saqlash uningga eg'ir kelmaydi. U yuqori martabalikdir. Hammadan ulug'dir. Dinda uningga kirishga zo'rlash yo'qdir. Hidoyat gumrohlikdan aniq ayrildi. Kimiki tağut, ya'ni Allohdan boshqa barcha ma'budni inkor qilib, Allohga iymon etadigan, u sunmas, mahkam tutqini tutgan bo'ladi. Allah bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. İşlerini bilib turg'uchidir. Allah müminlarning egisidir. Ularni kufrning zulmatidan imonning yo'riqligiga chiqardi. Kafirlarning egisi shaytondir. Ularni imonning yo'riqligidan gumrohlikning qorong'uligiga chiqardi. Ana shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Parvardigori to'g'risida İbrahim bilan munozirlashgan, Allohning ato qilgan podshohligi uni İbrahim bilan munozirlashishga elib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'rmadingmi? Ayni zamonda İbrahim Allohning borligiga dalil ko'rsatib, mening Parvardigorim o'likni tirildiraydi, tirikni o'ltiraydi dedi. O, menmi o'likni tirildirayman, tirikni o'ltirayman dedi. Namrud o'limga hukm qilingan ikki odamni chaqirtib kelib, birini o'ltirdi, birini qo'yib berdi. İbrahim Namrudning bundoq hamoqatligini ko'rib, Allah haqiqatan kunni sharqdan chiqara oladi. Xudolik da'vosi qiladigan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqin dedi. Bundoq pakit oldida kafir eg'iz ocholmay qoldi. Allah zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Yoki sen tam o'gizlari yiqilib vayron bo'lgan xarobi shahar, ya'ni Baytul Muqaddasdan o'tgan kishini, ya'ni Uzayrini ko'rmadingmi? U ajablanib, Allah bu shaharning o'lgan aholisini qandoq tirildira dedi. Allah uni 100 yil o'lik holatida turg'izib, ondan kamoli qudratini ko'rsatish uchun tirildirdi. Allah farishta orqali uningdan bu holatda qanchalik turding deb so'radi. O bir kun yoki bir kunga yetmaydigan vaqt turdim dedi. Allah aytdi, undaq emas. To'liq 100 yil turdim. Yemek içmekinge qarg'in ki buzulmagan. Eshkinge qarg'in ki onun so'maklari chirib ketgan. Sana yuqorqidek odatdan tashqari ishlarni qilganligimiz seni biz kishilarga qudratimizning dalili qilish uchundir. Bu so'maklarga qarg'in ki uni qandoq qurashtiramiz? Ondan uningga go'sh qo'ndiramiz. Yuqorqi ishlar uningga aniq bo'lgan chaqda, ya'ni u ro'shan mo'jizalarni ko'rgan chaqda, u men Allohning hamma narsaga qodir ekanligini bildim dedi. O'z vaqtida İbrahim, Parvardigorim, o'liklarni qandoq tirildirganligini men ko'rsatgin dedi. Allah o'liklarni tirildirganligimga ishonmadingmi dedi. İbrahim, ishondim. Lekin ko'nglim texmi qaror topsin uchun ko'rishni tilayman dedi. Allah aytdi, qushdan to'tni olg'in. Ularni o'zingga to'plag'in. Ya'ni ularni parchalab, go'shtlari bilan paylarini aralashtirg'in. Ondan
her bir taqqa ulardan bir bölükni qo'yg'in. Ondan ularni chaqirg'in. Sening oldinga ular chapsan keladi. Bilginki Allah g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Allah'ның yo'lida pul melini sarf qilganlarning sarf qilgan narsasi yerga terilib 7 boshaq chiqargan. Her boshqida 100 don tutgan bir donga o'xshaydi. Allah xohlagan bandisiga hassilab savob beradi. Allah'ның merhameti cheklik emas, kengdir. Allah mal sarf qilguvchining niyatini bilguchidir. Pul melini Allah yo'lida sarf qiladigan, orqasidan uningga minnat qilmaydigan va xayri saxovatiga erishganlarni ranjitmaydigan kishilar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga qiyomat kuni qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yaxshi so'z va kechirish keyin arziyat yetkazadigan sadiqidan afzaldir. Allah bandalarining sadiqasidan behojatdir. Halimidir. Ya'ni amriga xiloflik qilganlarni jazolashga oldirab ketmaydi. Ey mu'minlar, pul melini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan, Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilib o'xshash, bergan sadiqanglarni minnat qilish va aziyat yetkazish bilan bekor qilib atmanglar. Bundoq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan odam xuddi ustiga to'pchon qo'nib qolgan, qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan siliq toshga o'xshaydi. Ular qilgan amallari uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'lolmaydi. Allah kafir qavmni hidoyat qilmaydi. Mollarini Allohning roziligini tilash va nafslarini sadiqi ihsonga odatlantirish yuzidan sarf qiladiganlar egizlikka joylashgan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lsa, mevasi 2 has ko'p bo'ladigan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lmasa, shabnam bilanmi qanadigan, ya'ni qaysi holda bo'lsin, meva beradigan bir boqqa o'xshaydi. Demak, bunda xayri saxovatlik odam meli ko'p bo'lsa, ko'pga yarasha, oz bo'lsa, ozga yarasha beradi. Allah qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Aranglarda kimmi yoqtirsinki, uning xormuluq, üzümlük, ostidan eriqlar eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir bug'i bo'lsin. Uning o'zi qerib qolgan, bolalari ushoq bo'lib, bu bog' o't ilib kelgan bir qor bo'ronda kuyib ketsin. Sizlarning o'yinishinglar uchun Allah sizlarga oyatlarini shundoq go'zal misol bilan bayon qiladi. Ya'ni pul melini riyo uchun sarf qilgan yoki boshqalarga ranjitish, minnat qilish bilan sarf qilgan odam savobini eng muhtoj turg'uliq yo'qitib qo'ygan bo'ladi. Ey mu'minlar, sizlar erishgan narsalarning va biz sizlarga zimindan chiqarib bergan narsalar, ya'ni ochliqlar, mevalarning yaxshilaridan sadiqa qilinglar. O'zinglarmi faqat ko'zinglarni yumib turib oladigan nacharlarni ilg'ab sadiqa qilmanglar. Bilinglarki, Allah bundaq sadiqanglardan behojatdir. Hamdiga loyiqdir. Shayton sizlarni peqirlikdan qo'rqitadi. Yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa zakat bermaslikka buyuradi. Allah sizlarga o'z mag'firatini va fazilini va'da qiladi. Allohning marhamati kengdir. U hammani bilib turg'uchidir. Hikmatni, ya'ni yaxshi amalga yetaklaydigan foydali ilmni xohlagan bandasiga ato qiladi. Hikmat ato qilingan odamga ko'p yaxshilik ato qilingan bo'ladi. Faqat aqlli odamlarla
buningdan panda nasihat oladi. Nimini xayri ihson qilmanglar, ya'ni Allohning yo'lida nimini va'da qilmanglar, Allah uni haqiqatan bilib turadi. Zolimlar, ya'ni zakotni ma'ni qilguvchilar yoki pul melini gunoh ishlarga sarf qilguvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi. Sadiqini oshkora bersanglar, bu yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsullarga bersanglar, texmi yaxshidir. Bu sizlarning ba'zi gunohlaringlarga kaforat bo'ladi. Allah sizlarning qilgan amallaringlardan xabardordir. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir. Lekin Allah xohlagan bandisini hidoyat qiladi. Melinglardan nimani xayr ehson qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchunla xayr ehson qilasizlar. Ya'ni xayr ehsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'zda tutmanglar. Melinglardan nimani xayr ehson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kemaytilmaydi. O'zini Alloh yo'liga atgan, tirikchilik qilish uchun yiroq joylarga borolmaydigan yo'qsullarga xayri ehson qilinishi kerak. Ahvolni uqmaganlar ularning narsa tilmaganliklariga qarab, ularni boy deb gumon qiladi. Ularning chiroyidan toniysan. Ular kishilarga chaplashib edib, tilamchilik qilmaydi. Melinglardan nimani xayri ehson qilmanglar, Allah haqiqatan uni bilguchidir. Mollarini kech-kunduz, ya'ni hamma vaqt yo'shirin va oshkora yo'sinda xayri ehson qiladiganlar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlardan jin chipilib qolgan sarang odamlardek qo'pidi. Bu shuning uchunki ular Alloh harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq jazoniga o'xshash jazoni nimishqa harom bo'ladi dedi. Allah savdo setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganligi shaxsga va jamiyatga ziyonliq bo'lganligi uchun harom qildi. Kimiki Parvardigori tarafidan vaz nasihat kelgandan keyin, ya'ni jazoni ma'ni qilingandan keyin uningdan yansa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Allah xolisa uni kechiradi. Xolisa jazolaydi. Qayta jazoni qilganlar ahli do'zax bo'lib, do'zaxda mangu qoladi. Allah jazonining barkitini o'chirib sadiqining barkitini ziyoda qiladi. Allah har bir noshukr, ya'ni jazonini halol sanug'uchi gunohkorni do'st tutmaydi. Iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, namoz o'qigan, zakot bergan kishilar Parvardigorining dargohida cho'ng savobga erishadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Ey iymon etgan kishilar, haqiqiy mu'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Kishilarning zimmasida qilib qolgan jazonini, ya'ni o'simni olmanglar. Agar unda qilsanglar, bilinglarki, Allah va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi. Agar jazoni qilishdan tavba qilsanglar, qarz bergan sarmoyanglar o'zinglarga qaytadi.
boshqalarni ziyon tatqizmaysizlar. O'zinglarmi ziyon tatmaysizlar. Agar qarzdorning qo'li qisqa bo'lsa, uning holi yaxshilang'ichi kutinglar. Agar xayrlik ish ekanligini bilsanglar, qiyinchilikda qolgan qarzdordan oladigan qarzini uningga sadiqa qilib berayotganinglar sizlar uchun texmi yaxshidir. Sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kemaytilib, yomon amali ko'paytilmaydi. Ey mu'minlar, muddat belgilab o'zaro qarz berishsanglar, uni hujjat qilib yezib qo'yinglar. Oranglardagi xat biladigan kishi uni kam ziyoda qilmay, odillik bilan yozsin. Xat biladigan kishi Allah onunğa bildirgəndək toğruluq bilan yezishni rad qilmasin. U yazsın. Zimmisida boshqalarning haqqi bo'lgan odam yozilgan kishiga aytib bersin. Qarzdor Parvardigori Allohdan qo'rqsin. Qarz olgan narsasidan hech nimani kemaytib atmasin. Agar qarz olg'uchi odam ahmaq, ya'ni xudbin, aqlsiz, isrofxo'r yoki ojiz, ya'ni kichik bola yoki bekmi qeri bo'lsa, yoki gap qila olmasligi, gachiligi, kekeshligi tufaylidan o'zi aytib beranmasa, uning ishlarini boshqurg'uchi odam odillik bilan aytib bersin. Sizlar er kishinglardan 2 kishini guvohlikqa taklif qilinglar. Agar 2 er kishi yo'q bo'lsa, sizlar adolatiga, diyonatiga rozi bo'ladigan kishilardan bir er, 2 ayolni guvohlikqa taklif qilinglar. Bu 2 ayolning birisi unutib qolsa, ikkinchisi esiga soladi. Guvohchilar guvohlikqa chaqirilgan vaqtda guvoh bo'lishdan bosh tortmasin. Qarz mayli oz bo'lsin, mayli ko'p bo'lsin, uni qaytirish vaqti bilan qo'shib yezishdan erinmanglar. Allohning nazarida, ya'ni hukmida bu eng odillik va eng isbotliqdir. Ya'ni guvohlikning unutilmasligini eng isbotlag'uchidir. Gumonlanmasliqlarga eng yaqindir. Lekin oranglarda qilishgan qo'lmu-qo'l sodida hujjat yozmasanglarmi hech gunoh bo'lmaydi. O'zaro soda qilishgan vaqtinglarda guvohchi taklif qilinglar. Putukchigimi, guvohchigimi ziyon yetkazilmasin. Agar ziyon yetkazsanglar, gunoh o'tkazgan bo'lasizlar. Allohning amriga va nahiysiga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Allah sizlarga o'g'itadi. Ya'ni sizlarga ikkili dunyoda foydali bo'lgan ilmni berdi. Allah hamma narsani bilguchidir. Agar sizlar safar ustida bo'lib, xat yoza oladigan odamni topolmasanglar, bu chaqda qarz hujjati yezib berishning o'rniga go'ri qo'ydigan narsani topshirsanglar bo'ladi. Oranglarda biringlarga ishinib omonat qo'ysa, u chaqda omonatni olg'uchi odam omonatni topshirsin. Ya'ni qarz berguchi qarz olg'uchiga ishinib, uningdan bir narsani go'ri olmasa, qarzdor qarzini deyishgan vaqtida qaytarsin. Qarzdor omonatga rioya qilishda Parvardigoridan qo'rqsin. Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimiki uni yo'shirdi ekan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Allah qilmishinglarni tamoman bilguchidir. Osmonlardagi, zimindagi shaylar igdorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin, Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkor qilinglar, mayli yo'shiringlar, uning uchun Allah sizlardan hisob oladi.
Allah xohlagan kishiga mag'firat qiladi. Xohlagan kishiga azob beradi. Allah hamma narsaga qodirdir. Payg'ambar Parvardigori tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Müminlarmı iman keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishtalariga, kitoblarga va payg'ambarlarga iman keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iman etib, ba'zisiga iman etmay qolmaymiz deydi. Ular biz da'vatingni angladik va amringga itoat qildik. Parvardigorimiz, mag'firatingni tilaymiz. Oxiri yonadigan joyimiz sening dargohingdir deydi. Allah hech kimni toqati yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir. Yomonligining jazosi mu o'zigidir. Ular Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolatsak, ya'ni biz unutish yoki savanlik sababidan amringni to'liq o'rlayolmasak, bizni jazoga tortmag'in. Parvardigorimiz, bizdan ilgarikilarga yukliginingga o'xshash bizga og'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmag'in. Parvardigorimiz, kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmag'in. Bizni kechirgin. Bizga mag'firat qilgin. Bizga rahim qilgin. Sen bizning egimizsan. Kafir qavmga qarshi bizga yordam bergin deydi. Sura Al-Imron 200 oyat. Madinadan nozil bo'lgan. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah hamisha tirikdir. Mahluqotni idora qilib turg'uchidir. Ey Muhammad, o'zidan ilgiriki kitoblarni tasdiq qilg'uchi haq kitobni, ya'ni Qur'onni Allah sana nozil qildi. İlgiri kishilarga yo'l ko'rsatguchi qilib Tavrat bilan Injilni nozil qilgan edi. Haq bilan botilni ayirg'uchi kitobni, ya'ni barliq samoviy kitoblarni nozil qildi. Shubhisizki Allohning oyatlarini inkor qilganlar oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Allah g'olibdir. Yamanlarni jazolag'uchidir. Shubhisizki osmon va zimindagi hech narsa Allohga maxfiy emas. U sizlarni bachidonlarda, ya'ni onanglarning qursug'idagi chig'inglarda o'zi xohlagan shaklga kirgizadi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ey Muhammad, u Allah sana kitobni, ya'ni Qur'onni nozil qildi. Uningda mahkam, ya'ni ma'nisi ochiq oyatlar borki, ular kitobning, ya'ni bütün Qur'onning asosidir. Yana boshqa mutashabih, ya'ni ma'nisi muayyan emas oyatlar bordir. Dillarda agirlik bor, ya'ni gumrohlikqa moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ro'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga ergishadi. Ya'ni mutashabih oyatlarni o'z nafsi xohishi bo'yicha tushundiradi. Bundaq oyatlarning haqiqiy ma'nisini faqat Alloh biladi.
ilimde toşqanlar eytidu. Onunğa işendik. Hammasi Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan. Buni faqat aql egilirla tushunadi. Parvardigorimiz bizni hidoyat qilganingdan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib etmagin. Bizga dargohingdan rahmat beg'ishlagin. Shubhisizki sen bandalaringga atolarni bekmu beg'ishlag'uchisan. Parvardigorimiz shubhisizki kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni hisob elinadigan qiyomat kunida kishilarni to'plag'uchisan. Shubhisizki Allah va'dasiga xiloflik qilmaydi. Kafirlarning mollari, bolalari Allah'ның azobi oldida haqiqatan hech narsaga dal bo'lolmaydi. Ular, ya'ni kuffarlar do'zaxning yiqilg'usidir. Bu kuffarlarning holi Firavun tavalarining va ularning ilgirkilarning holiga o'xshaydi. Ular bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqardi. Gunohi tufaylidan Allah ularni jazoladi. Allah'ның jazosi qattiqdir. Ey Muhammad, kafirlarga aytqinki, sizlar dunyoda mag'lub qilinsizlar va oxiratda jahannamga to'planinsizlar. Jahannam nima degan yomon to'shak? Ey Yahudilar jamoasi, Badrda jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Biri Allah yo'lida urushayotgan guruhdir. Yana bir musulmonlarni sonini o'zlaridak ikki barobar ochiq ko'rgan kafirlar guruhidir. Ya'ni Allah kafirlarga qo'rqinch selish bilan ularni urushdan qo'l yig'dirish uchun kafirlarga musulmonlarning sonini jiq ko'rsatdi. Allah xohlagan kishiga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egilari uchun ibrat bor. Ayollar, o'g'illar, oltin kumushdan to'plangan ko'p mollar, arg'umoqlar, chorvalar va ekinlardan iborat ko'ngil tortadigan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ular dunyo tirikchiligida manfaatlanadigan baqosi yo'q shaylardir. Allah'ның dargohida bo'lsa, qaytadigan go'zal joy, ya'ni jannat bordir. Shuning uchun boshqaga emas, jannatga qiziqish kerak. Ey Muhammad, qavmingga aytqinki, sizlarga ulardanmi, ya'ni dunyoning zibu zinnatlari va ne'matlardanmi yaxshi bo'lgan narsalarni aytib beraymi? Taqvodorlar uchun Parvardigori huzurida ostidan o'stangni eqib turadigan jannatlar bo'lib, ular jannatlarda mangu qoladi. Jannatlarda pok juftilar bor. Taqvodorlar uchun yana Allah'ның rizosi bor. Allah bandalarni, ya'ni ularning hamma ishlarini ko'rib turguchidir. Ular, ya'ni taqvodorlar, Parvardigorimiz, biz shubhasiz iymon etdik. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin, bizni do'zax azobidan saqlagin deydi. Ular, ya'ni taqvodorlar sabr qilguvchilardir, rostchillardir, Allohga itoat qilguvchilardir, yaxshilik yo'llarga pul mollarini sarf qilguvchilardir va saharlarda istig'for etquchilardir. Allah adolatni barpo qilgan holda guvohlik berdiki, uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Farishtalarmi, ilm ahillarmi shundoq guvohlik berdi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir.
u g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Haqiqatan Allohning nazarida maqbul din islom dinidir. Kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat o'zlariga ilm kelgandan keyinla o'zaro hasad qilishib, ixtilof qilishdi. Ya'ni islomning haqligini, Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini ro'shan paketlar orqali bilib turib, ko'ralmaslikdan inkor qilishdi. Kimiki Allohning oyatlarini inkor qiladi ekan, Allah uni yaqinda jazolaydi. Allah tez hisob olg'uchidir. Ey Muhammad, agar ular sen bilan din borasida munozirlashsa, manga agashganlar bilan birlikda men o'zimni Allohga topshirdim. Ya'ni Allohning amrlariga bo'ysung'uchimiz degin. Kitob berilganlarga, ya'ni Yahudilar va Nasaralarga va ummilarga, ya'ni Arab mushriklarga musulmon bo'ldinglarmi degin. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular yuz o'risa, sana hech ziyni yo'q. Sening faqat tabliğ qilish mas'uliyating bor. Allah bandalarini, ya'ni hamma ahvolini ko'rib turg'uchidir. Allohning oyatlarini inkor qiladiganlar, payg'ambarlarni nahaq o'ltirdiganlar, kishilarning ichidagi adolatga buyuradiganlar, ya'ni Allohga da'vat qilguvchilarni o'ltirdiganlarga cho'qim qattiq azob bilan xush xabar bergin. Ani shularning dunyo va oxiratdagi amallari bekor bo'ldi. Ularga hech yordam qilguvchi yo'qdir. Kitobdan nasibi berilganlar, ya'ni Yahudilarning o'limalarini ko'rmadingmi? Ular o'z orasida datalash qilishgan ishlar to'g'risida Allohning kitobi bo'yicha hukm chiqarishga chaqirilsa, ularning bir turkumi buningdan, ya'ni Allohning hukmini qabul qilishdan yuz o'riydi. Ular haqdan yuz o'rgichilardir. Ya'ni haqdan yuz o'rish ularning tabiatiga singib ketgan. Bu ularning do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zayga cho'qingan 40 kunlik vaqtli ko'ydirdi deganliklari va dinni jihatda o'ydirib chiqargan narsalarining o'zlarini oldiganligi uchundir. Kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'playmiz. Har bir kishining qilgan ishining jazosi va mukofoti to'liq beriladigan, ularga azobni ziyoda qilib etish yoki savobni kamaytirib etish bilan zulm qilinmaydigan shu chaqda ularning holi qandoq bo'ladi? Aytqinki, padişahlıqning egisi bo'lgan ey Allah, xohlagan odamga padişahlıqni berasan, xohlagan odamdan padişahlıqni tortib olasan, xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilikning xazinasi yolg'iz sening qo'lingdadir. Sen haqiqatan hammaga qodirsan. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechiga kirgizsan. Shuning bilan kech kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turadi. Jonliqni, ya'ni tirik bo'lgan insonni, hayvonni jonsizdan, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanidan chiqarsan. Jonsizni, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanini jonliqdan, ya'ni jonliq bo'lgan insondan, hayvondan chiqarsan. O'zing xohlagan kishiga hisobsiz rizq berasan. Müminler müminlerini qo'yib, kafirlarni do'st tutmasin. Kimiki shunda qiladigan, u
Allah'ның dostluğuna erişemeydi. Ulardan korkup dostluk izhar qilishinglar buningdan mustasno. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Oxir qaytadigan joy Allah'ның dargohidir. Aniqki dilinglardagini mayli yoshiringlar, mayli oshkorlanglar, Allah onu bilib turdi. Allah osmonlardagi va zimindagi narsalarni mo bilib turdi. Allah her narsaga qodirdir. O kunda, ya'ni qiyomat kunida her odamning qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ular yomon ishlarini ko'rmaslikni o'z bilan yomon ishlarining orasida mashriq bilan mag'ribning orasidek uzun musofa bo'lishini orzu qiladi. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Allah bandalarga mehribondir. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allah'ni do'st tutsanglar, menga ergishinglar ki Allah sizlarni do'st tutadi. O'tganki gunohinglarni mag'firat qiladi. Allah nihoyatda mag'firat qilg'uchidir. Nihoyatda mehribondir. Aytqinki Allah'a ve Peygamberge itaat qilinglar. Agar ular itaat qilishdan yüz o'risa, Allah kafirlarni, ya'ni Allah'ның ayetlerini inkar qilganlarni do'st tutmaydi. Allah hakikaten Ademni, Nuhni, İbrahim evladını, İmran evladını peygamberlikki tanlab, ularni özlerinin zamanidagi jahon ahlidan ortiq qildi. U evlatlar bir-biri bilan qondoshdir. Allah bendilerinin sözlerini anlap turgucudur. Bendilerinin niyetlerini bilip turgucudur. Öz vaxtida İmran'ның ayalı eğitti. Perverdigarım, men qo'rsqumdagi farzandimni dünya işleridan azat qilingan halda cho'qim sening xizmetinga otidim. Bu nazramni qabul qilgin. Sen hakikaten duayımni anlap turguchsan. Niyetimni bilip turguchsan. O kız tuqqan vaqtida, ey Perverdigarım, kız tug'dim, dedi. Onun nima tuqqanligini Allah obdan biladi. U talab qilgan o'g'il ata qilingan qizga o'xshash emas, balki bu qiz ortiqdir. İmran'ның ayoli aytdiki, men uni Maryam atadim. Men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun sana seg'inib, qo'g'landi shaytondan panoh tilayman. Uni Parvardigori chiroyliqcha qabul qildi. Uni obdan o'stirdi. Uningga Zakariyani kepil qildi. Ya'ni uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi. Zakariya har qitim uning ibodatgohiga uni ko'gili kirsa, uning yanida birer yemeklik uchirtatdi. U, ey Maryam, bu sana qayerdan keldi? deydi. Maryam, u Allah tarafidan keldi, deydi. Allah haqiqatan xohlagan odamga japa mushaqqatsizla hisobsiz rizq berdi. Shu vaqtda, ya'ni Maryamning karomatini ko'rgan chaqda Zakariya Parvardigoriga duo qilib, ey Parvardigorim, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin. Haqiqatan duoni eshitguchsan, dedi. U ibodatgohida namoz o'qiyotganda farishtalar uningga sana Allah'ның kalimasi, yani İsa'ni
tasdiq qilg'uchi, sayyid, parhezkor va yaxshilardan bo'lgan Yahyo ismli bir payg'ambar bilan xush xabar berdi deb nido qildi. U Parvardigorim, men qerib qolgan tursam, ayolim tug'utdan qolgan tursa, qandoqmi mening o'g'lim bo'lsin dedi. Farishtalar Allah shuningdek xolig'ini qiladi. Ya'ni qudrati ilohiya hech narsadan ojiz emas dedi. O Parvardigorim, manga ayolimning homildor bo'lganligiga bir nishona ato qilgin dedi. Allah sana bo'ladigan nishoni shuki, 3 kungacha kishilarga so'z qilolmaysan. Ya'ni zikr tasbih etishdan boshqa so'zga tiling kelmaydi. Faqat ishoratli qilasan. Nimetimga shukr qilish yuzidan Parvardigoringni ko'p yod et. Kechda atdiganda tasbih et dedi. Farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah haqiqatan seni bütün ayollar ichidan tanladi. Seni pok qildi. Seni bütün jahon ayollardan ortiq qildi. Ey Maryam, Parvardigoringga itoat qil, sajda qil va ruku qilguvchilar bilan birga ruku qil. Ey Muhammad, bu sana vahiy qilayotganimiz g'ayib xabarlardandir." Maryamni ularning qaysi tarbiyasiga elish masalasida chek tashlash yuzidan qalamlarini suvga tashlagan chaqda sen ularning yenida yo'q eding. Maryamning kimning tarbiyasida bo'lishini o'zaro janjal qilishganlarida sen ularning yenida yo'q eding. O'z vaqtida farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah sana otining vasitasiz Allah'ның bir kalimasidan törelgen bir buvoq bilan xush xabar berdi ki, uning ismi Masih Maryam o'g'li Isodir. U dunyo va oxiratda obro'yliq va Allohga yaqinlardan bo'ladi. U bo'shikdimi, ya'ni buvoqliq chig'idimi, o'ttir yosh bo'lgandimi, kishilarga payg'ambarlarning so'zini so'zlaydi va taqvodorlikda komil yaxshi odamlardan bo'ladi. Maryam, Parvardigorim, menga insonning qo'li tegmagan tursa, ya'ni erlik bo'lmasam qandoq bolam bo'ladi dedi. Farishta Allah xolig'ini shundoq yaratdi. Ya'ni ota ona orqaliqmi va uningsizmi yaratdi. Biror ishning bo'lishini iroda qilsa, vujudga kel deydi-da, vujudga keladi dedi. Allah uningga xatni, hikmatni, ya'ni so'z harakatda to'g'ri bo'lishni, Tavratni, Injilni o'rgatdi. Uni Bani İsrailga payg'ambar qilib avatdi. U deydi: "Shubhisizki, sizlarga men Rabbinglar tarafidan bo'lgan payg'ambarlikimning rostligini ko'rsatadigan bir mo'jiza ilib keldim. Men sizlarga loydin qushning shaklidek bir narsa yasayman. Ondan uningga puvlayman-da, Allohning izni bilan u qush bo'ladi. Tug'mi ko'rni, baras kesirini saqaytaman. Allohning izni bilan o'liklarni tirildirman. Sizlar yeydigan va uyinglarda saqlaydigan yemekliklardan xabar berman. Ya'ni sizlarning yo'shirin ahvolinglarni aytib beralayman. Shubhisizki, agar sizlar Allohning mo'jizalariga ishonguchi bo'lsanglar, buningda, ya'ni men keltirgan mo'jizalarda sizlar uchun
albatta mening rostligimni ko'rsatadigan ro'shan alomat bor. Men ilgari kelgan Tavratni tasdiq qilgan holda keldim. Sizlarga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan dalil elib keldim. Allohdan qo'rqinglar va mening amrimga itoat qilinglar. Allah haqiqatan mening Parvardigorimdir. Sizlarningmi Parvardigoringlardir. Onunğa ibadet qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir. İsa ularni, ya'ni Yahudilardan kufrda ching turib, uni o'ltirish niyatiga kelganligini sezgan chaqda Allah uchun Allohga da'vat qilish yo'lida men kimlar yordam berdi dedi. Havarilar, ya'ni uning tavalaridan haqiqiy mu'minlar aytdi. Allah uchun sana biz yordam beramiz. Allah'a iman ettik. Guvoh bo'lgun ki biz payg'ambarligingga bo'ysunguchilarmiz. Parvardigorimiz, sen nozil qilgan kitobga ishondik. Payg'ambarga ergashdik. Bizni hidoyatingga shohid bo'lganlar qatorida qilgin. Ular mikr ishlatdi, ya'ni İsa aleyhisselamni öldürmekçi bo'ldi. Allah ularning mikrini berbat qildi. İsa aleyhisselamni qutqizib osmonga elib chiqib ketdi. Allah mikr qilg'uvchilarning jazosini obdan berguchidir. O'z vaqtida Allah aytdi: "Ey İsa, men seni ajling yetganda qabzi ruh qilaman. Seni dergahimga kötürmen. Yani osmonga elib chiqaman. Seni kafirlardan pak qilman. Yani seni öldürmekçi bo'lgan yamanlarning sharridan saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomat kichik kafirlardan ustun qilaman. Ondan mening dergahimga qaytsizlar. Sizlar ixtilof qilishgan ish, yani İsa'nın işi üstüde aranglarda men hüküm çıkarman. Kapırlarga bolsa dünya ve ahirette qattiq azap qilman. Ulardan Allah'ın azabını tosuduğan hiç medetkar bo'lmaydi. İman etgan ve yaxshi amal qilganlarga kelsak, Allah ularning qilgan yaxshi amallarining ajrini to'liq berdi. Allah zolimlarni do'st tutmaydi. Zolimlarni do'st tutmaydigan zot qandoqmi bandalarga zulm qilsin? Ey Muhammad, bu bo'lsa sana biz o'qib berayotgan oyatlardir va hikmatlik Qur'ondir. Shubhisizki Allah'ın nazarida İsa'nın misali u adsiz yaratılganlıktan Adem'nin, yani Adem aleyhisselamның misaliga o'xshaydi. Ademni Allah ata-onasiz tuproqdan yaratdi. Ondan uningga vujudga kel dedi-de, u vujudga keldi. İsa'nın ishi Adem'nin ishidan ajablanarlik emas. İsa haqqidagi bu söz Allah tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Sen shak qilg'uvchilardan bo'lmag'in. Sen İsa to'g'riliq haqiqiy ma'lumotga ega bo'lganingdan keyin kimlarki sen bilan munozirlashsa, sen ularga kelinglar, o'g'illarimizni va o'g'illaringlarni, ayollarimizni va ayollaringlarni, o'zlarimizni va o'zlaringlarni yig'ib Allah'ның la'nati yolg'onchilarga bo'lsin deb Allohga yol urib duo qilayli degin. Shubhisizki bu albatta rost qissasidir. Bir Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir.
Allah haqiqatan g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Agar ular imondan yuz o'risa, ular buzg'unchilardir. Shubhisizki Allah buzg'unchilarni bilib turadi. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat Allohga ibodat qilish, Allohga hech narsani sherik keltirmaslik, Allohni qo'yib bir-birimizni Xudo qilolmaslikdek, hammamizga o'rtoq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilayli degan. Agar ular yuz o'risa, ya'ni buni qabul qilmasa, ey Yahudilar va Nasaralar jamoasi, bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar nima uchun İbrahim to'g'risida munozirlashsizlar? İbrahimni o'zinglarning dinida deb gumon qilasizlar. Holbuki Tavrat bilan Injil İbrahimdan keyin nozil bo'ldi. Sözünlərinin asassız ekanligini tushunmamsizlar? Ey Yahudilar və Nasaralar camiasi, sizlar shundoq kishilarsizlar ki, biladigan narsanglar İsa ustida munozirlashdinglar. Endi sizlar bilmaydigan narsanglar İbrahim və uning dini ustida nimishqa munozirlashsizlar? İbrahimning ishidagi haqiqatni Allah biladi. Sizlar bilmaysizlar danglar. İbrahim Yahudimu emas, Nasaramu emas, va lekin to'g'ri dinga e'tiqod qilg'uvchi, Allohga bo'ysunguchi edi. Mushriklardan emas edi. İbrahimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki İbrahimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan mu'minlardir. Allah mu'minlarning madadkoridir. Ahli kitobdan bir turkum kishilar sizlarni ozdirishni umid qiladi. Ular faqat o'zlarini ozdiradi. Buning vabali ularga hassilab azob qilinish bilan o'zlariga qaytadi. Lekin ular buni tuymaydi. Ey ahli kitob, Allohning oyatlarini, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan Qur'onning haqligini bilib turib, nimishqa inkor qilasizlar? Ey ahli kitob, nima uchun haqni botilga aralashtirsizlar va bilib turib haqni, ya'ni Muhammad alayhissalomning kitobinglardagi sifatini yo'shirsizlar? Ahli kitobdan bir turkumi mu'minlarga nozil qilingan vahiyga atdiganda iymon aytinglar. Kashqurunlikni yenib olinglar. Shunda qilsanglar, ular iymondan qaytishi mumkin. Faqat sizlarning dininglarga ergashganlarga ishoninglar dedi. Ey Muhammad, aytqinki, to'g'ri yo'l Allohning yo'lidir. Yahudilar bir-biriga aytadi. Birarsiga sizlarga berilganga o'xshash vahiy berilishdan yoki ularning, ya'ni musulmonlarning qiyomat kuni Parvardigoringlarning dargohida sizlar bilan munozirlashishdan, ya'ni munozirlashib sizlarni yengib qo'yishidan qo'rqib, faqat dininglarga ergashgan odamga ishoninglar. Dininglarda bo'lmagan hech odamning payg'ambarligini e'tirof qilmanglar. Agar sizlar Muhammadning payg'ambarligini iqror qilib, uning diniga kirmasanglar,
bu qiyomat kuni sizlarga qarshi pokit bo'ladi. Ey Muhammad, aytqinki, fazl karam, ya'ni payg'ambarlik Allohning ilkidir. Allah uni xohlagan kishiga berdi. Allohning fazli kengdir. Allah hammani bilguchidir. Allah rahmatini o'zi xohlagan kishiga xos qiladi. Allah ulug' fazl egasidir. Ahli kitobdan ba'zi kishilar borki, uningda ko'p mol omonat qo'ysangmi, sana uni qaytirib beradi. Ulardan yana ba'zi kishilarmi borki, uningda 1 dinar omonat qo'ysangmi, uning beshida turmag'icha, ya'ni qayta söylemigicha uni sana qaytirib bermaydi. Bu shuning uchunki, ular ummilarning meliga xiyonat qilsak, bizga gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga haram emas dedi. Ular bilib turib Allah nomidan yolg'onni to'qiydi. Undaq emas. Ya'ni ular boshqa dindikilarga zulm qilsa gunoh bo'ladi. Ahdiga vafo qilgan va gunohdan saqlanganlar Allah do'st tutgan kishilardir. Chunki Allah taqvodorlarni haqiqatan do'st tutadi. Allohga bergan ahdini va qasamlarini ozg'ini badalga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erishamaydi. Qiyomat kuni Allah ular payg'ambarlikni bergandan keyin uning kishilarga Allohni qo'yib, "Menga banda bo'linglar" deyishi loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambardan mundaq gapning sodir bo'lishini tasavvur qilg'ilib bo'lmaydi. Va lekin u kitobni o'rganganliginglar, o'qiganliginglar uchun Rabbani bo'linglar deydi. Shuningdek, uning farishtalarni, payg'ambarlarni Rabb qilib olishiga buyurishi loyiq bo'lmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambaringlar sizlarni kufrga buyurumdi. O'z vaqtida Allah payg'ambarlardan chin ahd elib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlardagi narsalarni, ya'ni kitob bilan hikmatni e'tirof qilguvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak dedi. Allah bu ahdini iqror, ya'ni e'tirof qildinglarmi? Shuning, ya'ni bu ish uchun mening ahdimni qabul qildinglarmi? dedi. Ular e'tirof qildik dedi. Allah o'zinglarning va tavallaringlarning e'tirof qilganligiga guvoh bo'linglar. Menmu sizlar bilan billa guvoh bo'lg'uchilardindirman dedi. Kimiki shuningdan keyin yuz o'risa, ya'ni ahdini buzsa, ular Allohning itoatidan chiquvchilardir. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasaralar Allohning dinidan, ya'ni islom dinidan boshqa dinni tilamdi. Halbuki osmonlardagilar va zamindagilar ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda Allohga bo'ysungan tursa, ular qiyomat kuni Alloh tarafiga qaytariladi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, biz Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilinganga, ya'ni Qur'onga, Ibrohimga, Ismoilga, Isoqqa, Yaqubqa va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musoga berilganga, ya'ni Tavratga, Isoga berilganga, ya'ni Injilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilganga, ya'ni kitoblarga iymon etdik.
ularning hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. Kimiki islom dinidan g'ayri dinni tilaydi ekan, hargiz u, ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchidir. İman etqandan, payg'ambarning haq ekanligiga shohid bo'lgandan va o'zlariga ro'shan dalillar kelgandan keyin kofir bo'lgan qavmni Alloh qandoqmi hidoyat qilsin? Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Allohning farishtlarning va insonlarning hammasining la'natiga uchrash ularga berilgan jazodir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ulardan azob yenikitilmaydi, kechiktirilmaydi. Faqat tavba qilganlar va buzuq amallarni tuzatganlar buningdan mustasno. Alloh mundaqlarga mag'firat qilguchidir va mehribondir. Shubhisizki, iymon etgandan keyin kofir bo'lganlar, ondan kufrni texmi oshirganlarning tavbasi hargizmi qabul qilinmaydi. Ani shular gumrohlardir. Shubhisizki, kofir bo'lib tavba qilmasdan kufr bilan o'lganlarning hech biridan yer yuziga bir keladigan oltin fidya bersimi qabul qilinmaydi. Ani shular qattiq azobga qoladi. Ularni Allohning azobidan qutuldiradigan hech bir madadkor bo'lmaydi. Avlod ovozliq asarlari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ani shu payg'ambarlarning ba'zisini ba'zisidan ustun qildik. Alloh ularning ba'zisi, ya'ni Musa alayhissalom bilan so'zlashdi va ba'zisining, ya'ni Muhammad alayhissalomning darajasini yuqori ko'tardi. Maryam o'g'li Isoga o'liklarni tirildirish, gachilarni, baras kesilini saqaytishga o'xshash ro'shan mo'jizalarni ato qildik. Uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril alayhissalom bilan kuchlantirdik. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ulardan keyin kelgan ummatlar ularga ro'shan dalillar kelgandan keyin o'zaro urushmas edi. Lekin ular ixtilof qilishdi. Ba'zisi iymon etdi, ba'zisi kofir bo'ldi. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ular o'zaro urushmas edi. Lekin Alloh xohlaganini qiladi. Ey müminler, savdo setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kuni, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llarga sarf qilinglar. Kufrani ne'mat qilguvchilar o'zlariga zulm qilguvchilardir. Bir Allohdan boshqa hiç ilah yoktur. Allah hamisha tirikdir. Hammani idora qilib turguchidir. U mugdab qolmaydi. Uni uyqu bosmaydi. Osmonlardagi va zimindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Allohning ruxsatisiz kimmi Allohning oldida shafaat qila olsin? Allah ularning oldidagi, ya'ni dunyoda qilgan, keynidagi, ya'ni ular uchun oxiratda tayyorlagan ishlarning hammasini bilib turadi. Ular Allohning ma'lumotidan, Alloh ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni
payg'ambarlarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Allohning kursi, ma'lumoti osmonlarni va zaminni o'z ichiga oladi. Osmon zaminni saqlash uningga eg'ir kelmaydi. U yuqori martabalikdir. Hammadan ulug'dir. Dinda uningga kirishga zo'rlash yo'qdir. Hidoyat gumrohlikdan aniq ayrildi. Kimiki tağut, ya'ni Allohdan boshqa barcha ma'budni inkor qilib, Allohga iymon etadigan, u sunmas, mahkam tutqini tutgan bo'ladi. Allah bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. İşlerini bilib turg'uchidir. Allah müminlarning egisidir. Ularni kufrning zulmatidan imonning yo'riqligiga chiqaradi. Kafirlarning egisi shaytondir. Ularni imonning yo'riqligidan gumrohlikning qorong'uligiga chiqaradi. Ana shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Parvardigori to'g'risida İbrahim bilan munozirlashgan, Allohning ato qilgan podshohligi uni İbrahim bilan munozirlashishga elib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'rmadingmi? Ayni zamonda İbrahim Allohning borligiga dalil ko'rsatib, mening Parvardigorim o'likni tirildiraydi, tirikni o'ltiraydi dedi. O, menmi o'likni tirildirayman, tirikni o'ltirayman dedi. Namrud o'limga hukm qilingan ikki odamni chaqirtib kelib, birini o'ltirdi, birini qo'yib berdi. İbrahim Namrudning bundoq hamoqatligini ko'rib, Alloh haqiqatan kunni sharqdan chiqara oladi. Xudolik da'vosi qiladigan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqin dedi. Bundoq pakit oldida kafir eg'iz ocholmay qoldi. Allah zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Yoki sen tam o'gizlari yiqilib vayron bo'lgan xarobi shahar, ya'ni Baytul Muqaddasdan o'tgan kishini, ya'ni Uzayrni ko'rmadingmi? U ajablanib, Allah bu shaharning o'lgan aholisini qandoq tirildira dedi. Allah uni 100 yil o'lik holatida turg'izib, ondan kamoli qudratini ko'rsatish uchun tirildirdi. Allah farishta orqali uningdan bu holatda qanchalik turding deb so'radi. O bir kun yoki bir kunga yetmaydigan vaqt turdim dedi. Allah aytdi, undaq emas. To'liq 100 yil turdim. Yemek içmekinge qarg'in ki buzulmagan. Eshkinge qarg'in ki onun so'maklari chirib ketgan. Sana yuqorqidek odatdan tashqari ishlarni qilganligimiz seni biz kishilarga qudratimizning dalili qilish uchundir. Bu so'maklarga qarg'in ki uni qandoq qurashtiramiz? Ondan uningga go'sh qo'ndiramiz. Yuqorqi ishlar uningga aniq bo'lgan chaqda, ya'ni u ro'shan mo'jizlarni ko'rgan chaqda, u men Allohning hamma narsaga qodir ekanligini bildim dedi. O'z vaqtida İbrahim, Parvardigorim, o'liklarni qandoq tirildirganligini men ko'rsatgin dedi. Allah o'liklarni tirildirganligimga ishonmadingmi dedi. İbrahim, ishondim. Lekin ko'nglim texmi qaror topsin uchun ko'rishni tilayman dedi. Allah aytdi, qushdan to'tni olg'in, ularni o'zingga to'plag'in, ya'ni ularni parchalab, go'shtlari bilan paylarini aralashtirg'in. Ondan
her bir taqqa ulardan bir bölükni qo'yg'in. Andın ularni chaqirg'in. Sening oldinga ular chapsan keladi. Bilginki Allah g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Allah'ның yo'lida pul melini sarf qilganlarning sarf qilgan narsasi yerga terilib 7 boshaq chiqargan. Her boshqida 100 don tutgan bir donga o'xshaydi. Allah xohlagan bandisiga hassilab savob beradi. Allah'ның merhameti cheklik emas, kengdir. Allah mal sarf qilguvchining niyatini bilguchidir. Pul melini Allah yo'lida sarf qiladigan, orqasidan uningga minnat qilmaydigan va xayri saxovatiga erishganlarni ranjitmaydigan kishilar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga qiyomat kuni qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yaxshi so'z va kechirish keyin arziyat yetkazadigan sadiqidan afzaldir. Allah bandalarining sadiqasidan behojatdir. Halimidir. Ya'ni amriga xiloflik qilganlarni jazolashga oldirab ketmaydi. Ey mu'minlar, pul melini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan, Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilayotganiga o'xshash bergan sadiqanglarni minnat qilish va aziyat yetkazish bilan bekor qilayotmanglar. Bundoq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan odam xuddi ustiga to'pchon qo'nib qolgan, qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan siliq toshga o'xshaydi. Ular qilgan amallari uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'lolmaydi. Allah kofir qavmni hidoyat qilmaydi. Mollarini Allohning roziligini tilash va nafslarini sadiqa ihsonga odatlantirish yuzidan sarf qiladiganlar egizlikka joylashgan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lsa, mevasi 2 has ko'p bo'ladigan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lmasa, shabnam bilanmi qanadigan, ya'ni qaysi holda bo'lsin, meva beradigan bir boqqa o'xshaydi. Demak, bunda xayri saxovatlik odam meli ko'p bo'lsa, ko'pga yarasha, oz bo'lsa, ozga yarasha beradi. Allah qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Aranglarda kimmi yoqtirsinki, uning xormuluq, üzümlük, ostidan eriqlar eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir big'i bo'lsin. Uning o'zi qerib qolgan, bolalari ushoq bo'lib, bu bog' o't ilib kelgan bir qor bo'ronda kuyib ketsin. Sizlarning o'yinishinglar uchun Allah sizlarga oyatlarini shundoq go'zal misol bilan bayon qiladi. Ya'ni pul melini riyo uchun sarf qilgan yoki boshqalarga ranjitish, minnat qilish bilan sarf qilgan odam savobini eng muhtoj turg'uliq yo'qitib qo'ygan bo'ladi. Ey mu'minlar, sizlar erishgan narsalarning va biz sizlarga zimindan chiqarib bergan narsalar, ya'ni ochliqlar, mevalarning yaxshilaridan sadiqa qilinglar. O'zinglarmi faqat ko'zinglarni yumib turib oladigan nacharlarni ilg'ab sadiqa qilmanglar. Bilinglarki, Allah bundaq sadiqanglardan behojatdir. Hamdiga loyiqdir. Shayton sizlarni fiqirlikdan qo'rqitadi. Yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa zakat bermaslikka buyuruydi. Allah sizlarga o'z mag'firatini va fazilini va'da qiladi. Allah'ning merhameti kengdir. O hammani bilib turg'uchidir. Hikmatni, ya'ni yaxshi amalga yetaklaydigan foydali ilmni xohlagan bandasiga ato qiladi. Hikmat ato qilingan odamga ko'p yaxshilik ato qilingan bo'ladi. Faqat aqlli odamlarla
buningdan pand nasihat oladi. Nimini xayri ihson qilmanglar, ya'ni Allohning yo'lida nimini va'da qilmanglar, Allah uni haqiqatan bilib turadi. Zolimlar, ya'ni zakotni ma'ni qilguvchilar yoki pul melini gunoh ishlarga sarf qilguvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi. Sadiqini oshkora bersanglar, bu yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsullarga bersanglar, texmi yaxshidir. Bu sizlarning ba'zi gunohlaringlarga kaforat bo'ladi. Allah sizlarning qilgan amallaringlardan xabardordir. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiyisini yetkazishdir. Lekin Allah xohlagan bandisini hidoyat qiladi. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchunla xayri ihson qilasizlar. Ya'ni xayri ihsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'zda tutmanglar. Melinglardan nimani xayri ihson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kemaytilmaydi. O'zini Alloh yo'liga otgan, tirikchilik qilish uchun yiroq joylarga borolmaydigan yo'qsullarga xayri ihson qilinishi kerak. Ahvolni uqmaganlar ularning narsa tilmaganliklariga qarab, ularni boy deb gumon qiladi. Ularning chiroyidan toniysan. Ular kishilarga chaplashib edib, tilamchilik qilmaydi. Melinglardan nimani xayri ihson qilmanglar, Allah haqiqatan uni bilguchidir. Mollarini kech-kunduz, ya'ni hamma vaqt yo'shirin va oshkora yo'sinda xayri ihson qiladiganlar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlardan jin chipilib qolgan sarang odamlardek qo'pidi. Bu shuning uchunki ular Allah harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq jazoniga o'xshash jazoni nimishqa harom bo'ladi dedi. Allah savdo setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganligi shaxsga va jamiyatga ziyonliq bo'lganligi uchun harom qildi. Kimiki Parvardigori tarafidan vaz nasihat kelgandan keyin, ya'ni jazoni ma'ni qilingandan keyin uningdan yansa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Allah xolisa uni kechiradi. Xolisa jazolaydi. Qayta jazoni qilganlar ahli do'zax bo'lib, do'zaxda mangu qoladi. Allah jazonining barkitini o'chirib etadi. Sadiqining barkitini ziyoda qiladi. Allah har bir noshukr, ya'ni jazonini halol sanug'uchi gunohkorni do'st tutmaydi. Iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, namoz o'qigan, zakot bergan kishilar Parvardigorining dargohida cho'ng savobga erishadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Ey iymon etgan kishilar, haqiqiy mu'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Kishilarning zimmasida qilib qolgan jazonini, ya'ni o'simni olmanglar. Agar undoq qilsanglar, bilinglarki, Allah va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi. Agar jazoni qilishdan tavba qilsanglar, qarz bergan sarmoyanglar o'zinglarga qaytadi.
boshqalarni ziyon tatqizmaysizlar. O'zinglarmi ziyon tatmaysizlar. Agar qarzdorning qo'li qisqa bo'lsa, uning holi yaxshilang'ichi kutinglar. Agar xayrlik ish ekanligini bilsanglar, qiyinchilikda qolgan qarzdordan oladigan qarzini uningga sadiqa qilib berayotganinglar sizlar uchun texmi yaxshidir. Sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kemaytilib, yomon amali ko'paytilmaydi. Ey mu'minlar, muddat belgilab o'zaro qarz bersanglar, uni hujjat qilib yezib qo'yinglar. Oranglardagi xat biladigan kishi uni kam ziyoda qilmay, odillik bilan yozsin. Xat biladigan kishi Allah onunğa bildirgəndək toğruluq bilan yezishni rad qilmasin. U yazsın. Zimmisida boshqalarning haqqi bo'lgan odam yozilgan kishiga aytib bersin. Qarzdor Parvardigori Allohdan qo'rqsin. Qarz olgan narsasidan hech nimani kemaytib etmasin. Agar qarz olg'uchi odam ahmaq, ya'ni xudbin, aqlsiz, isrofxo'r yoki ojiz, ya'ni kichik bola yoki bekmi qeri bo'lsa, yoki gap qila olmasligi, gachiligi, kekeshligi tufaylidan o'zi aytib beranmasa, uning ishlarini boshqurg'uchi odam odillik bilan aytib bersin. Sizlar er kishinglardan 2 kishini guvohlikqa taklif qilinglar. Agar 2 er kishi yo'q bo'lsa, sizlar adolatiga, diyonatiga rozi bo'ladigan kishilardan bir er, 2 ayolni guvohlikqa taklif qilinglar. Bu 2 ayolning birisi unutib qolsa, ikkinchisi esiga soladi. Guvohchilar guvohlikqa chaqirilgan vaqtda guvoh bo'lishdan bosh tortmasin. Qarz mayli oz bo'lsin, mayli ko'p bo'lsin, uni qaytirish vaqti bilan qo'shib yezishdan erinmanglar. Allohning nazarida, ya'ni hukmida bu eng odillik va eng isbotliqdir. Ya'ni guvohlikning unutilmasligini eng isbotlag'uchidir. Gumonlanmasliqlarga eng yaqindir. Lekin oranglarda qilishgan qo'lmu-qo'l sodida hujjat yozmasanglarmi hech gunoh bo'lmaydi. O'zaro soda qilishgan vaqtinglarda guvohchi taklif qilinglar. Putukchigimi, guvohchigimi ziyon yetkazilmasin. Agar ziyon yetkazsanglar, gunoh o'tkazgan bo'lasizlar. Allohning amriga va nahiysiga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Allah sizlarga o'g'itadi. Ya'ni sizlarga ikkili dunyoda foydali bo'lgan ilmni berdi. Allah hamma narsani bilguchidir. Agar sizlar safar ustida bo'lib, xat yoza oladigan odamni topolmasanglar, bu chaqda qarz hujjati yezib berishning o'rniga go'ri qo'ydigan narsani topshirsanglar bo'ladi. Oranglarda biringlarga ishinib omonat qo'ysa, u chaqda omonatni olg'uchi odam omonatni topshirsin. Ya'ni qarz berguchi qarz olg'uchiga ishinib, uningdan bir narsani go'ri olmasa, qarzdor qarzini deyishgan vaqtida qaytarsin. Qarzdor omonatga rioya qilishda Parvardigoridan qo'rqsin. Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimiki uni yo'shirdi ekan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Allah qilmishinglarni tamoman bilguchidir. Osmonlardagi, zimindagi shaylar igdorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin, Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkor qilinglar, mayli yo'shiringlar, uning uchun Allah sizlardan hisob oladi.
Allah xohlagan kishiga mag'firat qiladi. Xohlagan kishiga azob beradi. Allah hamma narsaga qodirdir. Payg'ambar Parvardigori tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Müminlarmı iman keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishtalariga, kitoblarga va payg'ambarlarga iman keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iman etib, ba'zisiga iman etmay qolmaymiz deydi. Ular biz da'vatingni angladik va amringga itoat qildik. Parvardigorimiz, mag'firatingni tilaymiz. Oxiri yonadigan joyimiz sening dargohingdir deydi. Allah hech kimni toqati yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir. Yomonligining jazosi mu o'zigidir. Ular Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolatsak, ya'ni biz unutish yoki savanlik sababidan amringni to'liq o'rlayolmasak, bizni jazoga tortmagin. Parvardigorimiz, bizdan ilgirikilarga yukliginingga o'xshash bizga og'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmagin. Parvardigorimiz, kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmagin. Bizni kechirgin. Bizga mag'firat qilgin. Bizga rahim qilgin. Sen bizning egimizsan. Kafir qavmga qarshi bizga yordam bergin deydi. Sura Al-Imron 200 oyat. Madinadan nozil bo'lgan. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah hamisha tirikdir. Mahluqotni idora qilib turg'uchidir. Ey Muhammad, o'zidan ilgiriki kitoblarni tasdiq qilg'uchi haq kitobni, ya'ni Qur'onni Allah sana nozil qildi. İlgiri kishilarga yo'l ko'rsatguchi qilib Tavrat bilan Injilni nozil qilgan edi. Haq bilan botilni ayirg'uchi kitobni, ya'ni barliq samoviy kitoblarni nozil qildi. Shubhisizki Allohning oyatlarini inkor qilganlar oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Allah g'olibdir. Yamanlarni jazolag'uchidir. Shubhisizki osmon va zimindagi hech narsa Allohga maxfiy emas. U sizlarni bachidonlarda, ya'ni onanglarning qursug'idagi chig'inglarda o'zi xohlagan shaklga kirgizadi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ey Muhammad, u Allah sana kitobni, ya'ni Qur'onni nozil qildi. Uningda mahkam, ya'ni ma'nisi ochiq oyatlar borki, ular kitobning, ya'ni bütün Qur'onning asosidir. Yana boshqa mutashabih, ya'ni ma'nisi muayyan emas oyatlar bordir. Dillarda agirlik bor, ya'ni gumrohlikqa moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ro'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga ergishidi. Ya'ni mutashabih oyatlarni o'z nafsi xohishi bo'yicha tushundirdi. Bundaq oyatlarning haqiqiy ma'nisini faqat Alloh biladi.
ilimde toşqanlar eytidu. Onunğa işendik. Hammasi Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan. Buni faqat aql egilirla tushunadi. Parvardigorimiz bizni hidoyat qilganingdan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib etmagin. Bizga dargohingdan rahmat beg'ishlagin. Shubhisizki sen bandalaringga atalarni bekmu beg'ishlag'uchisan. Parvardigorimiz shubhisizki kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni hisob elinadigan qiyomat kunida kishilarni to'plag'uchisan. Shubhisizki Allah va'dasiga xiloflik qilmaydi. Kafirlarning mollari, bolalari Allah'ның azabı oldida haqiqatan hech narsaga dal bo'lolmaydi. Ular, ya'ni kuffarlar do'zaxning yiqilg'usidir. Bu kuffarlarning holi Firavun tavalarining va ularning ilgirkilarning holiga o'xshaydi. Ular bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqardi. Gunohi tufaylidan Allah ularni jazoladi. Allah'ның jazosi qattiqdir. Ey Muhammad, kafirlarga aytqinki, sizlar dunyoda mag'lub qilinsizlar va oxiratda jahannamga to'planinsizlar. Jahannam nima degan yomon to'shak? Ey Yahudilar jamoasi, Badrda jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Biri Allah yo'lida urushayotgan guruhdir. Yana bir musulmonlarni sonini o'zdiridek ikki barobar ochiq ko'rgan kafirlar guruhidir. Ya'ni Allah kafirlarga qo'rqinch selish bilan ularni urushdan qo'l yig'dirish uchun kafirlarga musulmonlarning sonini jiq ko'rsatdi. Allah xohlagan kishiga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egilari uchun ibrat bor. Ayollar, o'g'illar, oltin kumushdan to'plangan ko'p mollar, arg'umoqlar, chorvalar va ekinlardan iborat ko'ngil tortadigan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ular dunyo tirikchiligida manfaatlanadigan baqosi yo'q shaylardir. Allah'ның dargohida bo'lsa, qaytadigan go'zal joy, ya'ni jannat bordir. Shuning uchun boshqaga emas, jannatga qiziqish kerak. Ey Muhammad, qavmingga aytqinki, sizlarga ulardanmi, ya'ni dunyoning zibu zinnatlari va ne'matlaridanmi yaxshi bo'lgan narsalarni aytib beraymi? Taqvodorlar uchun Parvardigori huzurida ostidan o'stangni eqib turadigan jannatlar bo'lib, ular jannatlarda mangu qoladi. Jannatlarda pok juftilar bor. Taqvodorlar uchun yana Allah'ның rizosi bor. Allah bandalarni, ya'ni ularning hamma ishlarini ko'rib turguchidir. Ular, ya'ni taqvodorlar, Parvardigorimiz, biz shubhasiz iymon etdik. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin, bizni do'zax azobidan saqlagin deydi. Ular, ya'ni taqvodorlar sabr qilguvchilardir, rostchillardir, Allohga itoat qilguvchilardir, yaxshilik yo'llarga pul mollarini sarf qilguvchilardir va saharlarda istig'for etquchilardir. Allah adolatni barpo qilgan holda guvohlik berdiki, uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Farishtalarmi, ilm ahillarmi shundoq guvohlik berdi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir.
u g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Haqiqatan Allohning nazarida maqbul din islom dinidir. Kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat o'zlariga ilm kelgandan keyinla o'zaro hasad qilishib, ixtilof qilishdi. Ya'ni islomning haqligini, Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini ro'shan paketlar orqali bilib turib, ko'ralmaslikdan inkor qilishdi. Kimiki Allohning oyatlarini inkor qiladi ekan, Allah uni yaqinda jazolaydi. Allah tez hisob olg'uchidir. Ey Muhammad, agar ular sen bilan din borasida munozirlashsa, manga agashganlar bilan birlikda men o'zimni Allohga topshirdim. Ya'ni Allohning amrlariga bo'ysung'uchimiz degin. Kitob berilganlarga, ya'ni Yahudilar va Nasaralarga va ummilarga, ya'ni Arab mushriklarga musulmon bo'ldinglarmi degin. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular yuz o'risa, sana hech ziyni yo'q. Sening faqat tabliğ qilish mas'uliyating bor. Allah bandalarini, ya'ni hamma ahvolini ko'rib turg'uchidir. Allohning oyatlarini inkor qiladiganlar, payg'ambarlarni nahaq o'ltirdiganlar, kishilarning ichidagi adolatga buyuradiganlar, ya'ni Allohga da'vat qilguvchilarni o'ltirdiganlarga cho'qim qattiq azob bilan xush xabar bergin. Ani shularning dunyo va oxiratdagi amallari bekor bo'ldi. Ularga hech yordam qilguvchi yo'qdir. Kitobdan nasibi berilganlar, ya'ni Yahudilarning o'limalarini ko'rmadingmi? Ular o'z orasida datalash qilishgan ishlar to'g'risida Allohning kitobi bo'yicha hukm chiqarishga chaqirilsa, ularning bir turkumi buningdan, ya'ni Allohning hukmini qabul qilishdan yuz o'riydi. Ular haqdan yuz o'rgichilardir. Ya'ni haqdan yuz o'rish ularning tabiatiga singib ketgan. Bu ularning do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zayga cho'qingan 40 kunlik vaqtli ko'ydirdi deganliklari va dinni jihatda o'ydirib chiqargan narsalarining o'zlarini oldiganligi uchundir. Kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'playmiz. Har bir kishining qilgan ishining jazosi va mukofoti to'liq beriladigan, ularga azobni ziyoda qilib etish yoki savobni kamaytirib etish bilan zulm qilinmaydigan shu chaqda ularning holi qandoq bo'ladi? Aytqinki, padişahlıqning egisi bo'lgan ey Allah, xohlagan odamga padişahlıqni berasan, xohlagan odamdan padişahlıqni tortib olasan, xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilikning xazinasi yolg'iz sening qo'lingdadir. Sen haqiqatan hammaga qodirsan. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechiga kirgizsan. Shuning bilan kech kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turadi. Jonliqni, ya'ni tirik bo'lgan insonni, hayvonni jonsizdan, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanidan chiqarsan. Jonsizni, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanini jonliqdan, ya'ni jonliq bo'lgan insondan, hayvondan chiqarsan. O'zing xohlagan kishiga hisobsiz rizq berasan. Müminler müminlerini qo'yib, kafirlarni do'st tutmasin. Kimiki shunda qiladigan, u
Allah'ның dostluğuna erişemeydi. Ulardan korkup dostluk izhar qilishinglar buningdan mustasno. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Oxir qaytadigan joy Allah'ның dargohidir. Aniqki dilinglardagini mayli yoshiringlar, mayli oshkorlanglar, Allah onu bilib turdi. Allah osmonlardagi va zimindagi narsalarni mo bilib turdi. Allah her narsaga qodirdir. O kunda, ya'ni qiyomat kunida her odamning qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ular yomon ishlarini ko'rmaslikni o'z bilan yomon ishlarining orasida mashriq bilan mag'ribning orasidek uzun musofa bo'lishini orzu qiladi. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Allah bandalarga mehribondir. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergishinglar ki Allah sizlarni do'st tutadi. O'tganki gunohinglarni mag'firat qiladi. Allah nihoyatda mag'firat qilg'uchidir. Nihoyatda mehribondir. Aytqinki Allahqa va payg'ambarga itoat qilinglar. Agar ular itoat qilishdan yuz o'risa, Allah kofirlarni, ya'ni Allah'ның oyatlarini inkar qilganlarni do'st tutmaydi. Allah haqiqatan Ademni, Nuhni, İbrahim evladını, İmran evladını peygamberlikki tanlab, ularni özlerinin zamanidagi jahon ahlidan ortiq qildi. U evlatlar bir-biri bilan qondoshdir. Allah bendilerinin sözlerini anlap turgucudur. Bendilerinin niyetlerini bilip turgucudur. Öz vaxtida İmran'ның ayalı eğitti. Perverdigarım, men qorsuqumdaki perzentimni dünya işlerden azat kılıngan halda çoqum senin hizmetinge atıdım. Bu nezremni qabul qilgin. Sen haqiqatan duayımni anlap turguchsan. Niyetimni bilip turguchsan. U qiz tuqqan vaqtida, ey Perverdigarım, qiz tug'dim, dedi. Uning nima tuqqanligini Allah obdan biladi. U talab qilgan o'g'il ata qilingan qizga o'xshash emas, balki bu qiz ortiqdir. İmran'ның ayoli aytdiki, men uni Maryam atadim. Men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun sana seg'inib, qo'g'landi shaytondan panoh tilayman. Uni Parvardigori chiroyliqcha qabul qildi. Uni obdan o'stirdi. Uningga Zakariyani kepil qildi. Ya'ni uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi. Zakariya har qitim uning ibodatgohiga uni ko'gili kirsa, uning yonida birer yemeklik uchirtatdi. U, ey Maryam, bu sana qayerdan keldi? deydi. Maryam, u Allah tarafidan keldi, deydi. Allah haqiqatan xohlagan odamga jafo mushaqqatsizla hisobsiz rizq berdi. Shu vaqtda, ya'ni Maryamning karomatini ko'rgan chaqda Zakariya Parvardigoriga duo qilib, ey Parvardigorim, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin. Haqiqatan duoni eshitguchsan, dedi. U ibodatgohida namoz o'qiyotganda farishtalar uningga sana Allah'ның kalimisi, yani İsa'ni
tasdiq qilg'uchi, sayyid, parhezkor va yaxshilardan bo'lgan Yahyo ismli bir payg'ambar bilan xush xabar berdi deb nido qildi. U Parvardigorim, men qerib qolgan tursam, ayolim tug'utdan qolgan tursa, qandoqmi mening o'g'lim bo'lsin dedi. Farishtalar Allah shuningdek xolig'ini qiladi. Ya'ni qudrati ilohiya hech narsadan ojiz emas dedi. O Parvardigorim, mana ayolimning homildor bo'lganligiga bir nishona ato qilgin dedi. Allah sana bo'ladigan nishoni shuki, 3 kungacha kishilarga so'z qilolmaysan. Ya'ni zikr tasbih etishdan boshqa so'zga tiling kelmaydi. Faqat ishoratli qilasan. Nimetimga shukr qilish yuzidan Parvardigoringni ko'p yod et. Kechda atdiganda tasbih et dedi. Farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah haqiqatan seni bütün ayollar ichidan tanladi. Seni pok qildi. Seni bütün jahon ayollaridan ortiq qildi. Ey Maryam, Parvardigoringga itoat qil, sajda qil va ruku qilguvchilar bilan birga ruku qil. Ey Muhammad, bu sana vahiy qilayotganimiz g'ayib xabarlardandir." Maryamni ularning qaysi tarbiyasiga elish masalasida chek tashlash yuzidan qalamlarini suvga tashlagan chaqda sen ularning yenida yo'q eding. Maryamning kimning tarbiyasida bo'lishini o'zaro janjal qilishganlarida sen ularning yenida yo'q eding. O'z vaqtida farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah sana otining vasitasiz Allah'ның bir kalimasidan törelgen bir buvoq bilan xush xabar berdi ki, uning ismi Masih Maryam o'g'li İsa'dır. O dünya ve ahirette obro'yliq ve Allah'qa yaqinlardan bo'ladi. O böşüktümü, yani buvoqliq chig'idimi, o'ttir yosh bo'lgandimi, kishilarga payg'ambarlarning so'zini so'zlaydi va taqvodorlikda komil yaxshi odamlardan bo'ladi. Maryam, Parvardigorim, menga insonning qo'li tegmagan tursa, ya'ni erlik bo'lmasam qandoq bolam bo'ladi dedi. Farishta Allah xolig'ini shundoq yaratdi. Ya'ni ota ona orqaliqmi va uningsizmi yaratdi. Biror ishning bo'lishini iroda qilsa, vujudga kel deydi-da. Vujudga keladi dedi. Allah uningga xatni, hikmatni, ya'ni so'z harakatda to'g'ri bo'lishni, Tavratni, İncilni o'rgatdi. Uni Bani İsrailga payg'ambar qilib avatdi. U deydi: "Shubhisizki, sizlarga men Rabbinglar tarafidan bo'lgan payg'ambarligimning rostligini ko'rsatadigan bir mo'jiza ilib keldim. Men sizlarga loydin qushning shaklidek bir narsa yasayman. Ondan uningga puvlayman da Allah'ның izni bilan u qush bo'ladi. Tug'mi ko'rni, baras kesilini saqaytaman. Allah'ның izni bilan o'liklarni tirildirman. Sizlar yeydigan va uyinglarda saqlaydigan yemekliklardan xabar berman. Ya'ni sizlarning yo'shirin ahvolinglarni aytib beralayman. Shubhisizki, agar sizlar Allah'ның mo'jizalariga ishonguchi bo'lsanglar, buningda, ya'ni men keltirgan mo'jizalarda sizlar uchun
albatta mening rostligimni ko'rsatadigan ro'shan alomat bor. Men ilgari kelgan Tavratni tasdiq qilgan holda keldim. Sizlarga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan dalil elib keldim. Allohdan qo'rqinglar va mening amrimga itoat qilinglar. Allah haqiqatan mening Parvardigorimdir. Sizlarningmi Parvardigoringlardir. Onunğa ibadet qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir. İsa ularni, ya'ni Yahudilardan kufrda ching turib, uni o'ltirish niyatiga kelganligini sezgan chaqda Allah uchun Allohga da'vat qilish yo'lida men kimlar yordam berdi dedi. Havarilar, ya'ni uning tavalaridan haqiqiy mu'minlar aytdi. Allah uchun sana biz yordam beramiz. Allah'a iman ettik. Guvoh bo'lgun ki biz payg'ambarligingga bo'ysunguchilarmiz. Parvardigorimiz, sen nozil qilgan kitobga ishondik. Payg'ambarga ergashdik. Bizni hidoyatingga shohid bo'lganlar qatorida qilgin. Ular mikr ishlatdi, ya'ni İsa aleyhisselamni öldürmekçi bo'ldi. Allah ularning mikrini berbat qildi. İsa aleyhisselamni qutqizib osmonga elib chiqib ketdi. Allah mikr qilg'uvchilarning jazosini obdan berguchidir. O'z vaqtida Allah aytdi: "Ey İsa, men seni ajiling yetganda qabzi ruh qilaman. Seni dergahimga kötürmen, yani osmonga elib chiqaman. Seni kafirlardan pak qilman, yani seni öldürmekçi bo'lgan yamanlarning sharridan saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomat kichik kafirlardan ustun qilaman. Ondan mening dergahimga qaytsizlar. Sizlar ixtilof qilishgan ish, yani İsa'nın işi üstüde aranglarda men hüküm çıkarman. Kapırlarga bolsa dünya ve ahirette qattiq azap qilman. Ulardan Allah'ın azabını tosuduğan hiç medetkar bo'lmaydi. İman etgan ve yaxshi amal qilganlarga kelsak, Allah ularning qilgan yaxshi amallarining ajrini to'liq berdi. Allah zolimlarni do'st tutmaydi. Zolimlarni do'st tutmaydigan zot qandoqmi bandalarga zulm qilsin? Ey Muhammad, bu bo'lsa sana biz o'qib berayotgan oyatlardir va hikmatlik Qur'ondir. Shubhisizki Allah'ın nazarida İsa'nın misali u adsiz yaratılganlıktan Adem'nin, yani Adem aleyhisselam'ның misaliga o'xshaydi. Ademni Allah ata-onasiz tuproqdan yaratdi. Ondan uningga vujudga kel dedi-de, u vujudga keldi. İsa'nın işi Adem'nin işidan ajablanarlik emas. İsa haqqidagi bu söz Allah tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Sen shak qilg'uvchilardan bo'lmag'in. Sen İsa to'g'riliq, haqiqiy ma'lumotga ega bo'lganingdan keyin kimlarki sen bilan munozirlashsa, sen ularga kelinglar, o'g'illarimizni va o'g'illaringlarni, ayollarimizni ve ayollaringlarni, o'zlarimizni ve o'zlaringlarni yig'ib, Allah'ның la'nati yolg'onchilarga bo'lsin deb Allohga yol urib duo qilayli degin. Shubhisizki bu albatta rost qissasidir. Bir Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir.
Allah haqiqatan g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Agar ular imondan yuz o'risa, ular buzg'unchilardir. Shubhisizki Allah buzg'unchilarni bilib turadi. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat Allohga ibodat qilish, Allohga hech narsani sherik keltirmaslik, Allohni qo'yib bir-birimizni Xudo qilolmaslikdek, hammamizga o'rtoq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilayli degin. Agar ular yuz o'risa, ya'ni buni qabul qilmasa, ey Yahudilar va Nasaralar jamoasi, bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar nima uchun İbrahim to'g'risida munozirlashsizlar? İbrahimni o'zinglarning dinida deb gumon qilasizlar. Holbuki Tavrat bilan Injil İbrahimdan keyin nozil bo'ldi. Sözünlərinin asassız ekanligini tushunmamsizlar? Ey Yahudilar və Nasaralar camiasi, sizlar shundoq kishilarsizlar ki, biladigan narsanglar İsa ustida munozirlashdinglar. Endi sizlar bilmaydigan narsanglar İbrahim və uning dini ustida nimishqa munozirlashsizlar? İbrahimning ishidagi haqiqatni Allah biladi. Sizlar bilmaysizlar danglar. İbrahim Yahudimu emas, Nasaramu emas, va lekin to'g'ri dinga e'tiqod qilg'uvchi, Allohga bo'ysunguchi edi. Mushriklardan emas edi. İbrahimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki İbrahimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan mu'minlardir. Allah mu'minlarning madadkoridir. Ahli kitobdan bir turkum kishilar sizlarni ozdirishni umid qiladi. Ular faqat o'zlarini ozdiradi. Buning vabali ularga hassilab azob qilinish bilan o'zlariga qaytadi. Lekin ular buni tuymaydi. Ey ahli kitob, Allohning oyatlarini, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan Qur'onning haqligini bilib turib, nimishqa inkor qilasizlar? Ey ahli kitob, nima uchun haqni botilga aralashtirsizlar va bilib turib haqni, ya'ni Muhammad alayhissalomning kitobinglardagi sifatini yo'shirsizlar? Ahli kitobdan bir turkumi mu'minlarga nozil qilingan vahiyga atdiganda iymon aytinglar. Kashqurunlikni yenib olinglar. Shunda qilsanglar, ular iymondan qaytishi mumkin. Faqat sizlarning dininglarga ergashganlarga ishoninglar dedi. Ey Muhammad, aytqinki, to'g'ri yo'l Allohning yo'lidir. Yahudilar bir-biriga aytadi. Birarsiga sizlarga berilganga o'xshash vahiy berilishdan yoki ularning, ya'ni musulmonlarning qiyomat kuni Parvardigoringlarning dargohida sizlar bilan munozirlashishdan, ya'ni munozirlashib sizlarni yengib qo'yishidan qo'rqib, faqat dininglarga ergashgan odamga ishoninglar. Dininglarda bo'lmagan hech odamning payg'ambarligini e'tirof qilmanglar. Agar sizlar Muhammadning payg'ambarligini iqror qilib, uning diniga kirmasanglar,
bu qiyomat kuni sizlarga qarshi pokit bo'ladi. Ey Muhammad, aytqinki, fazl karam, ya'ni payg'ambarlik Allohning ilkididir. Allah uni xohlagan kishiga berdi. Allohning fazli kengdir. Allah hammani bilguchidir. Allah rahmatini o'zi xohlagan kishiga xos qiladi. Allah ulug' fazl egasidir. Ahli kitobdan ba'zi kishilar borki, uningda ko'p mol omonat qo'ysangmi, sana uni qaytirib beradi. Ulardan yana ba'zi kishilarmi borki, uningda 1 dinar omonat qo'ysangmi, uning beshida turmag'icha, ya'ni qayta suylimigicha uni sana qaytirib bermaydi. Bu shuning uchunki, ular ummilarning meliga xiyonat qilsak, bizga gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga harom emas dedi. Ular bilib turib Allah nomidan yolg'onni to'qiydi. Undaq emas. Ya'ni ular boshqa dindikilarga zulm qilsa gunoh bo'ladi. Ahdiga vafo qilgan va gunohdan saqlanganlar Allah do'st tutgan kishilardir. Chunki Allah taqvodorlarni haqiqatan do'st tutadi. Allohga bergan ahdini va qasamlarini ozg'ini badalga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erishamaydi. Qiyomat kuni Allah ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'zi bilan qaramaydi. Ularni gunohlardan poklamaydi. Ular qattiq azobga qoladi. Ulardan, ya'ni Yahudilardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini agir-bugir qilib o'qiydi va uni Alloh tarafidan nozil bo'lgan deydi. Holbuki u Alloh tarafidan nozil bo'lgan emas. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Allah birər insonga kitobni, hikmatni, payg'ambarlikni bergandan keyin uning kishilarga Allohni qo'yib, "Menga banda bo'linglar" deyishi loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambardan mundaq gapning sodir bo'lishini tasavvur qilg'ili bo'lmaydi. Va lekin u kitobni o'rganganliginglar, o'qiganliginglar uchun Rabbani bo'linglar deydi. Shuningdek, uning farishtalarni, payg'ambarlarni Rabb qilib olishiga buyurishi loyiq bo'lmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambaringlar sizlarni kufrga buyurumdi. O'z vaqtida Allah payg'ambarlardan chin ahd elib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlardagi narsalarni, ya'ni kitob bilan hikmatni e'tirof qilguvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak dedi. Allah bu ahdini iqror, ya'ni e'tirof qildinglarmi? Shuning, ya'ni bu ish uchun mening ahdimni qabul qildinglarmi dedi. Ular e'tirof qildik dedi. Allah o'zinglarning va tavallaringlarning e'tirof qilganligiga guvoh bo'linglar. Menmu sizlar bilan birga guvoh bo'lg'uchilardandirman dedi. Kimiki shuningdan keyin yuz o'risa, ya'ni ahdini buzsa, ular Allohning itoatidan chiquvchilardir. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasaralar Allohning dinidan, ya'ni islom dinidan boshqa dinni tilamdi. Halbuki osmonlardagilar va zamindagilar ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda
Allohga bo'ysungan tursa, ular qiyomat kuni Alloh tarafiga qaytariladi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, biz Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilinganga, ya'ni Qur'onga, İbrahimga, İsmailga, İshaqqa, Yaqubqa ve onun evlatlarına nazil kılınan vahiyge, Musa'ga berilgenge, yani Tevratqa, İsa'ga berilgenge, yani İncilga ve peygamberlerge Perverdigarı tarafından berilgenge, yani kitaplarga iman ettik. Ularning hiçbirini ayırıp etmeyimiz. Yani ularning ba'zisiga iman etib, ba'zisini inkar qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. Kimiki islom dinidan g'ayri dinni tilaydi ekan, hargiz u, yani uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchidir. İman etqandan Peygamberning haq ekanligiga shahid bo'lgandan va o'zlariga ro'shan dalillar kelgandan keyin kafir bo'lgan qavmni Alloh qandoqmi hidoyat qilsin? Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Allohning farishlarining va insonlarning hammasining la'natiga uchrash ularga berilgan jazodir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ulardan azap yenikiltilmaydi, kechiktirilmaydi. Faqat tövbe qilganlar va buzuq amallarni tuzatganlar buningdan mustasno. Alloh mundaqlarga mag'firat qilguchidir va mehribondir. Shubhisizki, iman etgandan keyin kafir bo'lganlar, ondan kufrni teximi oshirganlarning tövbesi hargizmi qabul qilinmaydi. Ani shular gumrohlardir. Shubhisizki, kafir bo'lib tövbe qilmasdan kufr bilan o'lganlarning hech biridan yer yuziga bir keladigan oltin fidya bersimi qabul qilinmaydi. Ani shular qattiq azobga qoladi. Ularni Allah'ın azabıdan qutuldirdigan hech bir madadkor bo'lmaydi. Avlod ovozliq asarlari. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ani shu payg'ambarlarning ba'zisini ba'zisidan ustun qildik. Allah ularning ba'zisi, yani Musa alayhissalom bilan so'zlashdi va ba'zisining, yani Muhammad alayhissalomning darajasini yuqori ko'tardi. Maryam o'g'li İsa'ga o'liklarni tirildirish, gachilarni, baras kesilini saqaytishga o'xshash ro'shan mo'jizalarni ato qildik. Uni Ruhul Quddus, yani Cibril aleyhisselam bilen güçlendirdik. Eğer Allah xalıgan bolsaydı, ulardan keyin kelgen ümmetler ularga roşan deliller kelgenden keyin özara uruşmasıydı. Lekin ular ixtilop qilishdi. Ba'zisi iman etdi, ba'zisi kafir bo'ldi. Agar Alloh xoligan bo'lsaydi, ular o'zaro urushmas edi. Lekin Alloh xolig'ini qiladi. Ey mu'minlar, savdo setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kuni, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llarga sarf qilinglar. Kufrani ne'mat qilg'uchilar o'zlariga zulm qilg'uchilardir. Bir Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Allah hamisha tirikdir.
hammani idora qilib turg'uchidir. U mugdab qolmaydi. Uni uyqu bosmaydi. Osmonlardagi va zimindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Allohning ruxsatisiz kimmi Allohning oldida shafaat qila olsin? Allah ularning oldidagi, ya'ni dunyoda qilgan, keynidagi, ya'ni ular uchun oxiratda tayyorlagan ishlarning hammasini bilib turadi. Ular Allohning ma'lumotidan, Allah ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni payg'ambarlarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Allohning kursi, ma'lumoti osmonlarni va zaminni o'z ichiga oladi. Osmon zaminni saqlash uningga eg'ir kelmaydi. U yuqori martabalikdir. Hammadan ulug'dir. Dinda uningga kirishga zo'rlash yo'qdir. Hidoyat gumrohlikdan aniq ayrildi. Kimiki tağut, ya'ni Allohdan boshqa barcha ma'budni inkor qilib, Allohga iymon etadigan, u sunmas, mahkam tutqini tutgan bo'ladi. Allah bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. İşlerini bilib turg'uchidir. Allah müminlarning egisidir. Ularni kufrning zulmatidan imonning yo'riqligiga chiqardi. Kafirlarning egisi shaytondir. Ularni imonning yo'riqligidan gumrohlikning qorong'uligiga chiqardi. Ana shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Parvardigori to'g'risida İbrahim bilan munozirlashgan, Allohning ato qilgan podshohligi uni İbrahim bilan munozirlashishga elib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'rmadingmi? Ayni zamonda İbrahim Allohning borligiga dalil ko'rsatib, mening Parvardigorim o'likni tirildiraydi, tirikni o'ltiraydi dedi. O, menmi o'likni tirildirayman, tirikni o'ltirayman dedi. Namrud o'limga hukm qilingan ikki odamni chaqirtib kelib, birini o'ltirdi, birini qo'yib berdi. İbrahim Namrudning bundoq hamoqatligini ko'rib, Allah haqiqatan kunni sharqdan chiqara oladi. Xudolik da'vosi qiladigan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqin dedi. Bundoq pakit oldida kafir eg'iz ocholmay qoldi. Allah zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Yoki sen tam o'gizlari yiqilib vayron bo'lgan xarobi shahar, ya'ni Baytul Muqaddasdan o'tgan kishini, ya'ni Uzayrni ko'rmadingmi? U ajablanib, Allah bu shaharning o'lgan aholisini qandoq tirildira dedi. Allah uni 100 yil o'lik holatida turg'izib, ondan kamoli qudratini ko'rsatish uchun tirildirdi. Allah farishta orqali uningdan bu holatda qanchalik turding deb so'radi. O bir kun yoki bir kunga yetmaydigan vaqt turdim dedi. Allah aytdi, undaq emas. To'liq 100 yil turding. Yemek içmekinga qarg'in ki buzulmagan. Eshkinga qarg'in ki uning so'maklari chirib ketgan. Sana yuqorqidek odatdan tashqari ishlarni qilganligimiz seni biz kishilarga qudratimizning dalili qilish uchundir. Bu so'maklarga qarg'in ki uni qandoq qurashtiramiz? Ondan uningga go'sht qo'ndiramiz. Yuqorqi ishlar uningga aniq bo'lgan chaqda, ya'ni u ro'shan mo'jizalarni ko'rgan chaqda, u
men Allohning hamma narsaga qodir ekanligini bildim, dedi. O'z vaqtida İbrahim, Parvardigorim, o'liklarni qandoq tirildirganligini men ko'rsatgin, dedi. Allah, o'liklarni tirildirganligimga ishonmadingmi, dedi. İbrahim, ishondim. Lekin ko'nglim texmi qaror topsin uchun ko'rishni tilayman, dedi. Allah aytdi. Qushdan to'tni olg'in. Ularni o'zingga to'plag'in. Ya'ni ularni parchalab, go'shtlari bilan paylarini aralashtirg'in. Ondan har bir taqqa ulardan bir bo'lakni qo'yg'in. Ondan ularni chaqirg'in. Sening oldinga ular chapsan keladi. Bilginki Allah g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Allah'ның yo'lida pul melini sarf qilganlarning sarf qilgan narsasi yerga terilib 7 boshaq chiqargan. Har boshqada 100 don tutgan bir donga o'xshaydi. Allah xohlagan bandisiga hassilab savob beradi. Allah'ның marhamati cheklik emas, kengdir. Allah mal sarf qilguvchining niyatini bilguchidir. Pul melini Allah yo'lida sarf qiladigan, orqasidan uningga minnat qilmaydigan va xayri saxovatiga erishganlarni ranjitmaydigan kishilar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga qiyomat kuni qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yaxshi so'z va kechirish keyin arziyat yetkazadigan sadiqidan afzaldir. Allah bandalarining sadiqasidan behojatdir. Halimidir. Ya'ni amriga xiloflik qilganlarni jazolashga oldirib ketmaydi. Ey mu'minlar, pul melini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan, Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilib o'xshash, bergan sadiqanglarni minnat qilish va aziyat yetkazish bilan bekor qilib etmanglar. Bundoq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan odam xuddi ustiga to'pchon qo'nib qolgan, qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan siliq toshga o'xshaydi. Ular qilgan amallari uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'lolmaydi. Allah kofir qavmni hidoyat qilmaydi. Mollarini Allohning roziligini tilash va nafslarini sadiqi ihsonga odatlantirish yuzidan sarf qiladiganlar egizlikka joylashgan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lsa, mevasi 2 has ko'p bo'ladigan. Qattiq yomg'irdan bahramon bo'lmasa, shabnam bilanmi qonadigan, ya'ni qaysi holda bo'lsin, meva beradigan bir boqqa o'xshaydi. Demak, bunda xayri saxovatlik odam meli ko'p bo'lsa, ko'pga yarasha, oz bo'lsa, ozga yarasha beradi. Allah qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Aranglarda kimmi yoqtirsinki, uning xormuluq, üzümlük, ostidan eriqlar eqib turadigan mevalarning hamma xillari bo'lgan bir big'i bo'lsin. Uning o'zi qerib qolgan, bolalari ushoq bo'lib, bu bog' o't ilib kelgan bir qor bo'ronda kuyib ketsin. Sizlarning o'yinishinglar uchun Allah sizlarga oyatlarini shundoq go'zal misol bilan bayon qiladi. Ya'ni pul melini riyo uchun sarf qilgan yoki boshqalarga ranjitish, minnat qilish bilan sarf qilgan odam savobini eng muhtoj turg'liq yo'qitib qo'ygan bo'ladi. Ey mu'minlar, sizlar erishgan narsalarning va biz sizlarga zimindan chiqarib bergan narsalar, ya'ni ochliqlar, mevalarning yaxshilaridan sadiqa qilinglar. O'zinglarmi faqat ko'zinglarni yumib turib oladigan nacharlarni ilg'ab sadiqa qilmanglar. Bilinglarki,
Allah bundaq sadiqanlardan bihojatdir. Hamdiga loyiqdir. Shayton sizlarni piqirliqdan qo'rqitadi. Yomon ishlarga, ya'ni bexillikqa zakat bermaslikka buyuruydi. Allah sizlarga o'z mag'firatini va fazilini va'da qiladi. Allah'ның merhameti kengdir. O hammani bilib turg'uchidir. Hikmetni, ya'ni yaxshi amalga yetaklaydigan foydali ilmni xohlagan bandasiga ato qiladi. Hikmet ato qilingan odamga ko'p yaxshilik ato qilingan bo'ladi. Faqat aqlli odamlarla buningdan pand nasihat oladi. Nimini xayri ihson qilmanglar, ya'ni Allohning yo'lida nimini va'da qilmanglar, Allah uni haqiqatan bilib turadi. Zolimlar, ya'ni zakatni ma'ni qilguvchilar yoki pul melini gunoh ishlarga sarf qilguvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi. Sadiqini oshkora bersanglar, bu yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsullarga bersanglar, texmi yaxshidir. Bu sizlarning ba'zi gunohlaringlarga kaforat bo'ladi. Allah sizlarning qilgan amallaringlardan xabardordir. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir. Lekin Allah xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, o o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchunla xayr ihson qilasizlar. Ya'ni xayr ihsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'zda tutmanglar. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kemaytilmaydi. O'zini Allah yo'liga atgan, tirikchilik qilish uchun yiroq joylarga boranmaydigan yo'qsullarga xayri ihson qilinishi kerak. Ahvolni uqmaganlar ularning narsa tilmaganliklariga qarab, ularni boy deb gumon qiladi. Ularning chiroyidan toniysan. Ular kishilarga chaplashib edib, tilamchilik qilmaydi. Melinglardan nimani xayri ihson qilmanglar, Allah haqiqatan uni bilguchidir. Mollarini kech kunduz, ya'ni hamma vaqt yo'shirin va oshkora yo'sinda xayri ihson qiladiganlar Parvardigorining dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Jazoni o'sim yegan odamlar qiyomat kuni go'rlardan jin chipilib qolgan sarang odamlardek qo'pidi. Bu shuning uchunki ular Allah harom qilgan ishni halol bilib, savdo setiq jazoniga o'xshash jazoni nimishqa harom bo'ladi dedi. Allah savdo setiqni halol qildi. Jazonini badalsiz bo'lganligi, shaxsga va jamiyatga ziyonli bo'lganligi uchun harom qildi. Kimiki Parvardigori tarafidan vaz nasihat kelgandan keyin, ya'ni jazoni ma'ni qilingandan keyin uningdan yansa, burun olg'ini o'zining bo'ladi. Uning ishi Allohga topshiriladi. Ya'ni Allah xolisa uni kechiradi. Xolisa jazolaydi. Qayta jazoni qilganlar ahli do'zax bo'lib, do'zaxda mangu qoladi. Allah jazonining barkitini o'chirib etadi. Sadiqining barkitini ziyoda qiladi. Allah har bir noshukr, ya'ni jazonini halol sanug'uchi gunohkorni do'st tutmaydi. Iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, namoz o'qigan,
zakat bergen kishilar Parvardigorining dargohida cho'ng savobga erishadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Ey iymon etgan kishilar, haqiqiy mu'min bo'lsanglar, Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Kishilarning zimmasida qilib qolgan jazoni, ya'ni o'simni olmanglar. Agar unda qilsanglar, bilinglarki, Alloh va uning rasuli sizlarga urush e'lon qiladi. Agar jazoni qilishdan tavba qilsanglar, qarz bergan sarmoyanglar o'zingizga qaytadi. Boshqalarni ziyon tatqizmaysizlar. O'zingizmu ziyon tatmaysizlar. Agar qarzdorning qo'li qisqa bo'lsa, uning holi yaxshilang'icha kutinglar. Agar xayrlik ish ekanligini bilsanglar, qiyinchilikda qolgan qarzdordan oladigan qarzini uningga sadiqa qilib berayotganinglar sizlar uchun texmi yaxshidir. Sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kemaytilib, yomon amali ko'paytilmaydi. Ey mu'minlar, muddat belgilab o'zaro qarz berishsanglar, uni hujjat qilib yezib qo'yinglar. Oranglardagi xat biladigan kishi uni kam ziyoda qilmay, odillik bilan yozsin. Xat biladigan kishi Alloh uningga bildirgandek to'g'rilik bilan yezishni rad qilmasin. U yozsin. Zimmisida boshqalarning haqqi bo'lgan odam yozadigan kishiga aytib bersin. Qarzdor Parvardigori Allohdan qo'rqsin. Qarz olgan narsasidan hech nimani kemaytib atmasin. Agar qarz olg'uchi odam ahmaq, ya'ni xudbin, aqlsiz, isrofxo'r yoki ojiz, ya'ni kichik bola yoki bekmi qeri bo'lsa, yoki gap qila olmasligi, gachiligi, kekeshligi tufaylidan o'zi aytib beranmasa, uning ishlarini boshqurg'uchi odam odillik bilan aytib bersin. Sizlar er kishinglardan 2 kishini guvohlikka taklif qilinglar. Agar 2 er kishi yo'q bo'lsa, sizlar adolatiga, diyonatiga rozi bo'ladigan kishilardan bir er, 2 ayolni guvohlikka taklif qilinglar. Bu 2 ayolning birisi unutib qolsa, ikkinchisi esiga soladi. Guvohchilar guvohlikka chaqirilgan vaqtda guvoh bo'lishdan bosh tortmasin. Qarz mayli oz bo'lsin, mayli ko'p bo'lsin, uni qaytirish vaqti bilan qo'shib yezishdan erinmanglar. Allohning nazarida, ya'ni hukmida bu eng odillik va eng isbotliqdir. Ya'ni guvohlikning unutilmasligini eng isbotlag'uchidir. Gumonlanmasliklariga eng yaqindir. Lekin oranglarda qilishgan qo'lmu-qo'l sodida hujjat yozmasanglarmi hech gunoh bo'lmaydi. O'zaro soda qilishgan vaqtinglarda guvohchi taklif qilinglar. Putukchigimi, guvohchigimi ziyon yetkazilmasin. Agar ziyon yetkazsanglar, gunoh o'tkazgan bo'lasizlar. Allohning amriga va nahiysiga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Allah sizlarga o'g'itadi. Ya'ni sizlarga ikkili dunyoda foydali bo'lgan ilmni berdi. Allah hamma narsani bilguchidir. Agar sizlar safar ustida bo'lib, xat yoza oladigan odamni topolmasanglar, bu chaqda qarz hujjati yezib berishning o'rniga go'ri qo'ydigan narsani topshirsanglar bo'ladi. Oranglarda biringlarga ishinib omonat qo'ysa, u chaqda omonatni olg'uchi odam omonatni topshirsin. Ya'ni qarz berguchi qarz olg'uchiga ishinib
uningdan bir narsani ko'ri olmasa, qarzdor qarzini deyishgan vaqtida qaytarsin. Qarzdor omonatga rioya qilishda Parvardigoridan qo'rqsin. Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimiki uni yo'shirdi ekan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Allah qilmishinglarni tamoman bilguchidir. Osmonlardagi, zimindagi shaylar igdorchilik qilish jihatdan bo'lsin, tasarruf qilish jihatdan bo'lsin, Allohning ilkididir. Dilinglardagi yomonlikni mayli oshkor qilinglar, mayli yo'shiringlar, uning uchun Allah sizlardan hisob oladi. Allah xohlagan kishiga mag'firat qiladi. Xohlagan kishiga azob beradi. Allah hamma narsaga qodirdir. Payg'ambar Parvardigori tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi. Müminlarmı iman keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishtalariga, kitoblarga va payg'ambarlarga iman keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iman etib, ba'zisiga iman etmay qolmaymiz deydi. Ular biz da'vatingni angladik va amringga itoat qildik. Parvardigorimiz, mag'firatingni tilaymiz. Oxiri yonadigan joyimiz sening dargohingdir deydi. Allah hech kimni toqati yetmaydigan ishga taklif qilmaydi. Kishining qilgan yaxshiligining savobi o'zigidir. Yomonligining jazosi mu o'zigidir. Ular Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolatsak, ya'ni biz unutish yoki savanlik sababidan amringni to'liq o'rlayolmasak, bizni jazoga tortmag'in. Parvardigorimiz, bizdan ilgirikilarga yukliginingga o'xshash bizga og'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmag'in. Parvardigorimiz, kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmag'in. Bizni kechirgin. Bizga mag'firat qilgin. Bizga rahim qilgin. Sen bizning egimizsan. Kafir qavmga qarshi bizga yordam bergin deydi. Sura Al-Imron 200 oyat. Madinadan nozil bo'lgan. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah hamisha tirikdir. Mahluqotni idora qilib turg'uchidir. Ey Muhammad, o'zidan ilgiriki kitoblarni tasdiq qilg'uchi haq kitobni, ya'ni Qur'onni Allah sana nozil qildi. Ilgiri kishilarga yo'l ko'rsatguchi qilib Tavrat bilan Injilni nozil qilgan edi. Haq bilan botilni ayirg'uchi kitobni, ya'ni barliq samoviy kitoblarni nozil qildi. Shubhisizki Allohning oyatlarini inkor qilganlar oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Allah g'olibdir. Yomonlarni jazolag'uchidir. Shubhisizki osmon va zimindagi hech narsa Allohga maxfiy emas. U sizlarni bachidonlarda, ya'ni onanglarning qursig'idagi chig'inglarda o'zi xohlagan shaklga kirgizadi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ey Muhammad, u Allah sana kitobni, ya'ni Qur'onni nozil qildi. Uningda
mahkam, ya'ni ma'nisi ochiq oyatlar borki, ular kitobning, ya'ni butun Qur'onning asosidir. Yana boshqa mutashabih, ya'ni ma'nisi muayyan emas oyatlar bordir. Dillarda agirlik bor, ya'ni gumrohlikqa moyil kishilar fitni qo'zg'ash va o'z ro'yi bo'yicha ma'ni berish uchun mutashabih oyatlarga ergishidi. Ya'ni mutashabih oyatlarni o'z nafsi xohishi bo'yicha tushundirdi. Bundaq oyatlarning haqiqiy ma'nisini faqat Alloh biladi. İlimde toşqanlar eytidi. Onunğa işendik. Hammasi Parvardigarimiz tarafidan nazil bo'lgan. Buni faqat aql egilirla tushunadi. Parvardigarimiz bizni hidoyat qilganingdan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib etmagin. Bizga dargohingdan rahmat beg'ishlagin. Shubhisizki sen bandalaringga atalarni bekmu beg'ishlag'uchisan. Parvardigarimiz shubhisizki kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni hisob elinadigan qiyomat kunida kishilarni to'plag'uchisan. Shubhisizki Allah va'dasiga xiloflik qilmaydi. Kafirlarning mollari, bolalari Allah'ның azabı oldida haqiqatan hech narsaga dal bo'lanmaydi. Ular, ya'ni kuffarlar do'zaxning yiqilg'usidir. Bu kuffarlarning holi Firavun tavalarining va ularning ilgirkilarning holiga o'xshaydi. Ular bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqardi. Gunohi tufaylidan Allah ularni jazoladi. Allah'ның jazosi qattiqdir. Ey Muhammad, kafirlarga aytqinki, sizlar dunyoda mag'lub qilinsizlar va oxiratda jahannamga to'planinsizlar. Jahannam nima degan yomon to'shak? Ey Yahudilar jamoasi, Badrda jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Biri Allah yo'lida urushayotgan guruhdir. Yana bir musulmonlarni sonini o'zlaridak ikki barobar ochiq ko'rgan kafirlar guruhidir. Ya'ni Allah kafirlarga qo'rqinch selish bilan ularni urushdan qo'l yig'dirish uchun kafirlarga musulmonlarning sonini jiq ko'rsatdi. Allah xohlagan kishiga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egilari uchun ibrat bor. Ayollar, o'g'illar, oltin kumushdan to'plangan ko'p mollar, arg'umoqlar, chorvalar va ekinlardan iborat ko'ngil tortadigan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ular dunyo tirikchiligida manfaatlanadigan baqosi yo'q shaylardir. Allohning dargohida bo'lsa, qaytadigan go'zal joy, ya'ni jannat bordir. Shuning uchun boshqaga emas, jannatga qiziqish kerak. Ey Muhammad, qavmingga aytqinki, sizlarga ulardanmi, ya'ni dunyoning zibu zinnatlari va ne'matlaridanmi yaxshi bo'lgan narsalarni aytib beraymi? Taqvodorlar uchun Parvardigori huzurida ostidan o'stangni eqib turadigan jannatlar bo'lib, ular jannatlarda mangu qoladi. Jannatlarda pok juftilar bor. Taqvodorlar uchun yana Allohning rizosi bor. Allah bandalarini, ya'ni ularning hamma ishlarini ko'rib turguchidir. Ular, ya'ni taqvodorlar, Parvardigorimiz, biz shubhasiz iymon etdik.
bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin, bizni do'zax azobidan saqlag'in deydi. Ular, ya'ni taqvodorlar sabr qilg'uvchilardir, rostchillardir, Allohga itoat qilg'uvchilardir. Yaxshilik yo'llariga fursat qilishib, ixtilof qilishdi. Ya'ni islomning haqligini, Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini ro'shan paketlar orqali bilib turib, ko'ralmaslikdan inkor qilishdi. Kimiki Allohning oyatlarini inkor qiladi ekan, Allah uni yaqinda jazolaydi. Allah tez hisob olg'uchidir. Ey Muhammad, agar ular sen bilan din borasida munozirlashsa, manga agashganlar bilan birlikda men o'zimni Allohga topshirdim. Ya'ni Allohning amrlariga bo'ysung'uchimiz degin. Kitob berilganlarga, ya'ni Yahudilar va Nasaralarga va ummilarga, ya'ni Arab mushriklarga musulmon bo'ldinglarmi degin. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular yuz o'risa, sana hech ziyni yo'q. Sening faqat tabliğ qilish mas'uliyating bor. Allah bandalarini, ya'ni hamma ahvolini ko'rib turg'uchidir. Allohning oyatlarini inkor qiladiganlar, payg'ambarlarni nahaq o'ltirdiganlar, kishilarning ichidagi adolatga buyuradiganlar, ya'ni Allohga da'vat qilguvchilarni o'ltirdiganlarga cho'qim qattiq azob bilan xush xabar bergin. Ani shularning dunyo va oxiratdagi amallari bekor bo'ldi. Ularga hech yordam qilguvchi yo'qdir. Kitobdan nasibi berilganlar, ya'ni Yahudilarning o'limalarini ko'rmadingmi? Ular o'z orasida datalash qilishgan ishlar to'g'risida Allohning kitobi bo'yicha hukm chiqarishga chaqirilsa, ularning bir turkumi buningdan, ya'ni Allohning hukmini qabul qilishdan yuz o'riydi. Ular haqdan yuz o'rgichilardir. Ya'ni haqdan yuz o'rish ularning tabiatiga singib ketgan. Bu ularning do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zayga cho'qingan 40 kunlik vaqtli ko'ydirdi deganliklari va dinni jihatda o'ydirib chiqargan narsalarining o'zlarini oldiganligi uchundir. Kelishi shaksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'playmiz. Har bir kishining qilgan ishining jazosi va mukofoti to'liq beriladigan, ularga azobni ziyoda qilib etish yoki savobni kamaytirib etish bilan zulm qilinmaydigan shu chaqda ularning holi qandoq bo'ladi? Aytqinki, padişahlıqning egisi bo'lgan ey Allah, xohlagan odamga padişahlıqni berasan, xohlagan odamdan padişahlıqni tortib olasan, xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilikning xazinasi yolg'iz sening qo'lingdadir. Sen haqiqatan hammaga qodirsan. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechiga kirgizsan. Shuning bilan kech kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turadi. Jonliqni, ya'ni tirik bo'lgan insonni, hayvonni jonsizdan, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanidan chiqarsan. Jonsizni, ya'ni jonsiz bo'lgan obimanini jonliqdan, ya'ni jonliq bo'lgan insondan, hayvondan chiqarsan. O'zing xohlagan kishiga hisobsiz rizq berasan. Müminler müminlerini qo'yib, kafirlarni do'st tutmasin. Kimiki shunda qiladigan, u Allohning do'stligiga erishamaydi.
ulardan qo'rqib do'stlik izhor qilishinglar buningdan mustasno. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Oxir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Aniqki dilinglardagini mayli yoshiringlar, mayli oshkorlanglar, Allah uni bilib turdi. Allah osmonlardagi va zimindagi narsalarni mo bilib turdi. Allah her narsaga qodirdir. U kunda, ya'ni qiyomat kunida her odamning qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ular yomon ishlarini ko'rmaslikni o'z bilan yomon ishlarining orasida mashriq bilan mag'ribning orasidek uzun musofa bo'lishini orzu qiladi. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Allah bandalarga mehribondir. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergishinglar ki Allah sizlarni do'st tutadi. O'tganki gunohinglarni mag'firat qiladi. Allah nihoyatda mag'firat qilg'uchidir. Nihoyatda mehribondir. Aytqinki, Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Agar ular itoat qilishdan yuz o'risa, Allah kofirlarni, ya'ni Allohning oyatlarini inkor qilganlarni do'st tutmaydi. Allah haqiqatan odamni, Nuhni, İbrahim avlodini, İmron avlodini payg'ambarlikka tanlab, ularni o'zlarining zamonidagi jahon ahlidan ortiq qildi. U avlodlar bir-biri bilan qondoshdir. Allah bandalarning so'zlarini anglab turg'uchidir. Bandalarning niyatlarini bilib turg'uchidir. O'z vaqtida İmronning ayoli aytdi: Parvardigorim, men qo'rsqimdagi farzandimni dunyo ishlaridan ozod qilingan holda cho'qim sening xizmatingga otadim. Bu nazramni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimni anglab turg'uchisan. Niyatimni bilib turg'uchisan. U qiz tuqqan vaqtida: "Ey Parvardigorim, qiz tug'dim" dedi. Uning nima tuqqanligini Allah obdan biladi. U talab qilgan o'g'il ata qilingan qizga o'xshash emas, balki bu qiz ortiqdir. İmronning ayoli aytdiki, men uni Maryam atadim. Men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun sana seg'inib, qo'g'landi shaytondan panoh tilayman. Uni Parvardigori chiroyliqcha qabul qildi. Uni obdan o'stirdi. Uningga Zakariyani kepil qildi. Ya'ni uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi. Zakariya har qitim uning ibodatgohiga uni ko'gili kirsa, uning yonida biror yemaklik uchirtatdi. U: "Ey Maryam, bu sana qayerdan keldi?" deydi. Maryam: "U Allah tarafidan keldi" deydi. Allah haqiqatan xohlagan odamga jafo mushaqqatsizla hisobsiz rizq berdi. Shu vaqtda, ya'ni Maryamning karomatini ko'rgan chaqda, Zakariya Parvardigoriga duo qilib: "Ey Parvardigorim, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin. Haqiqatan duoni eshitguchisan" dedi. U ibodatgohida namoz o'qiyotganda farishtalar uningga: "Sana Allohning kalimasi, ya'ni Isoni tasdiq qilguvchi, Sayyid,
parhezkor va yaxshilardan bo'lgan Yahyo ismli bir payg'ambar bilan xush xabar berdi deb nido qildi. U Parvardigorim, men qerib qolgan tursam, ayolim tug'utdan qolgan tursa, qandoqmi mening o'g'lim bo'lsin dedi. Farishtalar Allah shuningdek xolig'ini qiladi. Ya'ni qudrati ilohiya hech narsadan ojiz emas dedi. O Parvardigorim, manga ayolimning homildor bo'lganligiga bir nishona ato qilgin dedi. Allah sana bo'ladigan nishoni shuki, 3 kungacha kishilarga so'z qilolmaysan. Ya'ni zikr tasbih etishdan boshqa so'zga tiling kelmaydi. Faqat ishoratli qilasan. Nimetimga shukr qilish yuzidan Parvardigoringni ko'p yod et. Kechda atiganda tasbih et dedi. Farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah haqiqatan seni bütün ayollar ichidan tanladi. Seni pok qildi. Seni bütün jahon ayollaridan ortiq qildi. Ey Maryam, Parvardigoringga itoat qil, sajda qil va ruku qilguvchilar bilan birga ruku qil. Ey Muhammad, bu sana vahiy qilayotganimiz g'ayib xabarlardandir." Maryamni ularning qaysi tarbiyasiga elish masalasida chek tashlash yuzidan qalamlarini suvga tashlagan chaqda sen ularning yenida yo'q eding. Maryamning kimning tarbiyasida bo'lishini o'zaro janjal qilishganlarida sen ularning yenida yo'q eding. O'z vaqtida farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah sana otining vasitasiz Allah'ның bir kalimasidan törelgen bir buvoq bilan xush xabar berdi ki, uning ismi Masih Maryam o'g'li İsa'dır. O dünya ve ahirette obro'yliq ve Allah'qa yaqinlardan bo'ladi. O böşüktümü, yani buvoqliq chig'idimi, o'ttir yosh bo'lgandimi, kishilarga payg'ambarlarning so'zini so'zlaydi va taqvodorlikda komil yaxshi odamlardan bo'ladi. Maryam: Parvardigorim, manga insonning qo'li tegmagan tursa, ya'ni erlik bo'lmasam qandoq bolam bo'ladi dedi. Farishta Allah xolig'ini shundoq yaratdi. Ya'ni ota ona orqaliqmi va uningsizmi yaratdi. Biror ishning bo'lishini iroda qilsa, vujudga kel deydi-da. Vujudga keladi dedi. Allah uningga xatni, hikmatni, ya'ni so'z harakatda to'g'ri bo'lishni, Tavratni, İncilni o'rgatdi. Uni Bani İsroilga payg'ambar qilib avatdi. U deydi: "Shubhisizki, sizlarga men Rabbinglar tarafidan bo'lgan payg'ambarlikimning rostligini ko'rsatadigan bir mo'jiza ilib keldim. Men sizlarga loydin qushning shaklidek bir narsa yasayman. Ondan uningga puvlayman da Allah'ның izni bilan u qush bo'ladi. Tug'mi ko'rni, baras kesilini saqaytaman. Allah'ның izni bilan o'liklarni tirildirman. Sizlar yeydigan va uyinglarda saqlaydigan yemekliklardan xabar berman. Ya'ni sizlarning yo'shirin ahvolinglarni aytib beralayman. Shubhisizki, agar sizlar Allah'ның mo'jizalariga ishonguchi bo'lsanglar, buningda, ya'ni men keltirgan mo'jizalarda sizlar uchun albatta mening rostligimni ko'rsatadigan ro'shan alomat bor.
men ilgiri kelgan Tavratni tasdiq qilgan holda keldim. Sizlarga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan dalil elib keldim. Allohdan qo'rqinglar va mening amrimga itoat qilinglar. Allah haqiqatan mening Parvardigorimdir. Sizlarningmi Parvardigoringlardir. Uningga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir. İsa ularni, ya'ni Yahudilardan kufrda ching turib, uni o'ltirish niyatiga kelganligini sezgan chaqda Allah uchun Allohga da'vat qilish yo'lida men kimlar yordam berdi dedi. Havariylar, ya'ni uning tavalaridan haqiqiy mu'minlar aytdi. Allah uchun sana biz yordam beramiz. Allah'a iman ettik. Guvoh bo'lgun ki biz payg'ambarligingga bo'ysunguchilarmiz. Parvardigorimiz, sen nozil qilgan kitobga ishondik. Payg'ambarga ergashdik. Bizni hidoyatingga shohid bo'lganlar qatorida qilgin. Ular mikr ishlatdi, ya'ni İsa aleyhisselamni öldürmekçi bo'ldi. Allah ularning mikrini berbat qildi. İsa aleyhisselamni qutqizib osmonga elib chiqib ketdi. Allah mikr qilg'uvchilarning jazosini obdan berguchidir. O'z vaqtida Allah aytdi: "Ey İsa, men seni ajiling yetganda qabzi ruh qilaman. Seni dergahimga kötürmen. Yani osmonga elib chiqaman. Seni kafirlardan pak qilman. Yani seni öldürmekçi bo'lgan yamanlarning sharridan saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomatgacha kafirlardan ustun qilaman. Ondan mening dergahimga qaytsizlar. Sizlar ixtilof qilishgan ish, yani İsa'nın işi üstüde aranglarda men hüküm çıkarman. Kafirlarga bolsa dünya ve ahirette qattiq azap qilman. Ulardan Allah'ın azabını tosudigan hiç medetkar bo'lmaydi. İman etgan ve yaxshi amal qilganlarga kelsak, Allah ularning qilgan yaxshi amallarining ajrini to'liq berdi. Allah zolimlarni do'st tutmaydi. Zolimlarni do'st tutmaydigan zot qandoqmi bandalarga zulm qilsin? Ey Muhammad, bu bo'lsa sana biz o'qib berayotgan oyatlardir va hikmatlik Qur'ondir. Shubhisizki Allah'ın nazarida İsa'nın misali o adsiz yaratılganlıktan Adem'nin, yani Adem aleyhisselam'ның misaliga o'xshaydi. Ademni Allah ata-onasiz tuproqdan yaratdi. Ondan uningga vujudga kel dedi-de, o vujudga keldi. İsa'nın işi Adem'nin işidan ajablanarlik emas. İsa haqqidagi bu söz Allah tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Sen shak qilg'uvchilardan bo'lmag'in. Sen İsa to'g'riliq, haqiqiy ma'lumotga ega bo'lganingdan keyin kimlarki sen bilan munozirlashsa, sen ularga kelinglar, o'g'illarimizni va o'g'illaringlarni, ayollarimizni va ayollaringlarni, o'zlarimizni va o'zlaringlarni yig'ib Allah'ның la'nati yolg'onchilarga bo'lsin deb Allah'ga yol urib duo qilayli degin. Shubhisizki bu albatta rost qissasidir. Bir Allah'tan boshqa hech iloh yo'qdir. Allah haqiqatan g'olibdir.
hikmet bilan ish qilg'uchidir. Agar ular imondan yuz o'risa, ular buzg'unchilardir. Shubhisizki Allah buzg'unchilarni bilib turadi. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar faqat Allohga ibodat qilish, Allohga hech narsani sherik keltirmaslik, Allohni qo'yib bir-birimizni Xudo qilolmaslikdek, hammamizga o'rtoq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilayli degin. Agar ular yuz o'risa, ya'ni buni qabul qilmasa, ey Yahudilar va Nasaralar jamoasi, bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar nima uchun İbrahim to'g'risida munozirlashsizlar? İbrahimni o'zinglarning dinida deb gumon qilasizlar. Holbuki Tavrat bilan Injil İbrahimdan keyin nozil bo'ldi. Sözünlərinin asassız ekanligini tushunmamsizlar? Ey Yahudilar və Nasaralar camiasi, sizlar shundoq kishilarsizlar ki, biladigan narsanglar İsa ustida munozirlashdinglar. Endi sizlar bilmaydigan narsanglar İbrahim və onun dini ustida nimishqa munozirlashsizlar? İbrahimning ishidagi haqiqatni Allah biladi. Sizlar bilmaysizlar danglar. İbrahim Yahudimu emas, Nasaramu emas, va lekin to'g'ri dinga e'tiqod qilg'uvchi, Allohga bo'ysung'uchi edi. Mushriklardan emas edi. İbrahimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki İbrahimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan mu'minlardir. Allah mu'minlarning madadkoridir. Ahli kitobdan bir turkum kishilar sizlarni ozdirishni umid qiladi. Ular faqat o'zlarini ozdiradi. Buning vabali ularga hassilab azob qilinish bilan o'zlariga qaytadi. Lekin ular buni tuymaydi. Ey ahli kitob, Allohning oyatlarini, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan Qur'onning haqligini bilib turib, nimishqa inkor qilasizlar? Ey ahli kitob, nima uchun haqni botilga aralashtirsizlar va bilib turib haqni, ya'ni Muhammad alayhissalomning kitobinglardagi sifatini yo'shirsizlar? Ahli kitobdan bir turkumi mu'minlarga nozil qilingan vahiyga atdiganda iymon aytinglar. Kashqurunlikni yenib olinglar. Shunda qilsanglar, ular iymondan qaytishi mumkin. Faqat sizlarning dininglarga ergashganlarga ishoninglar dedi. Ey Muhammad, aytqinki, to'g'ri yo'l Allohning yo'lidir. Yahudilar bir-biriga aytadi. Birarsiga sizlarga berilganga o'xshash vahiy berilishdan yoki ularning, ya'ni musulmonlarning qiyomat kuni Parvardigoringlarning dargohida sizlar bilan munozirlashishdan, ya'ni munozirlashib sizlarni yengib qo'yishidan qo'rqib, faqat dininglarga ergashgan odamga ishoninglar. Dininglarda bo'lmagan hech odamning payg'ambarligini e'tirof qilmanglar. Agar sizlar Muhammadning payg'ambarligini iqror qilib, uning diniga kirmasanglar, bu qiyomat kuni sizlarga qarshi pokit bo'ladi. Ey Muhammad,
Aytqinki, fazl karam, ya'ni payg'ambarlik Allohning ilkididir. Allah uni xohlagan kishiga berdi. Allohning fazli kengdir. Allah hammani bilguchidir. Allah rahmatini o'zi xohlagan kishiga xos qiladi. Allah ulug' fazl egasidir. Ahli kitobdan ba'zi kishilar borki, uningda ko'p mol omonat qo'ysangmi, sana uni qaytirib beradi. Ulardan yana ba'zi kishilarmi borki, uningda 1 dinar omonat qo'ysangmi, uning beshida turmag'icha, ya'ni qayta suylimigicha uni sana qaytirib bermaydi. Bu shuning uchunki, ular ummilarning meliga xiyonat qilsak, bizga gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga harom emas dedi. Ular bilib turib Allah nomidan yolg'onni to'qiydi. Undaq emas. Ya'ni ular boshqa dindikilarga zulm qilsa gunoh bo'ladi. Ahdiga vafo qilgan va gunohdan saqlanganlar Allah do'st tutgan kishilardir. Chunki Allah taqvodorlarni haqiqatan do'st tutadi. Allohga bergan ahdini va qasamlarini ozg'ini badalga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erishamaydi. Qiyomat kuni Allah ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'zi bilan qaramaydi. Ularni gunohlardan poklamaydi. Ular qattiq azobga qoladi. Ulardan, ya'ni Yahudilardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini agir-bugir qilib o'qiydi va uni Alloh tarafidan nozil bo'lgan deydi. Holbuki u Alloh tarafidan nozil bo'lgan emas. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Allah birər insonga kitobni, hikmatni, payg'ambarlikni bergandan keyin uning kishilarga Allohni qo'yib, "Menga banda bo'linglar" deyishi loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambardan mundaq gapning sodir bo'lishini tasavvur qilg'ili bo'lmaydi. Va lekin u kitobni o'rganganliginglar, o'qiganliginglar uchun Rabbani bo'linglar deydi. Shuningdek, uning farishtalarini, payg'ambarlarni Rabb qilib olishiga buyurishi loyiq bo'lmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambaringlar sizlarni kufrga buyurumdi. O'z vaqtida Allah payg'ambarlardan chin ahd elib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlardagi narsalarni, ya'ni kitob bilan hikmatni e'tirof qilguvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak dedi. Allah bu ahdini iqror, ya'ni e'tirof qildinglarmi? Shuning, ya'ni bu ish uchun mening ahdimni qabul qildinglarmi dedi. Ular e'tirof qildik dedi. Allah o'zinglarning va tavallaringlarning e'tirof qilganligiga guvoh bo'linglar. Menmu sizlar bilan billa guvoh bo'lg'uchilardandirman dedi. Kimiki shuningdan keyin yuz o'risa, ya'ni ahdini buzsa, ular Allohning itoatidan chiquvchilardir. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasaralar Allohning dinidan, ya'ni islom dinidan boshqa dinni tilamdi. Halbuki osmonlardagilar va zamindagilar ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda Allohga bo'ysungan tursa, ular qiyomat kuni Alloh tarafiga qaytariladi.
ey Muhammad, ularga aytqinki, biz Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilinganga, ya'ni Qur'onga, İbrahimga, İsmoilga, İsaqqa, Yaqubqa va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musoga berilganga, ya'ni Tavratga, İsoga berilganga, ya'ni Injilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilganga, ya'ni kitoblarga iymon etdik. Ularning hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. Kimiki islom dinidan g'ayri dinni tilaydi ekan, hargiz u, ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchidir. İman etqandan, payg'ambarning haq ekanligiga shohid bo'lgandan va o'zlariga ro'shan dalillar kelgandan keyin kofir bo'lgan qavmni Alloh qandoqmi hidoyat qilsin? Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Allohning farishlarining va insonlarning hammasining la'natiga uchrash ularga berilgan jazodir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ulardan azob yenitilmaydi, kechiktirilmaydi. Faqat tavba qilganlar va buzuq amallarni tuzatganlar buningdan mustasno.